Luqa bayon qilgan xushxabar. 1-bob. Hürmetlik Teofilos janoblari. Sizga ma'lumki, nurg'un kishilar Hazreti Aysoning oramizda qilgan ishlarini xotirlashga kirishgan edi. Ular xotirlashda bu ishlarni boshdan oxir o'z ko'zi bilan ko'rib, xushxabar taqatqanlarning bayonlarini asos qilgan. Men bularning hammasini boshdan tafsili tekshirib, aniqlab chiqqanligim uchun bularni tartibi bo'yicha yezib, sizga ma'lum qilishni loyiq topdim. Buningdan maqsad sizga Hazreti Ayso haqida anglgan ta'limlarning ishonchliligini bildirishdir. Herod podshoh Yahudiylar rayonlarida hukmronligini yurgizayotgan chog'larda Zakariya ismli bir ruhoniy o'tgan edi. U ilgiriki ruhoniy obiya to'pig'i tava bo'lib, o'z navbati kelganda Yerusalimdagi markaziy ibodatxonada ishlatdi. Uning ayoli Elizabetmi tunji bosh ruhoniy Harunning avlodlaridan edi. Ular ikkilisi Xudoning nazarida durust kishilardan bo'lib, Xudoning butun amr farmonlariga qattiq amal qiladi. Ammo ular farzand ko'mgan edi. Chunki Elizabet tug'mas edi. Uning ustiga ikkilisi yoshinib qolgan edi. Bir kuni Zakariya va uning qismidagi ruhoniylar markaziy ibodatxonada navbati bo'yicha ruhoniylik vazifasini ado qilib o'tadi. Ular har kuni odati bo'yicha ibodatxonning muqaddas joyiga kirib, Xudoning huzurida isiriq silishga bir ruhoniy tanlash uchun chak tashlaydi. U kuni chak Zakariyaga chiqdi. U muqaddas joyga kirib, isiriq silayotganda ibodatga kelgan jamoat tashqirida duo qilishayotdi. Tuyuqsiz isiriqdonning o'ng tarafida Zakariyaga Xudo avatgan bir farishta ko'rindi. Zakariya qo'rquvdan ho'tiqib ketdi. Biroq farishta uningga: "Hey Zakariya, qo'rqmag'in. Xudo duoyingni qabul qildi. Ayoling Elizabet sana bir o'g'il tug'ib berdi. Uning ismini Yahyo qo'yg'in. U sana xushal-xuramlik elib keladi. Uning dunyoga kelishi bilan nurg'un kishilar xursand bo'lishidi. U Xudoning nazarida ulug' bo'ladi. Aroq-sharob ichmaydi. U onasining qo'sqidagi vaqtdan tortibla Xudoning muqaddas ro'yiga cho'mgan bo'ladi. U nurg'un Isroillarni Rabbimiz Xudoning yo'liga qaytiradi. U Xudo tarafidan xuddi İlyas payg'ambarga ato qilingandek ruh va kuch-qudratga to'lgan holda o'zidan keyin kelgan qutqizuvchidan avval avatilib, oti bilan bolaning munosabatini yengilashdan inoqlashtirib, Xudoga bo'ysunmaydiganlarni odillarning oqilona yo'llariga qaytirib, xalqni Rabbining xizmatini qilishga tayyor qiladi, dedi. Men qerib qoldim. Ayolimning yeshimi bir yerga berib qolgan tutsa, bundoq bo'lishi mumkinmi? Men uni nimidan bilalayman? Deb so'radi Zakariya farishtadan. Farishta: "Men Xudoning huzuridagi Jabroil bo'laman. Meni Xudo sana bu xushxabarni yetkazishga avatdi. Vaqt soati kelganda so'zlarim cho'qim amalga oshirildi. Biroq buningga ishonmaganliging uchun tiling tutildi. Bola tug'ilmog'icha zuvonga kelmaysan", debla ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bu chog'da Zakariyani kutib turganlar uning muqaddas joyda nima uchun buncha vola kechikkanligini tushunmay hayron bo'lishdi. Ko'pchilik uning muqaddas joydan chiqib, gap qila olmay, qo'llari orqali ishorat qilib maqsadni bildirganligidan uning muqaddas joyda biror g'oyibona alomatni ko'rganligini tushundi. Zakariya ibodatxonadagi navbatchilik muddati to'shishi bilanla uyiga qaytdi. Darvaqa uzun o'tmay uning ayoli Elizabet homildor bo'lib,
5 oygacha talatuzga chiqmadi. U, endi Rabbim menga yaxshilik qilib, meni xaloyiq oldida nomusdan qutqizdi, dedi. Elizabet homildor bo'lib, 6 oy bo'lganda, Xudo farishta Jabroilni Jaliya o'lkasidagi Nosira degan shaharga Maryam ismli bir qizning qeshig'i avatdi. Maryam bilan Davud podshoning avlodidan bo'lgan Yusufning cheyi ish tuzilgan edi. Jabroil Maryamning oldiga berib, "Salom sana. Hey Xudoning shafqatiga muyassar bo'lgan qiz, Rabbim sana yordir", dedi. Buningdan bak tamtarab ketgan Maryam bu so'zlarning ma'nosi nimidir deb o'yladi. Jabroil uningga, "Hey Maryam, qo'rqmag'in. Sen Xudoning shafqatiga erishding. Homildor bo'lib, bir o'g'il tug'san. İsmini Ayso qo'yg'in. U ulug' bo'ladi. Ulug' Xudo uni o'g'lim deb ataydi. Parvardigor Xudo uni ajdodiy podsho Davudning taxtiga o'ltirg'izdi. U Yoqubning jamiyati bo'lgan Isroillarning mangu podshoyi bo'ladi. Uning podshohligi cheksizdir", dedi. "Men texi qiz tutsam, bu qandoqmi mumkin bo'lsin?" deb so'radi Maryam farishtadan. "Xudoning muqaddas ruhi sening vujudingga tushdi. Ulug' Xudoning kuch-qudrati sana soya bo'lib yiqilishidi. Shunga sendan tug'ilgan muqaddas farzand Xudoning o'g'li deb atiladi. Tuqqaning Elizabetga qara. Kishilar uni tug'mas deydi. U hozir shuncha yoshlanib qolgan bo'lsa-mu, uning o'g'ilga qo'sa ko'tiginiga 6 oy bo'lib qoldi. Chunki Xudo qilolmaydigan hech qanday ish yo'q", dedi Jabroil. "Men Xudoning xizmatiga tayyorman, deganingizdek bo'lsin", dedi Maryam. Shuning bilan Jabroil uning yenidan ketdi. Uzun o'tmay Maryam oldirash yo'lga chiqib, Yahudiya o'lkasining tog'liq rayonidagi bir shaharga bordi. U yerda Zakariyaning uyiga kirib, Elizabetga salom berdi. Elizabet Maryamning salomini anglaganda, qo'sig'idagi bo'voq sakrab ketdi. Elizabet muqaddas ruhga cho'mib, yuqori ovoz bilan mundoq dedi: "Ayollar ichida eng baxtli ayolsan. Qo'sig'indagi bo'voqmi baxtlidir. Rabbimning onasi bo'lish sifating bilan meni yo'qlab kelishingga munosib emasman. Soliming qulumga kirganda qo'sig'imdagi bo'voq suyunib sakrab ketdi. Sen Xudo menga bergan va'dasini jazman amalga oshirdi deb ishongashga naqadar baxtlisan." Maryammo xush bo'lib mundoq dedi: "Qalbimdan ulug'layman Rabbimni. Qutquzuvchim Xudo qildi xursand dilimni. Yod etdi u mendek arzimas bir qulini. Avloddan avlodgacha baxtlik deb otilarman shundan beri. Chunki qodir Xudo men uchun yaratdi ulug' ishlarni. Muqaddasdir uning nomi, mehr shafqat qilar u ixlosmandlarga avloddan avlodgacha. Kuchli qo'lini so'zib tarmar qildi yili mikrli takabburlarni. Taxtidan tushirdi u kuchli hukmdorlarni. Ko'tirdi arzimaslarning qaddini. So'rg'onlarni badiiy ehtiyojlilarga quruq qo'l qaytuvdi. Xudoga ehtiyojsiz biz deb qaragan baylarni. Qilgan va'dasini esida tutib, biz Isroillarga rahim qildi. Chunki u ajdodimiz Ibrohim ham uning avlodlariga, avlodinga mangu mehr shafqat ko'rsataman deb va'da qilgan edi." Maryam Elizabetning yanında 3 oydak turib, o'z uyiga qaytdi. Elizabetning oy kuni to'shib, bir o'g'il tug'di. Xudoning uningga shuncha katta mehr shafqat ko'rsatganligini anglagan qo'lim qo'shnilari va urtiqonlari uning bilan birlikda xushalliqqa cho'mdi. U vaqt tug'ilib 8 kun bo'lganda
urug' tuqqanlar kelib, balaning xatnisini qilib, uningga Zakariya deb otasining ismini qo'ymoqchi bo'lishdi. Biroq onasi, "Yo'q, ismi Yahyo bo'lsin", dedi. "Bo'lmaydi. Urug' jamoatingiz ichida bunday ismliklar yo'q-ku", deyishdi urug' tuqqanlar qarshi turib. Ondan ular bolaning otasidan farzandiga nima ism qo'yishni xohlaydiganligini ishorat bilan so'rashdi. Zakariya bir parcha taqtayni akeldirib, ismi Yahyo bo'lsin deb yozdi. Ko'pchilik intayin hayron qilishdi. Dal shu chog'da Zakariya qayta zuvonga kelib, Xudoga madhiya o'qishga boshladi. Ko'pchilik Xudoning bu mo'jizasini ko'rib, ayminib ketdi. Bu xabar Yahudiya o'lkasining tog'liq rayonlariga tarqaldi. Bu ishdan xabar topquchilar, bu bola kelgusida qandoq odam bo'la deb o'ylashdi. Chunki Xudoning kuch-qudrati uningga yor edi. Ondan Yahyoning otasi Zakariya muqaddas ruhga cho'mib, Xudoning vahiyini yetkazib, mundoq dedi: "Parvardigor, ya'ni Isroillar itoat qilib kelgan Xudoga madhiylar o'qilsin. Chunki u shafoat qilib xalqini qutqizdi. U ulug' payg'ambarlari orqali va'da qilganidek, bizni dushmanlarimizdan va yomon ko'ganlardan qutqizish uchun xizmatkori bo'lgan podsho Davudning avlodidan bir kuchlik qutqizg'uchi tiklidi. Ajdodlarimizga iltifot aylab, muqaddas ahdisini esiga oldi. U ajdodimiz Ibrohimga, men avlodlaringni dushmanlardan qutqizaman va ularni ömür bo'yi o'z oldimda ixlosmandlik ve haqqoniylik bilan dushmanlardan qo'rqmay, menga ibodat qiladigan qilaman", deb qasam bergan. Sana kesak, "Hey balam, sen mu ulug' Xudoning payg'ambari deb otilasan. Rabbimizning yo'lini tayyorlash uchun hozirlig'uchi bo'lasan. Uning xalqiga gunohlaringlar kechirim qilinib qutqizsizlar deb puxtirasan. Chunki Xudoyimiz shafqatlik va rahimdildir. U arishdan tong shapig'ini elib kelar bizga. U nurini chachar, qorong'ulik va o'lim ko'langisi ilikida yashayotganlarga. Boshla bizlarni omonlik yo'liga." Yahyo kundan kunga cho'ng bo'lib, ruhiy jihatdan yetilib qoldi. U Isroil jamoati oldida Xudoning xizmatini qilishni boshlag'ucha cho'llarda yashab keldi. İkinci bob. Yahyo payg'ambar tug'ilgan kunlarda Rim imperatori Avgustus Rim imperiyasiga barliq xalqqa nopus tizimlash buyrug'i tushirdi. Tunji qitimliq bu nopus tizimlash Kiriyning Suriya o'lkasiga vali bo'lib turgan vaqtida elib berilgan edi. Tushirilgan buyruq bo'yicha hamma odam nopusga tizimlanish uchun o'z yurtlariga qaytishdi. Shuning bilan podsho Davudning avlodidan bo'lgan Yusufmu Galiliya o'lkasidagi Nosira shahridan ayrilib, Yahudiya o'lkasidagi podsho Davudning yurti Baytlehem yesiga ketdi. U bo'lgusi ayoli Maryamni tizimlanishga birga elib bordi. Maryam bo'lsa homildor edi. Ular Baytlehem yesida turgan vaqtida Maryamning oy kuni to'shib qoldi. Biroq saraylarda ularga uy chiqmag'ashqa, bir otxonada turishga majbur bo'ldi. Maryam shu yerda tunji o'g'lini tug'ib, zaklab, otning o'qirga yotqizdi. Baytlehem yesining sahrolarida ba'zi podishlar daloda tunab, podlarga qaraytdi. Shu kuni ularga Xudoning bir farishtasi ko'rinib, Xudoning porloq nuri ularning atrofini yo'rtib etdi. Ular intayin qo'rqib ketdi. Biroq
Farishta ularga: "Qo'rqmanglar, men sizlarga butun xalqni xushal qiladigan bir xush xabarni yetkazaman. Bugun podsho Davudning yurti Betlehem yesida Rabbinglar bo'lgan qutqizg'uchi Masih dunyoga keldi. Uni qandoq toniyalaymiz deb so'rsanglar, u yerga beringlar. Shu chaqda otning o'qirga yotqizilgan zakuloqliq bir bovoqni ko'rsizlar. Bu sizlarga berilgan belgidir," dedi. Birdinla yilqi farishtaning atrofida boshqa nurg'ulg'an farishtalar paydo bo'lib, Xudoni madhiyalab, "Arshi Allohdagi Xudoga shon sharaflar bo'lsin. Uning yer yuzida yaqin ko'rgan bandalariga omonlik bo'lsin," deyishdi. Farishtalar ulardan ayrilib, osmonga chiqib ketgandan keyin podsholar bir-biriga: "Betlehem yesiga berib, Xudo bizga uqtirgan bu voqeani ko'rib kelayli," deyishdi. Ular darhol Betlehemga berib, Maryam bilan Yusufni tepib, o'qirda yotgan bovoqni ko'rdi. Podsholar ahvolni ko'rgandan keyin farishta aytgan bovoq haqidagi so'zlarni kishilarga yetkazdi. Buni anglaganlarning hammasi podsholarning deganlariga hayron qolishdi. Maryam bo'lsa, bu ishlarning hammasini ko'nglida saqlab, cho'nqur o'yladi. Podsholar qaytishib, Xudoga madhiya o'qishdi. Chunki ko'rgan va anglaganlarning hammasi farishtaning aytganidek bo'lib chiqqan edi. Bovoq tug'ilib 8-kuni uning xatnisi qilindi va Ayso deb ism qo'yildi. Bu farishta u tixi onasining qo'sig'ida paydo bo'lgan vaqtda qo'ygan ism edi. Maryamning 40 to'shqanda Xudoning Musa payg'ambarga bergan amridiki, tunji o'g'il Xudoga mansub degan belgilimga asosan Yusuf bilan Maryam bolini markaziy ibodatxonada Xudoga atash uchun Yerusalimga elib bordi. Uningdan boshqa Xudoning Tavrotdagi amri bo'yicha bir ayolning tug'utdan keyin tozalanishi uchun bir jup paxtak yoki 2 kaptar boshqisi ibodatxonada ruhoniylarning qurbonlik qilishiga olib berilishi kerak edi. Shu chog'larda Yerusalimda Shimon ismli bir kishi o'tgan bo'lib, Xudoga ixlosman, durust bu odam Xudoning Isroillarga tasalli beradigan qutqizg'uchini avatishini intizorlik bilan kutgan edi. Muqaddas ruh uningga yor edi. U muqaddas ruhdan kelgan vahiydan o'zining hayot vaqtida Parvardigor tayinlagan qutqizg'uchi Masihni ko'ralaydiganligini bilgan edi. Yusuf bilan Maryam ibodatxonaga borgan kuni muqaddas ruh Shimonni ibodatxonaga boshlab bordi. Hazrati Aysoning ota-onasi bolini ko'tirib kirib, Tavrotda belgilangan ishlarni ado qilmoqchi bo'layotganda, Shimon ularning oldiga berib, bolini quchog'iga ilib, Xudoga mundaq madhiya o'qidi: "Ey egam, so'zingda turibsan. Endi bu olamdan ketsam rosiman. Chunki deginingdek o'z ko'zim bilan ko'rdim butun insonlarga hozirlagan qutqizg'uchingni. U sening kimligingni butun Yahudi emaslarga bildiradigan nurdir. Xalqing Isroillarning shon sharifidir." Bolaning ota-onasi Shimonning bola haqida aytganlarga hayron qolishdi. Shimon ularga baxt tilab Maryamga mundaq dedi: "Mana bu bola Xudo tarafidan Isroildagi nurg'un kishilarning halok bo'lishi va nurg'un kishilarning qutqizilishi uchun tayinlandi. Gerçi u Xudoning beshorati bo'lsa-mu, nurg'un kishilar uni haqoratlab rad qiladi. Shuning bilan ularning ko'nglidagi maxfiy g'arazlar oshkorlandi. Uning rad qilinishi bilan sening yuragingga o'tkir bir qilich sanchilgandek qalbing qayg'udan o'rtinadi." Ibodatxonada Asher qabilasidan bo'lgan Panoyilning qizi Hanna ismlik yashangan bir ayol payg'ambarning bor bo'lib,
u to'y qilib, eri bilan 7 yil birga yashab, keyin tul qolgan edi. U 84 yoshga kirgan bo'lib, ibodatxona ho'ylaridan chiqmay, ro'za tutib, kech-kunduz duo qilib, Xudoga ibodat qiladi. Shimon gapini tugdishi bilan Hanna yetib kelib, Xudoga shukr etdi. Hamda İsraillarning qutqizilishini kutayotgan barliq xaloyiqqa bola to'g'risida so'z qildi. Yusuf bilan Maryam Tavratda belgilangan ishlarning hammasini ado qilgandan keyin Galiliya o'lkasidagi o'z yurti Nosira shahriga qaytdi. Hazrati Ayso cho'ng bo'lgan siri sog'lom va aql farosatli bo'lib yetishdi. Xudoning mehr shafqatimi uningga yor bo'lib keldi. Hazrati Aysoning ota-onasi har yili o'tib ketish heytida Yerusalimga boradi. Hazrati Ayso 12 yoshga kirgan yili ular uni elib, odati bo'yicha Yerusalimga yana bordi. Heyt tugagandan keyin ota-onasi uyiga qarab yo'l oldi. Hazrati Ayso bo'lsa Yerusalimda qoldi. Bu ishdan ota-onasining xabari yo'q edi. Chunki ular Hazrati Aysoni hamrohlari bilan birga kelyotdi deb o'ylagan edi. Bir kun yo'l yurgandan keyin ular tuqqan birodarlari orasidan uni izlashga boshladi. İzdab topolmagandan keyin kayniga yenib Yerusalimga berib izladi. 3-kuni Hazrati Aysoni markaziy ibodatxona hovlisida Tavrat ustozlarining orasida o'ltirib, ularning ta'limlarini anglab, ulardan savol so'rayotganning o'zida topdi. Uning so'zlarini anglaganlarning hammasi uning ahliga va bergan javoblarga hayron qolishdi. Ota-onasimi buni ko'rib, nihoyatda hayron qolishdi. Biroq onasi uningga: "Voy bolam, nemishqa bizga uqtirmay qilib qolding? Dadang shikimiz sendan bak ansirab, izlamagan yerimiz qolmadi" dedi. "Izlashning nima hojati? Ajaba, sizlar mening cho'qim otamning uyida bo'lganligimni bilmabdinglar?" deb javob berdi Hazrati Ayso. Lekin ular bu so'zning ma'nosini tushunmadi. Hazrati Ayso ular bilan Nosira shahriga qaytdi. U har qanday ishda ota-onasining gapiga kiradi. Onasi yuz bergan bu ishlarning hammasini ko'nglida chin saqladi. Shunda qilib Hazrati Aysoning bo'y turqi va aql parosati yetilib, Xudoning va kishilarning zo'qini keltiradigan bo'ldi. 3-bob. Rim imperatori Tiberiusning 15-yili Xudodan cho'lda yashayotgan Zakariyaning o'g'li Yahyoga vahiy keldi. Shu chog'da Yahudiya o'lkasida Ponti Pilatus vali edi. Herodxon Galiliya o'lkasida Herodxonning inisi Filipxon, Ituriya va Troxonitis o'lkalarida, Lisaniyasxon Abilini o'lkasida hokimiyat yurgizayotdi. Hanandan keyin Qayopa bosh ruhoniylik qilyotdi. Xudodan kelgan vahiy bo'yicha Yahyo payg'ambar Iordan daryosi vodiysiga rayonlarni kezib yurib, "Yomon yo'llaringlardan yenib tavba qilinglar. Tavba qilganliginglarni bildirish uchun cho'mildirishni qabul qilinglar. Shunda qilganda Xudo sizlarni kechirim qiladi" deb jakarladi. Bu haqda Yashaya payg'ambar muqaddas yozmalarda mundaq deb yozgan edi: "Bayovonda bir kishi dilinglarni Rabbimizning kelishiga tayyor qilinglar. Uning yo'llarini tuz qilinglar. Jilg'lar to'ldirildi. Cho'ng-kichik tog'lar paslitildi. Agri yo'llar tuzlanadi. Egiz pas yo'llar tekshilinadi. Shunda qilib, butun inson Xudoning qutqizish yo'lini ko'ralaydigan bo'ladi" deb to'g'laydi. Xaloyiq Yahyo payg'ambarning oldiga cho'mildirishni qabul qilish uchun to'p-to'p bo'lib kelishdi. Biroq Yahyo payg'ambar ularga:
Ey saxtbaz ilallah, tövbe qilmay, Xudodan keldigan g'azabdan qechib qutulish uchun cho'mildirishni qabul qilayli deganinglar qandoq gap? Agar gunohlarimizga tövbe qildik desanglar, uni harakatinglar bilan isbotlanglar. Uning ustiga o'zinglarcha biz İbrahimning avlodi bo'lganligimiz uchun Xudo gunohlarimizni cho'qim kechirdi deb o'ylab yurmanglar. Xudo buvimiz İbrahimga mushu toshlovdinmi farzandlarni yoritib beralaydi. Palta daraxtning yiltizga yaqinlashgandek Xudoning g'azabi endi sizlarga yetib kelish oldida. Yaxshi meva bermaydigan daraxtlar kesilib o'tqa tashlandi dedi. Ko'pchilik uningdan undaqda biz qanday qilishimiz kerak deb so'radi. 2 qur kiyimi borlar, bir qurini yo'qlarga bersin. Yeydig'ini borlarmi? Shundoq qilsin deb javob berdi Yahyo payg'ambar. Xalqni gollaydigan ba'zi boshqirlarmi cho'mildirishni qabul qilg'ili Yahyo payg'ambarning oldiga kelib, "Ustoz, biz qandoq qilamiz?" deb so'radi. "Belgilangandan ortiq boj olmanglar", dedi Yahyo payg'ambar ularga. Ba'zi lashkarlarmi uningdan, "Biz-chu, qandoq qilishimiz kerak?" deb so'rashdi. Yahyo payg'ambar ularga, "Boshqalarning pulini zo'rliq yoki to'hmatlar bilan elib olmanglar. Ish haqqinglarga rozi bo'linglar", dedi. Xalq qutquzuvchi Masihning kelishini umid bilan kutmoqda edi. Hammaylar Yahyo payg'ambarni ko'rib, ichida qutquzuvchi mushu kishimidu deb o'ylashdi. Shuning uchun Yahyo payg'ambar ularga, "Men sizlarni suvga cho'mildiraman, lekin mendan keyin texmu qudratlik biri keladi. Men hatto uning oyog'ining yiplarini yeshishga loyiq emasman. U sizlarni muqaddas ruhga ham o'tqa cho'miltirdi. U qo'lidagi kurak bilan xamondagi sop bug'doyni omborga, sominini o'chmas o'tqa tashlaydigan odamga o'xshash hamma insonni ayirib chiqdi", dedi. Yahyo payg'ambar har xil yo'llar bilan xalqqa nasihat qildi va xushxabar yetkazdi. Uningdan boshqa Yahyo payg'ambar Herod xonni o'gay akasining ayoli Herodiyani tortib olganligi va nurg'ulg'an yomon ishlarni qilganligi uchun aybladi. Natijada Herod xon texmu yomon ishdan birini qildi. Ya'ni Yahyo payg'ambarni zindonga tashladi. Yahyo payg'ambar zindonga tashlanishdan burun nurg'un odam uningdan cho'mildirishni qabul qilgan edi. Shu chog'da Hazrati Aysomu cho'mildirishni qabul qildi. U duo qilayotganda osmon yerildi. Muqaddas ruh kaptar holatida osmondan tushib, uning ustiga qo'ndi. Ondan arshdan Xudoning, "Sen mening so'yimlik o'g'lim, men sendan xursandman" degan ovozi anglandi. Hazrati Ayso Xudo yo'lda xizmat qilishga kirishgan vaqtda 30 yoshlarda edi. Kishilarning nazarida u Yusufning o'g'li edi. Yusuf Elining o'g'li. Eli Mattatning o'g'li. Mattat Lavining o'g'li. Lavi Malkining o'g'li. Malki Yannayning o'g'li. Yannay Yusufning o'g'li. Yusuf Matatiyaning o'g'li. Matatiya Amosning o'g'li. Amos Nahumning o'g'li. Nahum Heslining o'g'li. Hesli Nag'ayning o'g'li. Nag'ay Mahatning o'g'li. Mahat Matatiyaning o'g'li. Matatiya Shimining o'g'li. Shimi Yosixning o'g'li. Yosix Yudaning o'g'li. Yuda Yuananning o'g'li. Yuanan Risaning o'g'li. Risa
Zerubabilning o'g'li. Zerubabil Shaltiyelning o'g'li. Shaltiyel Narining o'g'li. Nari Melkining o'g'li. Melki Adining o'g'li. Adi Qosamning o'g'li. Qosam Yelmadamning o'g'li. Yelmadam Yerning o'g'li. Yer Yashuning o'g'li. Yashu İliyezerning o'g'li. İliyezer Yorimning o'g'li. Yorim Mettatning o'g'li. Mettat Lavining o'g'li. Lavi Shimonning o'g'li. Shimon Yahudaning o'g'li. Yahuda Yusufning o'g'li. Yusuf Yonamning o'g'li. Yonam Elyaqimning o'g'li. Elyaqim Meliahning o'g'li. Meliah Mennanning o'g'li. Menna Matataning o'g'li. Matata Natanning o'g'li. Natan Davudning o'g'li. Davud Yishayning o'g'li. Yishay Obidning o'g'li. Obid Boazning o'g'li. Boaz Salmonning o'g'li. Salmon Nahshonning o'g'li. Nahshon Aminadabning o'g'li. Aminadab Ramning o'g'li. Ram Yesronning o'g'li. Yesron Paresning o'g'li. Pares Yahudaning o'g'li. Yahuda Yaqubning o'g'li. Yaqub İshaqning o'g'li. İshaq İbrahimning o'g'li. İbrahim Terahning o'g'li. Terah Nahorning o'g'li. Nahor Serohning o'g'li. Seroh Rag'uning o'g'li. Rag'u Pelagning o'g'li. Pelag Eberning o'g'li. Eber Shalahning o'g'li. Shalah Qenanning o'g'li. Qenan Arpaqshadning o'g'li. Arpaqshad Samning o'g'li. Sam Nuhning o'g'li. Nuh Lamikning o'g'li. Lamik Metushalahning o'g'li. Metushalah Hanuhning o'g'li. Hanuh Yaretning o'g'li. Yaret Mahalalilning o'g'li. Mahalalil Kenanning o'g'li. Kenan Enoshning o'g'li. Enosh Shitning o'g'li. Shit odam otining o'g'li. Odam oti bo'lsa, Xudoning o'g'li edi. To'rtinchi bob. Hazreti Ayso muqaddas ruhga cho'mib, Yordan daryosidan qaytib kelgandan keyin, muqaddas ruh uni cho'l bayavonga ilib bordi. Hazreti Ayso u yerda 40 kun shayton tarafidan sinaldi. U bu jarayonda hech narsa yemidi. Bu vaqt to'shqanda uning qo'sig'i toza oshgan edi. Buni bilgan shayton uningga: "Agar sen rostinla Xudoning o'g'li bo'lsang, mushu toshni nonga aylantirib ye", dedi. Hazreti Ayso buningga javoban: "Tavratda inson faqat non bilanla yashamaydi deb yozilgan", dedi. Shayton yana uni egiz joyga chiqarib, ko'zini yumib ochguncha uningga dunyodagi barliq davlatlarni ko'rsatib: "Agar menga sajda qilsang, mana bu davlatlarga hukmronlik qilish huquqi va shon shavkatlarning hammasini senga taqdim qilaman. Chunki bularning hammasi menga topshirildi. Men uni kimga berishni xohlasam, shuningga beraman", dedi. Hazreti Ayso javob berib mundoq dedi: "Tavratda Rabbinglar bo'lgan Xudoga ibodat qilinglar, faqat uningga xizmat qilinglar" deyilgan. Ondan shayton Hazreti Aysoni Yerusalimga ilib bordi va markaziy ibodatxonaning eng egiz joyiga chiqarib mundoq dedi: "Xudoning o'g'li bo'lsang, mushu yerdan sakrab boqqina. Chunki Tavratda Xudo farishtalariga seni qo'g'dash to'g'riliq amr qilgan. Putingning toshlarga urilmasligi uchun seni qo'llarida tutib oladi deb yozilgan emasmi? Tavratda Rabbinglar Xudoni sinab yiqishga bo'lmaydi debmi yozilgan",
dedi Hazreti İsa. Şeytan her xil usulda Hazreti İsa'ni sınab azdıralmağandan keyin onu vaqtincha tashlab ketib qoldi. Hazreti İsa muqaddas ruhning kuch-qudratiga cho'mgan holda Galiliya o'lkasiga qaytib keldi. Uzun o'tmay uning nomi shu atrofdagi rayonlarga tarqaldi. U ibodatxonalarda kishilarga ta'lim berib, ularning maqtishiga sazovar bo'ldi. U o'z yurti Nosira shahriga kelib, dam olish kuni odatdagidek ibodatxonaga bordi. U o'ri turib muqaddas yozmalarni o'qimoqchi bo'lganda, ibodatxona xizmatchisi uningga Yashaya payg'ambarning yozmasini berdi. U uni ichib, muni oyatlar yozilgan yerni tepib o'qidi. Xudoning ruhi mening vujudimda. Chunki u meni kambag'allarga xushxabar yetkazishga tanlab, kuch-qudrat ato qildi. U meni tutqunlarga ozod bo'lisizlar, qarg'ularga ko'ralaydigan bo'lisizlar deb jakarlashqa avatdi. Xudo meni ezilganlarni erkinlikka erishtirishga, Xudoning xalqini qutqizish vaqtining yetib kelganligini uqtirishga avatdi. Hazreti İsa yozmini yepib, ibodatxona xizmatchisiga qaytirib bergandan keyin ta'lim bergili o'ltirdi. Bütün ibodatxonadagilar ko'zlarini uningdan uzmay qarab o'tirishdi. U ko'pchilikka: "Sizlar anglagan bu oyat bugun amalga oshirildi", dedi. Buni anglagan ko'pchilik uning yaxshi gapini qilishdi va uning mehr shafqatli so'zlariga hayron qilishdi. Biroq ba'zilar: "Qanday gap? Bu Yusufning o'g'li emasmi?" deyishdi. Hazreti İsa sözünü davomlashtirib: "Sizlar cho'qim menga ey tevib, avval o'zingni saqay" degan tamsilni aslitib, Kapernaum shahrida yaratgan mo'jizalaringdan xabar topdik. Endi o'z yurtingdimi biror karomat ko'rsatmamsan demoqchi bo'lyapsizlar. Biroq shuni bilib qo'yinglarki, hech qanday payg'ambar o'z yurtida hargiz qarshi elinmaydi. İlyas payg'ambar vaqtida uda 3 yil 6 oy yomg'ir yog'may, İsroilning hamma yerida qurg'oqchilik yuz bergan bo'lib, u yerdimi ocharchilik qolgan nurg'un bechora tul ayollar bor edi. Biroq ular Xudoni rad qilg'ashqa, garchi İlyas payg'ambar Yahudi bo'lsa-mu, ularning hech qaysiga yordam berishga avatilmagan. Aksicha, Sidon viloyatining Sarafat shahridagi Yahudi bo'lmagan yilqi tul ayolg'ila mo'jiza ko'rsatishga avatilgan. Ya'ni shunga o'xshash, Elisha payg'ambar zamonida Isroiliyada mahov kesli giribtor bo'lganlar nurg'un bo'lsa-mu, lekin ular Xudoni rad qilg'ashqa, Elisha payg'ambar heliqi Suriyalik Naman ismli Yahudi bo'lmagan kishininglar saqaytishga avatilgan, dedi. İbodatxonadagilar bu so'zlarni anglab, uning Xudo endi sizlarga emas, balki Yahudi emaslarga mehr shafqat ko'rsatdi demoqchi bo'lganligini bilib, darg'azabga keldi. Hammaylar o'rnidan turishib, Hazreti İsa'ni yor ustiga qurilgan bu shaharning sirtiga haydab opirib, yordan yiqitib o'ltirmoqchi bo'lishdi. Biroq Hazreti İsa kishilar orasidan bemalol mengib chiqib ketdi. Hazreti İsa Galiliya o'lkasining Kapernaum shahriga qaytib bordi. U yerda Yahudilar dam oldigan shanba kuni ibodatxonaga berib, xalqqa ta'lim berib turdi. Uning ta'limini anglaganlar hayron qilishdi. Chunki uning ta'limlari nopuzliq edi. İbodatxonada jin chaplashgan bir kishi bo'lib, uningdagi jinlar: "Ey, Nosiralik İsa, biz bilan koring bo'lmasin? Bizni yo'qotmoqchimisan? Men sening kimligingni bilaman. Xudo avatgan muqaddas bo'lg'uchisan", deb tovlab ketdi. Biroq Hazreti İsa uningdagi jinga buyruq qilib,
Ağzını yum, bu adamның tenidan chiq, dedi. Jin yelqi odamni ishlar oldida yiqitib etib, uni hech nima qilmay tenidan chiqib ketdi. Buningdan hayron bo'lgan ko'pchilik bir-biriga, uning so'zlari nima degan kuchlik? U darvaqa jinlarga buyruq qilish nopuzi va qudratiga ega ekan. Jinlar rostila chiqib ketdi, deyishdi. Shuningdan keyin Hazrati Aysoning nomi shu atrofdagi rayonlarga taqilib ketdi. Hazrati Ayso ibodatxonadan chiqib Simonning uyiga borganda, Simonning qaynonasi kasal bo'lib, qizitmasi o'rlab qolgan edi. Shunga ular Hazrati Aysodan uni saqaytib berishni o'tinib so'radi. Hazrati Ayso kasal ayolning yeniga berib, uning qizitmasining yenishini buyurdi. Qizitma shu an yenib ketdi. U ayol darhol o'rnidan turib, ularni kutishga boshladi. Kun bitish vaqtida kishilar har xil kasallarni Hazrati Aysoning oldiga elib kelishdi. Hazrati Ayso ularga qo'lni bir-birlab tekkizib qo'ygan edi, ular saqayib ketdi. Kishilarning tenidan chiqqan jinlar, "Sen Xudoning o'g'li", dedi. Chunki ular uning qutquzuvchi Masih ekanligini biladi. Biroq Hazrati Ayso bo'lsa, ularni ayblab, ularning gap qilishiga yo'l qo'ymadi. Tong otganda Hazrati Ayso shahardan chiqib, tinch bir joyga ketdi. Ko'pchilik uni izlab yurib, oxir topdi va uni ketkizmay, o'zlari bilan billa turg'izmoqchi bo'lishdi. Lekin Hazrati Ayso ularga boshqa shahar yezlog'imi berib, Xudoning podshohligiga doir xush xabarni taqitishim kerak. Chunki Xudo meni bu xizmat bilan avatgan, dedi. Shuning bilan Hazrati Ayso Yahudilarning har qaysi rayonlaridagi ibodatxonalarda ta'lim berdi. 5-bob. Bir kuni Hazrati Ayso Ginasar ko'lining bo'yida turganda, kishilar uningdan Xudoning so'zini anglash uchun uning atrofiga zich o'lashdi. Hazrati Ayso ko'l bo'yida turgan 2 kemini ko'rdi. Beliqchilar kemidan tushib, qirg'oqda to'rlarini yuyishayotdi. Hazrati Ayso beliqchi Simonning kemisiga chiqib, uningdan kemini qirg'oqdan sal yiroqlatishni talab qildi. Ondan u kemida o'ltirib, xaloyiqqa ta'lim berdi. Ta'lim berib bo'lgandan keyin Simonga kemini cho'nqirroq yerga haydab berib, to'rlinglarni selib, belg'inglarni tutinglar, dedi. Ustozim, biz kechichi jafo tortib, hech narsa tutolmadik, dedi Simon. Biroq deginingizga binoan to'rni sasak salayli. Shuning bilan ular to'rlarini ko'lga silib edi, beliqlar to'rga patmay kelib, to'rlar yirtilishga boshladi. Ular boshqa kemidagi sheriklarini yordamga chaqirishdi. Ular kelib, beliqlarni 2 kemiga liq qochilib edi, kemilar beliqning jiqilg'idan cho'kib ketgili tas qoldi. Bu ishni ko'rgan Simon Hazrati Aysoning oldida tizilib turib, "Ey Rabbim, mendan yiroqlashim, gunohkorman", dedi. Chunki Simon va uning sheriklari bunchavala ko'p beliq tutganligidan hayron bo'lgan edi. Boshqa kemidagi sheriklari, Zabaydining o'g'illari Yoqub bilan Yuhannamu hayron bo'ldi. Hazrati Ayso Simonga, "Qo'rqma, buningdan keyin beliq tutishning o'rniga menga odam tutsan", dedi. Ular kemini qirg'oqqa to'xtatib, hamma narsani tashlab, Hazrati Aysoga ergishib mangdi. Bir qitim Hazrati Ayso ma'lum bir shaharga borgandan keyin, butun badanini mahob qoplab ketgan bir kishi uni ko'ribla uning oyig'iga yiqilib, "Taqsir, agar xohlasangiz, meni kesimdan saqaytib poq qilg'aysiz", deb yolvurdi. Hazrati Ayso uningga qo'lni tekkizib turib,
Xalayman, pak bo'g'in, devidi, bu odamning bandiki mahov kesili shu an saqaydi. Hazreti Aysa uningga, hozir bu ishni hech kimga tinma, lekin Uddul markaziy ibodatxonaga berib, ruhoniyga o'zingning saqayganligingni ko'rsat. Ondan buni boshqalarga isbotlash uchun Musa payg'ambarning amri bo'yicha mahov kesilidan saqayganlar qilishga tegishlik qurbonlikni qil, deb topildi. Gerçi Hazreti Aysa bu ishni hech kimga tinma degan bo'lsa-mu, u to'g'risidagi xabar texmu pur ketdi. Nurg'un xalq uning ta'limini anglash va o'z kasalini saqaytish uchun uning oldiga keladi. Hazreti Aysa bo'lsa pat-pat tinch yalagi berib duo qiladi. Bir kuni Hazreti Aysa ta'lim berayotganda, uning yanida farisilar va Tavrat ustozlari o'tiradi. Ular Galiliya, Yahudiya o'lkalarining har qaysi yez qishloqlari va Yerusalimdan kelgan edi. Rabbimizning kuch-qudrati Hazreti Aysoga yor bo'lg'ashqa kasallarni saqaytib. Shu asnoda bir qancha kishi zambilga yotqizilgan bir polashni ko'tarib kelib, uni uyning ichidagi Hazreti Aysoning oldiga akirishga tirishdi. Biroq odamning to'llig'idan kasalni akramay, o'ziga elib chiqib, o'zidan tunglik ichib, kasalni uyning ichiga zambilda tushirib, xaloyiqning orasida turgan Hazreti Aysoning oldiga akeldi. Ularning ishonchini ko'rgan Hazreti Ayso yilqi polachga, "Do'stim, gunohlaring kechirim qilindi", dedi. Yilqi Tavrat ustozlari bilan farislar bir-biriga, "Qo'rqmasdan bundoq kufr so'zlagan bu odam kimdir? Xudodan boshqa hech kimning gunohlarini kechirim qilish huquqi yo'q-ku", deydi. Ularning ko'nglida nima o'ylayotganligini bilgan Hazreti Ayso ularga mundoq dedi: "Sizlar buni nima uchun kufrlik deysizlar? Gunohlaring kechirim qilindi deyish osonmi yoki o'rningdan tur, mong deyishmi? Albatta, aytmoq oson, qilmoq tez. Ammo hozir inson o'g'lining yer yuzida ham gunohlarni kechirim qilish, ham kasallarni saqaytish huquqiga ega ekanligini isbotlab beray", dedi. Ondan palach kasalga, "O'rningdan tur, o'rin ko'rpangni yig'ishtirib, uyingga qayt", deb buyurdi. Yilqi odam darhol ko'pchilikning oldida o'rnidan dast turib, o'zi yotgan zambilni elib, Xudoni madhiyliginicha uyga qaytdi. Buningga hayron bo'lgan ko'pchilikmi Xudoni madhiylashdi va hongtang qolgan holda, "Bugun biz aqlimiz yetmaydigan ishlarni ko'rdik", deyishdi. Bu ishdan keyin Hazreti Ayso u yerdan chiqib, Lovi ismli bir bojgirni ko'rdi. U boj yig'ilgan joyda o'tiradi. Hazreti Ayso uningga, "Manga agashkin", dedi. Lovi o'rnidan turib, ishni tashlab, Hazreti Aysoga agashdi. Shu kuni Lovi uyida Hazreti Aysoga katta ziyofat berdi. Taklif qilingan nurg'un bojgirlar va ular o'xshash kishilarmi Hazreti Ayso va shogirdlari bilan hamdastxon bo'ldi. Keyin ba'zi farisiylar va ularning diniy iqimidagi ba'zi Tavrat ustozlari ranjigan holda Hazreti Aysoning shogirdlariga, "Sizlarning bojgir va gunohkorlar bilan bir dastonda o'tirganinglar qanday gap?" deyishdi. Hazreti Ayso ularga, "Sog'lom odam emas, balki kasal odam tevibqa muhtojdir. Men o'zlarini durust hisoblaydiganlarni emas, balki o'zlarining gunohlarini to'naydiganlarni tavba qilishga chaqirg'ili keldim", deb javob berdi. Ba'zi kishilar Hazreti Aysoga, "Yahyo payg'ambarning shogirdlari pat-pat ro'z tutib duo qiladi. Farisiylarning shogirdlari shunday qiladi. Sizning shogirdlaringiz ajab yeb ichibla yuridi-ku", deyishdi.
Hazreti Aysa ularga, to'yi bo'layotgan yigit, texi to'y ziyofatida turgan chog'da, mehmonlar hasad chekayotgan odamlardek ro'za tutsa, qandoq bo'lg'ini? Albatta, bo'lmaydi. Ammo yigitning ulardan elib ketildigan kuni keladi. Ular ana shu chog'da qayg'u hasrat chekkinidan ro'za tutadi, dedi. Hazreti Aysa ularga yana bir tamsil keltirdi. Hech kim yangi ko'nglikini yirtib, uni ko'ni ko'nglikiga yamoq qilmaydi. Unda qilsa, yangi ko'nglakmi yirtiladi. Yirtib ilingan yamoqmi ko'ni ko'nglakka yarashmaydi. Shuningdek, hech kim yangi sharobni ko'ni tulumga qochilmaydi. Agar unda qilsa, yangi sharobning ko'pishi bilan tulum yeriladi-da, sharobmi to'kilib ketadi. Demak, tulummi kodin chiqadi. Shuning uchun yangi sharobni yangi tulumga qochilash kerak. Uning ustiga ko'ni sharob ichib yurgan har qanday odam yangisini ichishni xohlamaydi. Bo'ldi, ko'nisi yaxshi ekan, deydi. 6. bob. Bir dam ilish kuni Hazreti Aysa bug'doyliqdan o'tib ketyotdi. Uning shogirdlari bashaqlarni uzib elib, olqinda uvlab yedi. Buni ko'rgan ba'zi farisilar, "Sizlar nemishqa dam ilish kuni chaklagan ishni qilsizlar?" deyishdi. Hazreti Aysa, "Podsho Davud va uning hamrohlarining osh qolganda qanday qilganligini muqaddas yozmalardan o'qimaganmi? Qani, aytib beqinglar." U ibodatxonadagi muqaddas joyga kirib, Xudoga atalgan nonlarni ruhoniydan so'rab yegan va hamrohlarga ulashtirib bergan. Holbuki, bu nonlarni ruhoniylardan boshqa har qanday kishining yeyishi Tavrat qonuniga xilof edi, deb javob berdi. Va xulosa chiqarib ularga, "Men inson o'g'li, dam ilish kunining egisidirman", dedi. Yani bir dam ilish kuni Hazreti Aysa ibodatxonaga kirib, ta'lim berib o'tadi. Ibodatxonada o'ng qo'li qurib ketgan bir odam bor edi. Hazreti Aysoning ustidan arz qilish uchun bahoni izlab yurgan Tavrat ustozlari bilan farisilar uning dam ilish kunimi kasal saqaytadigan, saqaytmaydiganligini paylab yurishadi. Biroq ularning ko'ngildagini bilgan Hazreti Ayso qo'li qurib ketgan yilqi kasalga, "O'rningdan tur, oldimga kel", dedi. Yilqi kasal o'rnidan turdi. Ondan Hazreti Ayso ko'pchilikka, "Sizlardan so'rab boqaychu, qanday qilish Tavrat qonuniga uyg'un? Dam ilish kuni yaxshilik qilishmi yoki yomonlik qilishmi? Jonni qutqizishmi yoki jonga zomin bo'lishmi?" dedi. Va kasalning atrofidagilarga ko'z yugurtib chiqqandan keyin yilqi kasalga, "Qo'lingni uzat", dedi. U odam qo'lini uzatishi bilanla qo'li asliga keldi. Ammo Tavrat ustozlari va farisilar intoyin g'azablanib, Hazreti Aysoga qandoq taqobil turish to'g'risida maslahat tushdi. Bir kuni Hazreti Ayso duo qilish uchun toqqa chiqdi. U yerda Xudoga kechicha duo qildi. Tong otganda shogirdlarini oldiga chaqirib, ularning ichidan 12 kishini tanlab, ularni elchi deb atadi. Ular Simon, Hazreti Ayso uni Petrus deb atagan va uning inisi Andar, Yaqub, Yohanna, Filip, Bartolomay, Matta, Tomas, Halpayning o'g'li Yaqub, vatanparvar deb atalgan Simon, boshqa bir Yaqubning o'g'li Yahuda va keyin Hazreti Aysoga sotqinlik qilgan Yahuda Ishqariyotlar edi. Hazreti Ayso elchilari bilan tog'dan tushib, tuz bir yerda turardi. Ularning oldiga nurg'un shogirdlar hamda
Yerusalim şəhərindən, cümlədən bütün Yahudiya ülkəsindən gələn kişilər top olub kelib yığılışdı. Hətta deniz boyidagi Tir və Sidon şəhərlərindən nurgun kişilər gələn idi. Ular Hazreti İsa'nın təlimlərini anlaş və kəsəllərə şifalık izləş üçün gələn idi. Cilla dəstidən azaplanğanlarmı kelib şifalık tepişdi. Köpçilik qollarını Hazreti İsa'ga təkküzüb elishga tirişatdi. Çünki onun vücududan kuch qudrat chiqib, ularning hammasini saqaytib. Ondan Hazreti İsa shogirdlarga qarab mundaq dedi: "Ey yo'qsullar, ne qadar baxtliksizlar. Chunki Xudoning podshohligi sizlarninkidir. Ey oshqog'onlar, sizlarmu ne qadar baxtlik. Chunki Xudo sizlarni to'liq qanoatlantirdi. Ey yig'layotganlar, sizlarmu baxtlik. Buningdan keyin shod xuramliqqa cho'misizlar. İnsan o'g'liga ergashganliginglar uchun ba'zilar sizlardan nafratlansa, yuz o'risa, sizlarga tuhmat, haqorat qilsa, sizlarni yomon desa, ne qadar baxtliksizlar. O chog'da shod xuram bo'lib tantana qilinglar. Chunki arshda sizlar uchun ko'p inom saqlanmoqda. Bu qora niyatlarning oti bo'vlari burunqi payg'ambarlargimi shundoq ziyonkashlik qilgan. Lekin holinglarga voy, ey boylar, rohat farog'at sizlarga yor bo'lmas amdi. Holinglarga voy, ey qorni to'qlar, ochliqda qolisizlar amdi. Holinglarga voy, ey kulayotganlar, hozir tutib yig'laysizlar amdi. Xaloyiq sizlarni maqtaganda holinglarga voy. Chunki Xudoning g'azabiga uchirgan burunqi soxta payg'ambarlarmi bu xalqning oti bo'vlarining maqtishiga erishgan. Quloq silib anglanglar, sizlarga dushmanlik qilganlarga mehr muhabbat ko'rstinglar. O'shmanlik qilganlarga yaxshilik qilinglar. Sizlarni qarg'anlarga baxt tilanglar. Sizlarga yomon muomalada bo'lganlarga duo qilinglar. Birsi sizlarning o'ng yuzinglarga ursa, so'l yuzinglarni tutib beringlar. Birsi sizlarning chopininglarni elib ketsa, ko'nglinglarni selib beringlar. Birsi sizlardan bir nima tilisa, tilaginini beringlar. Birsi sizlarning biror narsanglarni elib ketsa, uni qaytirib berishni so'ramanglar. Boshqalarning o'zinglarga qanday muomala qilishini kutsanglar, sizlarmi ularga shunday muomala qilinglar. Agar sizlar o'zinglarni yaxshi ko'rganlarga mehr muhabbat ko'rsatsanglar, buning maqtangudek nari bor. Gunohkorlarmi o'zini yaxshi ko'rganlarga mehr muhabbat ko'rsatadi. Agar sizlar o'zinglarga yaxshilik qilganlarga yaxshilik qilsanglar, buning maqtangudek nari bor. Hatto gunohkorlarmi shundoq qiladi. Agar sizlar qarzni qaytara oladiganlarga bersanglar, buning maqtangudek nari bor. Gunohkorlarmi aynan qaytirish sharti bilan boshqa gunohkorlarga qarz beradi. Yo'q, sizlar dushmaninglarga mehr muhabbat ko'rsatinglar. Ularga yaxshilik qilinglar. Boshqalarga qaytirib olishni o'ylamaylar, pul qarz beringlar. Shu chog'da arishda mo'l inomga erishsizlar va ulug' Xudoning farzandi bo'lganliginglarga guvohlik bergan bo'lasizlar. Chunki Xudo yaxshilikni bilmaydiganlarga
va yomonlog'imi shafqat qiladi. Erishdiki otanglar mehribon bo'g'inidek, sizlarmu mehribon bo'linglar. Boshqalarning ustidan hukm qilib yurmanglar. Sizlarmu Xudoning hukmiga uchirmaysizlar. Boshqalarni ayblamanglar. Xudomu sizlarni ayblamaydi. Boshqalarni kechiringlar. Xudomu sizlarni kechirim qiladi. Boshqalardan hech nimani oymanglar. Xudomu sizlardan hech nimani oymaydi. Hatto sizlarga cho'ng o'lchiguchga liq chingdab to'ldirilgan inomni taqdim qiladi. Sizlar boshqalarga qandoq o'lcham bilan o'lchab basanglar, Xudomu sizlarga shundoq o'lcham bilan o'lchab berdi. Ondan Hazreti Ayso ularga tamsil orqali ta'lim berib mundoq dedi: Qarg'uni yetaklab mangolmaydi. Unda qilsa, har ikkilisi o'rg'i tushib ketadi. Shogird ustozidan ustun turmaydi, lekin u o'qib yetishgandan keyin ustoziga o'xshash bo'lalaydi. Nima uchun birodaringning har kipikida kichik savallikni ko'rib, o'zingdagi limdak cho'ng gunohni ko'maysan? O'zingdagi shuncha cho'ng gunohni ko'may turib, birodaringga ko'zingdagi har kipikini ilib etay deyishing qandoq gap? Ey soxtipes, avval o'zingning ko'zidagi limni ilib et. Buning bilan aniq ko'rib, birodaringning ko'zidagi har kipikini ilib etalaysan. Yaxshi daraxt yomon meva bermaydi. Yomon daraxtmi yaxshi meva bermaydi. Har qandoq daraxtni bergan mevasidan farq etgili bo'ladi. Tikandin anjur, yantoqdan üzüm olg'ili bo'lmaydi. Shuningga o'xshash yaxshi odam qalbidagi yaxshiligidan yaxshilik chiqaradi. Yomon odam qalbidagi yomonligidan yomonlik chiqaradi. Chunki ko'ngilda nima bo'lsa, og'izdan shu chiqadi. Sizlar ajab meni Rabbim deysizlar-yu, buyruqlarimga amal qilmaysizlar. Amsa mening oldimga kelib, so'zlarimni anglab amal qilganlar kimga o'xshaydi? Ular xuddi ulini cho'nqur qezib, qo'ram toshning ustiga imorat solgan kishiga o'xshaydi. Kelkun kelganda uning kuchlik hujumi undoq imoratni qimir qilg'izolmaydi. Chunki u puxta selingan. Lekin so'zlarimni anglab turib, amal qilmaydiganlar, ul qurmay, quruq yerning ustiga imorat solgan kishiga o'xshaydi. Bundoq imorat kalkunning hujumiga uchirgan hamon o'rilib, butunlay gumron bo'ladi. 7-bob. Hazreti Ayso ko'pchilikka so'z qilib bo'lgandan keyin Kapernaum shahriga qaytdi. U yerda Rimlik bir 105 ning e'tiborli chokiri egri kasal bo'lib, o'lim girdovida turardi. 105i Hazreti Aysoning ishlaridan xabar tepib, bir necha Yahudi oqsoqolning berib, uning kelib chokirini saqaytib qo'yishi uchun o'tinishini topshirdi. Oqsoqollar Hazreti Aysoning oldiga berib, 105i haqiqatan sizning yordam berishingizga arziydigan odam. O'zi Yahudi bo'lmisimu? Biz Yahudilarni yaxshi ko'radi. Hatto biz uchun bir ibodat qonunimi selib berdi, deb uning 105 ning uyga berishini chin ko'ngildan talab qildi. Hazreti Ayso ular bilan birga yo'lga chiqdi. Biroq uyga yetib kelishga oz qolganda 105i Hazreti Aysoning oldiga bir necha do'stini avatdi. Ular taqsir 105i avori bo'lib
uyimi kelishingizga arzimayman. Hatto o'zimni berib, siz bilan ko'rishishga loyiq emasman. Bir eg'iz so'z qilib qo'ysangiz, chokirim soqiyib ketidi. Meningmi ustimda boshlig'im, qo'l ostimda lashkarim bor. Biriga bor desam, bordi. Biriga ka desam, keladi. Chokirimga bu ishni qil desam, u shu ishni qiladi. Xuddi shuningdek, siz bir eg'iz gap qilsangizlar, hamma ish hal bo'ladi deydi, dedi. 105 gapini anglab, hayron bo'lgan Hazrati Ayso burilib, birga kelgan xaloyiqqa: "Darvaqa, men Isroillar orasidami bundaq ishonchni hech kimda ko'rmagan edim", dedi. 105 avatgan yilqi kishilar qaytib borganda, chakarning butunlay soqiyib ketganligini ko'rdi. Uzun o'tmay, Hazrati Ayso Noyin degan shaharga qarab yo'l oldi. Uning shogirdlari va yana nurg'ulg'an kishilar uningga agishib mangdi. U shahar darvozasiga kelganda, jinoz ko'tarib chiqayotgan bir to'p odamga yo'liqib qoldi. O'lguvchi bir tul ayolning yolg'iz o'g'li edi. Shahardagi nurg'un kishilar yilqi tul ayol bilan birga chiqqan edi. Bu ayolni ko'rgan Hazrati Ayso ichini og'ritgan holda uningga: "Yig'lamang", dedi. Ondan to'pning oldiga o'tib, jinozaga qo'lini takkizgan edi. Jinoza ko'targanlar to'xtadi. Hazrati Ayso: "Yigit, o'rningdan tur", deyishi bilanla o'lib qolgan yigit qo'pib, gap qilishga boshladi. Hazrati Ayso uni onasiga topshirib berdi. Qo'rqinch bosgan ko'pchilik: "Oramizdan ulug' bir payg'ambar chiqdi. Xudo bizga shafoat qilish uchun keldi", deb Xudoni makildi. Hazrati Aysoning bu ish to'g'risidagi xabar butun Yahudiylar zemini va atrofdagi rayonlarga tarqalib ketdi. Yahyo payg'ambarning shogirdlari bu ishlarning hammasini Yahyoga yetkazdi. U shogirdlardan 2 kishini o'zi yetayotgan zindonga chaqirib, ularni Hazrati Aysoning oldiga: "Xudo bizga avatmoqchi bo'lgan qutqizg'uchi sizmi yoki boshqa birisi kelamdi?" deb so'rab kelishga avatdi. Ular Hazrati Aysoning oldiga berib: "Cho'mildirguvchi Yahyo bizni sizdan, Xudo bizga avatmoqchi bo'lgan qutqizg'uchi sizmi yoki boshqa birisi kelamdi?" deb so'rab kelishga avatdi, dedi. Dal shu chog'da Hazrati Ayso og'riq siloq tatgan va jin chaplashgan nurg'un kishilarni saqaytgan va nurg'un qarg'ularning ko'zini ochgan edi. Shuning bilan u Yahyo payg'ambarning shogirdlariga: "Sizlar qaytib berib, yaratgan mo'jizalarimni va aytgan ta'limlarimni Yahyoga yetkazib, ko'rlarning ko'zi ochildi, to'kurlar mang'alaydigan bo'ldi, mahov kesili bo'lganlar saqaydi, g'aslar anglayalaydigan bo'ldi, hatto o'lganlarmi tirildi va kambag'allarga xushxabar yetkazildi" deb aytinglar. Yahyoga yana: "Mendan gumonlanmay, menga tavranmay ishonganlar nemi degan baxtlik deb qo'yinglar", dedi. Yahyo payg'ambarning shogirdlari ketgandan keyin Hazrati Ayso ko'pchilikka Yahyo to'g'riliq mundoq dedi: "Sizlar burun Yahyoni izlab cho'lga borganinglarda, zodi qandaq bir odamni ko'makchidinglar? Maydoni shamolda yalpinib turgan, qo'mishdak tavrinib turadigan bir yaxshi chaqnimi? Yoki chiroyli kiyingan bir isil zodinimi? Hargiz undaq emas. Hashamatli kiyim kiyib olgan, ashi ishrat ichida yashaydigan kishilar cho'lda emas, balki xon ordusidan tepiladi. Amaliyotda sizlar bir payg'ambarni ko'rgili chiqdinglar. Endi bilib qo'yinglarki, Yahyo har qandaq payg'ambardanmi ustun payg'ambardir. Chunki muqaddas yozmalarda: "Mana oldingda elchimni avatman. U sening yo'lingni oldin ola tayyorlaydi" deb yozilgan.
ve bu yerdeki elçim del Yahya peygamberni köstüdü. Bilip koyunlar ki insanlar arasında Yahya'dın mu uluk kişi yok. Ama Xudoning podshohligidagi eng arzimas birsi mu uningdan ulug' bo'ladi. Buni anglagan puhrolar, hatto boshqirlarmu Xudoning yo'li to'g'ri dedi. Chunki ular burun Yahyo payg'ambarning cho'mildirishini qabul qilgan edi. Lekin Parisilar va Tavrat ustozlari Yahyo payg'ambarning cho'mildirishini qabul qilmay, Xudoning o'ziga bo'lgan maqsadini qayirib qo'ygan edi. Shuning bilan Hazreti Ayso ularga mundaq dedi. Bu zamonning sizlardagi kishilarini zodi kimlarga o'xshatay? Ular xuddi ko'chada o'ltirib elib, bir-biriga biz sizlarga sunoy kelib bersak, usul o'ynamadinglar. Motam muzikasini kelib bersak, yig'izor qilmadinglar deb ranjiydigan tuturuqsiz bolalarga o'xshaydi. Chunki cho'mildirguvchi Yahyo kelib, ro'za tutatdi, sharob ichmaydi. Shuning bilan ular uningga jin tegibdi, deyishdi. İnson o'g'li bo'lsa, ham yeydi, ham ichidi. Biroq ular toza bir to'ymas haroqkash ekan, u bojgir va boshqa gunohkorlarning do'sti, deyishdi. Bilib qo'yinglarki, hikmat uni qabul qilganlar orqali toniladi. Parislardan bir kishi Hazreti Aysoni tamoqqa taklif qildi. Hazreti Ayso uning uyiga berib tamoqqa o'ltirdi. U yerda Poyisha deb tonilgan bir ayol Hazreti Aysoning bu Parisning uyiga kelganligini anglab, oq qosh teshidan yasalgan bir qutida atir ilib keldi va Hazreti Aysoning kaynida putiga yaqin yerda turib yig'lashga boshladi. Uning ko'z yoshlari Hazreti Aysoning putlarini ho'l qilibdi. Ondan u choshlari bilan Hazreti Aysoning putlarini ertib quritdi. Ham putlarini so'yib ustiga atir surdi. Hazreti Aysoni chaqirgan Parisi buni ko'rib ichida bu odam rost payg'ambar bo'lgan bo'lsa, o'ziga qo'lini takkizgan bu ayolning poyshi ekanligini bilatdi deb o'yladi. Buni bilgan Hazreti Ayso, "Shimon, sana aytadigan bir gapim bor", dedi. "Ayting ustoz", dedi Shimon. Ikki odam bir kishiga qarzdor ekan. Biri 500 kumush tangiga, yana biri bo'lsa 50 kumush tangiga qarzdor ekan. Har ikkisining qarzni qaytarish imkoniyati yo'q ekan. Shunga qarz egisi mehribonlik qilib, har ikkisining qarzini kechirim qildi. Seningcha, ularning qaysisi qarz egisini bakrak yaxshi ko'rdi, deb so'radi Hazreti Ayso. Meningcha, ko'proq kengchilikka erishgini, deb javob berdi Shimon. To'g'ri aytding, dedi Hazreti Ayso. Ondan u hilqi ayolni ko'rsatib Shimonga, "Bu ayolni ko'rdingmi? Uyingga kelganimda sen putlarimni yuyishga suv bermagan eding. Biroq u ko'z yoshi bilan putlarimni yuvdi. Chechi bilan yertib quritdi. Sen meni hol ahvol so'rab, suyib kutib olmagan eding. Lekin u men kirgandan tortib putlarimni suyuvatidi. Sen mehmonlarga taqdim qilinadigan yog'ni beshimg'imi surkimigan eding. Biroq u meni hurmatlab putlarimga atir surkab qo'ydi. Qisqasi sana aytayki, uning nurg'un gunohlarining hammasi kechirim qilindi. Shunga uning menga ko'rsatgan mehr muhabbati cho'nqur. Lekin oz kechirim qilinganning ko'rsatgan mehr muhabbatimi oz", dedi. Ondan Hazreti Ayso u ayolga, "Gunohlaring kechirim qilindi", dedi. Hazreti Ayso bilan bir dastonda o'tirganlar, hatto
kishilarning gunohlarini mo kechirim qildigan bu odam zodi kimdi? deyishdi. Hazreti Ayso yilqi ayolga, "Manga bog'ilgan ishonching seni qutqizdi. Aman bo'l", dedi. dedi. 8. bob. Uzun o'tmay Hazreti Ayso Galiliya o'lkasidagi shahar, yezi qishloqlarga berib, Xudoning podshohligiga doir xush xabarni taqatdi. 12 shogirdimi uning bilan birga bordi. Bulardan boshqa yana jin va kasallik azoblaridan qutqizib saqaytilgan ba'zi ayollarmi bo'lib, ularning orasida tilidan 7 jin haydab chiqarilgan Majdallik Maryam, Herod xonning saroy amaldori Xuzaning ayoli Yoanna, Suzana va boshqa bir muncha ayollarmi bor edi. Bular o'z mol-mulklari bilan Hazreti Ayso va uning shogirdlariga yordamda bo'ldi. Xaloyiq har qaysi yurtlardan Hazreti Ayso bilan ko'rishkili uzilmay kelib turardi. Bir kuni nurg'un odam yig'ilganda Hazreti Ayso ularga tövendiki tamsilni so'zlab berdi. Bir dehqon urug' chashqili etizg'i chiqibdi. Chashqan urug'larining ba'zilari chig'ir yo'l ustiga tushib, kishilarning oyog'i ostida qopdi va qushlarga yem bo'pti. Ba'zilari osti toshliq tuproqqa tushibdi. Ammo yerdagi namlik yetishmaganlikdan urug'lar unib chiqqandan keyin qurib ketibdi. Ba'zilari tikanlarning orasiga tushibdi. Mayslar tikanlar bilan bo'y talishib o'sibdi. Biroq natijada tikanlar mayslarni besib olibdi. Ba'zilari bo'lsa munbat tuproqqa tushib, obdan o'sib, yuz hassilab hosil beribdi. Hazreti Ayso yuqori ovoz bilan yana, "Bu so'zlarni qulog'inglarda ching tutinglar", dedi. Keyin uning shogirdlari uningdan bu tamsilning ma'nosini so'rdi. Hazreti Ayso ularga mundaq dedi: "Xudoning podshohligining sirlari sizlarning bilishinglarga berildi. Biroq boshqalarga kesak, ularga tamsillar bilanla tushundiraman. Shuning uchun ular so'zimni anglasimi, tushunmaydi." Bu ahvol Yashaya payg'ambarning deganidek bo'ldi. Ular qarasimi, ko'rmaydi, anglasimi, tushunmaydi. Bu tamsilning ma'nosi mundaq: urug' Xudoning so'zidir. Chig'ir yo'ldagi tuproqqa tushgan urug'lar shundoq kishilarga tamsil qilinganki, ular Xudoning so'zini anglasimi, uni qabul qilmaydi. Shayton ularni e'tiqod orqali qutqizilsin deb, ularning ko'nglidan Xudoning so'zini elib qechib ketadi. Toshliq tuproqqa tushgan urug'lar Xudoning so'zini anglagan hamon xushallik bilan qabul qilganlarga tamsil qilingan. Ular buningga bir mahal ishongan bo'ladi, ammo ularning yiltizi bo'lmaganligi uchun biror mushkullikka yo'liqsalar bardoshlik berolmaydi. Tikanli tushgan urug'larga kesak, ular shundoq kishilarga tamsil qilinganki, ular Xudoning so'zlarini anglasimi, uzun o'tmayla ko'ngliga bu dunyoning andisha, boylik va halovatlarining iziqtirilishiga kirib, Xudoning so'zini bo'g'itdi-da, ular hosilsiz qoladi. Munbat tuproqqa tushgan urug'lar bo'lsa, Xudoning so'zini anglaydigan, ularni pok va chin dilida chin saqlaydigan, hosil bergucha sabr qiladigan kishilardir. Hazreti Ayso shogirdlariga yana, chiroqni yiqib, uni biror narsa bilan yipib qo'ydigan yoki karvatning ostiga yushirib qo'ydigan kishi yo'q, albatta. Aksicha, uyga kirganlar aniq ko'ralsin deb, uni jazman chiroqdonning ustiga qo'ydi. Chunki yepib qo'yilgan har qanday narsa
oshkora bo'lmay qolmaydi. Yo'shirilgan har qanday narsa bilinmay qolmaydi. Shuning uchun mening Xudoning haqiqati to'g'risida aytganlarimni ko'ngil qo'yib anglanglar. Chunki kimda aql farosat bo'lsa, uningga texmi ko'p beriladi. Lekin kimda aql farosat bo'lmasa, o'zida bor deb qaralg'inimi elib ketiladi, dedi. Hazreti Aysoning onasi va inlari uning bilan ko'rishgili keldi. Lekin odam ko'p bo'lg'ashqa yeniga kelolmagan edi. Bir kishi Hazreti Aysoga, "Onangiz va inlaringiz siz bilan ko'rishimiz deb sirtda turdi", dedi. Xudoning so'zini anglab, uningga amal qilganlarning hammasi mening onam va aka inlarimdir, dedi Hazreti Ayso ko'pchilikka. Bir kuni Hazreti Ayso shogird bilan birga kemaga tushib, ularga "Ko'lning u qetiga borayli", dedi. Shuning bilan ular yo'lga chiqdi. Kema ketayotganda Hazreti Ayso uxlab qoldi. Ushtum tut, qattiq bo'ron chiqib, kemaga suv to'shib, hammasi intayin xavf ichida qoldi. Shogirdlar Hazreti Aysoni uyg'otib, "Ustoz, g'arq bo'lish oldida turamiz", dedi. Hazreti Ayso uyg'onib, bo'ron chopqinga buyruq qilgan edi. Bo'ron to'xtab, do'lqin pastlab, hammasi tinchidi. Ondan u shogirdlarga burilib, "Ishonchinglar nega ketdi?" dedi. Shogirdlar ham hayron bo'lib, ham qo'qishib bir-biriga, "Bu odam zoti kimdi? Buyruq qilsa, hatto bo'ron va do'lqinlarmi uning gapini anglaydigan ha?" deb ketishdi. Hazreti Ayso shogirdlari bilan Jaliliya ko'lning u chetidagi gerosliklar turgan yerga bordi. Hazreti Ayso qirg'oqqa chiqishiga shahardan kelgan jin chaplashgan biri uning oldiga keldi. Bu odam uzundan beri kiyim kiymay, uyda tumay, go'r qilingan o'nkirlarda yashaydi. U Hazreti Aysoni ko'rishi bilanla uning oyog'iga yiqilib, "Ulug' Xudoning o'g'li Ayso, ishimga aralashma. Sendan o'tinamanki, meni qiynama", deb vaqirab ketdi. Uning bundoq deyishning sababi Hazreti Ayso jinga uning tenidan chiqishni buyurgan edi. Jin bu odamni uzun vaqt ilkiga ilib olgan edi. Xalq bu odamni ko'p qitim zanjir kishanlar bilan bog'lab, qamab qo'ygan bo'lsa-mu, u ularni uzib qechib chiqib, jin tarpidan cho'l bayovonlarga ilib ketiladi. Hazreti Ayso bu odamdan, "Isming nima?" deb so'radi. "Ismim Minglig'an", deb javob berdi bu odamni so'zlayotgan jin. Chunki bu odamga minglig'an jinlar chopishib olgan edi. Ular Hazreti Aysoga o'zlarini shaytonga tayyorlangan tegi yo'q hanglarga surgun qilmaslikni o'tinib yolvirdi. Shu atrofdagi tog' bag'rida bir to'p to'ng'iz podisi oziqlanib yuradi. Jinlar Hazreti Aysoga yolvirib, to'ng'izlarning teniga kirib ketishiga ijozat berishni talab qildi. Hazreti Ayso ijozat berdi. Jinlar yelki odamning tenidan chiqib, to'ng'izlarga chopishib oldi. Bütün to'ng'iz podisi patparoq bo'lib, yugurgan peti yordan tushib, ko'lga g'arq bo'ldi. Bu holni ko'rgan to'ng'iz boquvchilar u yerdan qechib, shahar yezlarda bu xabarni taqatdi. U yerdagi kishilar zoda nima ish bo'lganligini ko'rgili bu yerga kelishdi. Ular Hazreti Aysoning oldiga kelib, tenidan jinlar chiqib ketgan yilqi odamning kiyimlarini kiyib, as o'sha joyida holda Hazreti Aysoning oldida o'tirganligini ko'rib, qo'rqib ketishdi. Bu mo'jizani ko'rganlar yilqi kishining soqish jarayonini ko'pchilikka so'zlab berdi. Shu yerdagi kishilar Hazreti Aysoning u yerdan ketishini talab qilishdi. Chunki ular intayin qo'rqishgan edi. Shunga Hazreti Ayso kemaga tushib, qaytib ketmoqchi bo'ldi.
tenidan jilla chiqib ketgan yilqi kishi Hazreti Aysoga, "Menmi siz bilan birga ketay?" deb yolvurdi. Lekin Hazreti Ayso uningga, "Uyingga qaytib berib, Xudoning sana ne kadar cho'ng ishlarni qilib berganligini yetkizgin" dedi. U odam qaytib berib, butun shaharni oralab, Hazreti Ayso o'zi qilib bergan cho'ng ishlarni hammaylanga yetkizdi. Hazreti Ayso ko'lning bu qetiga qaytib kelganida, xaloyiq uni qarshi elishdi. Chunki hammaylan uning qaytib kelishini kutib turardi. Qarshi olg'i chiqqanlar ichida ma'lum bir ibodatxonaning mas'ullaridan biri bo'lgan Yoyirmi bor edi. U Hazreti Aysoning oyig'iga yiqilib, uyiga taklif qilib yolvurdi. Chunki uning 12 yoshlik yolg'iz qizi o'lib ketish oldida turardi. Hazreti Ayso u yerga borganida kishilar uning atrofiga zich olishib oldi. Topning ichida xun tavrash kesib giribdor bo'lganiga 12 yil bo'lgan bir ayolmi bor edi. U bu pulini teviblar xajlab tugatgan bo'lsa-mu, hech kim uni saqaytolmagan ekan. U Hazreti Aysoning oq tarpidan kelib, uning chopinining peshini silab qo'yibdi. Xun shu an to'xtadi. "Peshimni tutgan kim?" deb so'radi Hazreti Ayso. Ko'pchilik "Tutmadik" deyishdi. "Ustoz, to'rt atrofingizning hammasi odam. Ular sizni qistab turvatmamdi?" dedi Petrus. Lekin Hazreti Ayso, "Yo'q, birsi qasddan peshimni tutdi. Chunki vujudimdan kuch-qudratning chiqib ketganini sezdim" dedi. Heliqi ayol Hazreti Aysoning sezib qolganligini bilib, titirgan holda uning oldiga kelib, oyig'iga yiqildi va ko'pchilikka o'zining Hazreti Aysoning peshini nemishqa tutganligini ham shu an saqayib ketganligini aytdi. "Qizim, ishonching seni saqaytdi. Tinch omon bo'l", dedi Hazreti Ayso uningga. Hazreti Ayso bu so'zni qilayotganda, ibodatxona mas'ulining uyidan kelgan biri ibodatxona mas'uli Yoyirga, "Qizingiz jon uzdi. Endi ustozni ovora qilmayli" dedi. Buni anglagan Hazreti Ayso Yoyirga, "Qo'rqmag'in, menga ishongin. U saqayib ketadi" dedi. Hazreti Ayso Yoyirning uyiga borganda, Petrus, Yuhanna, Yoqub va qizining ota-onasidan boshqa kishilarning o'zi bilan birga uyga kirishiga ruxsat qilmadi. U yerdagilar qizga hozir tutib, yig'izlar qilishyotdi. Hazreti Ayso ularga, "Bo'ldi, yig'lamanglar. Qiz o'lmadi, uxlab qopti" dedi. Biroq xaloyiq uni masxara qildi. Chunki qizning allaqachon jon uzganligidan ularning xabari bor edi. Lekin Hazreti Ayso qizning qo'lidan tortib, "Balam, o'rningdan tur" deb chaqirdi. Qizning ruhi teniga qaytib kelib, u darhol o'rnidan turdi. Hazreti Ayso ularga qizning qo'sig'iga bir narsa berishni buyurdi. Qizning ota-onasi nihoyatda hayron qolishdi. Lekin Hazreti Ayso ularga bu ishni hech kimga tinmaslikni topildi. 9-bob. Hazreti Ayso 12 shogirdini chaqirib, ularga har qanday jinni haydash, kasallarni saqaytish qudrati va huquqini berdi. Ondan ularni Xudoning podshohligi haqidagi xush xabarni toptish va kasallarni saqaytishga avatdi. U shogirdlarga, "Sizlar safarda hech narsa olmanglar. Ne hasa, ne xo'jun, ne non, ne pul ilib olmanglar. Hatto biror ortiq ko'nglakmi ilib olmanglar.
bir yurtqı bağınыңlarda, qaysı oilada qarşı ilinsanglar, u yerdan ketguncha shu oiladala turinglar. Agar biror yerdagi kishilar seni qarshi olmasa, u yerdan ayrılğınlarda, ularni ogohlantirish uchun oyig'inglardagi to'pini qeqivetinglar, dedi. Shogirdlar yo'lga chiqib, hamma yezi qishloqlarni oralab, xushxabarni taqitib, kasallarni saqaytdi. Jaliliyadagi Hirotxon Hazrati Aysoning ishlaridan xabar tepib, gangrab qoldi. Chunki ba'zilar bu ishlarni qilayotgan kishi Yahyo payg'ambar ekan. U tirilibdi desa, ya'ni ba'zilar burun ajoyib mo'jizani yaratgan İlyas payg'ambar yoki boshqa qadimki payg'ambarlarning biri qaytadan tirilibdi deydi. Men Yahyoning qalsini oldigan edim. Endi bu gaplarni anglayotiman. Bu ishlarni qilayotgan kishi zodi kimdi? dedi Hirotxon. Shuning uchun u Hazrati Ayso bilan ko'rishishning yo'lini izladi. 12 shogird qaytib kelib, o'zlarining qilgan hamma ishlarini Hazrati Aysoga ma'lum qildi. Hazrati Ayso boshqalarga uqtirmay, ularni Baysayti degan yezga elib mangdi. Biroq buningdan xabar topgan xaloyiqmi uningga ergishib keldi. Hazrati Ayso ularni qarshi elib, ularga Xudoning podshohligiga doir ishlarni tushundirdi va kesli bolani saqaytdi. Kun o'ltirishga oz qolganda 12 shogirdi Hazrati Aysoning oldiga kelib, xaloyiqni taqib etgan bo'lsangiz, bular atrofdagi yez qishloqlarga berib tomoq yesin va qo'ng'idak joy topsin, chunki bu xilvat joy ekan, dedi. Lekin Hazrati Ayso, bularga o'zinglar tomoq beringlar, dedi. Bizda faqatla 5 non bilan 2 beliq bor. Tomoq setib elib, akilib beringlar demoqchimisiz? deyishdi ular hayron bo'lib. Chunki shu yerda yig'ilgan erlarning soni taxminan 5000 bor edi. Hazrati Ayso ularga, xaloyiq 50 bo'linib o'ltirsin, dedi. Shogirdlar ko'pchilikni Hazrati Aysoning degani bo'yicha o'tirg'izdi. Hazrati Ayso 5 non bilan 2 beliqni qo'lga ilib, osmonga qarab, Xudoga shukr etdi. Ondan nonlarni o'shtib, ko'pchilikka taqitib berish uchun shogirdlarga berdi. Hammaylar yeb to'ydi. Shogirdlar eshib qolgan non bilan beliqning parchalarini yig'ib edi. 12 sevat chiqdi. Bir kuni Hazrati Ayso o'zi yolg'iz duo qilyotdi. Uning yanida shogirdlarlar bor edi. Hazrati Ayso ulardan, xaloyiq meni kim deb biladi ekan, deb so'radi. Ba'zilar sizni cho'mildirguchi Yahyo deydi. Ba'zilar İlyas payg'ambar deydi. Va yana ba'zilar boshqa qadimki payg'ambarlarning biri tirilibdi deydi, deb javob berdi shogirdlar. Hazrati Ayso ulardan, sizlar-chu, sizlar meni kim deb bilasizlar? deb so'radi. Siz Xudo tayinlagan qutquzuvchi Masih ekansiz, deb javob berdi Petrus. Hozir bu ishni hech kimga tinmanglar, deb buyurdi Hazrati Ayso ularga. Chunki inson o'g'li nurg'un azob oqibat tortish kerak. Oqsoqollar, oliy ruhoniylar va Tavrat ustozlari uni rad qilib o'ltirgizdi. Lekin uni o'ltirsimu, u 3-kuni tiriladi. Hazrati Ayso ko'pchilikka yana mundoq dedi. Kim menga ergishishni xohlasa, o'z xohishidan voz kechib, o'zining kristini ko'tarib, har kuni menga ergashsin. Chunki o'zi uchunla yashaydiganlar aksicha hayotidan mahrum bo'ladi. Biroq o'z xohishidan voz kechib, mening uchun yashaydiganlar hayotini saqlay oladi.
Bir odam butun dunyoga ega bo'lib, hayotidan mahrum qolsa, buning nima foydasi bo'lsin? Agar kimdi kim mendan va mening so'zlarimdan nomus qilsa, inson o'g'li bo'lgan menmi, o'zimning, otamning va muqaddas farishtalarning shon sharifi ichida qaytib kelganimda, uningdan nomus qilaman. Bilib qo'yinglarki, bu yerda tug'anlarning ba'zilari Xudoning podsholigini ko'miguncha o'lmaydi. Taxminan 8 kundan keyin Hazreti Ayso Petrus, Yuhanna va Yoqubni ilib duo qilish uchun toqqa chiqdi. Hazreti Ayso duo qilayotganda uning yuzi o'zgardi. Kiyimlari oppoq bo'lib, chaqmoqdek chaqnadi. To'satdan Musa payg'ambar va İlyas payg'ambar paydo bo'lib, uning bilan so'zlashishga boshladi. Ular Xudoning porloq nuri ichida ayon bo'lib, Hazreti Ayso bilan uning Xudoning irodasini amalga oshirish yo'lida Yerusalimda qurbon bo'lganligi to'g'risida suhbatlashdi. Petrus va uning qarindoshlarini uyqu bosgan edi. Ular uxlab uyg'onganda Hazreti Aysoning porloq nurini va uning bilan birga turgan Musa payg'ambar va İlyas payg'ambarni ko'rdi. Bu ikki payg'ambar Hazreti Aysodan ayrilgan vaqtda Petrus o'zini tuymagan holda Hazreti Aysoga: "Ustozim, bu yerda bo'lganimiz nima degan yaxshi? Biri sizga, biri Musa payg'ambarga, yana biri İlyas payg'ambarga deb bu yerga 3 kap yasayli" dedi. Petrus gap qilayotganda bir bulut paydo bo'lib, ularni qoplab oldi. Shogirdlar bulut ichida qolganida qo'rqishib ketdi. Tuyuqsiz bulutdan Xudoning ovozi anglanib, "Bu mening o'g'lim, mening tanlig'inim. Uning so'ziga quloq solinglar" dedi. Ovoz to'xtagandan keyin ular Hazreti Aysoning o'zi yolg'iz qolganligini ko'rdi. Shogirdlar bu ishni uzun vaqtgacha hech kimga tinmadi. Etsi Hazreti Ayso 3 shogirdi bilan birga tog'dan tushgan vaqtida nurg'un kishilar uni qarshi olg'ili chiqdi. To'pning ichidan biraylan tuyuqsiz vaqirab: "Ustoz, o'g'limga ko'ngil bo'lgaysiz. U birli bola edi. Uningga doim bir jin chopishib elib, o'zicha vaqirab jaqirab ketidi. Ba'zida butun badani tortishib kelib, og'zidan oq ko'pik keladi. Jin uni doim qiynab, orom bermaydi. Shogirdlaringizdan bu jinni haydab etishni o'tinib so'rgan edim, biroq ularning qo'lidan kelmadi" dedi. "Hey e'tiqodsiz va chirik avlod, men sizlar bilan birga bo'lib, sizlarning yanila menga ishonmaganliginglarga yana qachongacha bardoshlik beray?" dedi Hazreti Ayso. Ondan hiliqi kishiga: "Balangni elib kel" dedi. Bola kelayotganda jin uni yerga yiqitib, butun badanini tatishtirib etdi. Biroq Hazreti Ayso jinni haydab etib, bolani saqaytdi va uni otasiga topshirib berdi. Ko'pchilik Xudoning kuch-qudratiga hayron bo'lishdi. Ko'pchilik Hazreti Aysoning qilgan butun ishlariga hayron bo'lib turganda, Hazreti Ayso shogirdlariga: "Anglab qo'yinglar, birsining sotqinligi bilan inson o'g'li boshqalarning qo'liga topshirib berildi" dedi. Biroq ular bu so'zning ma'nosini tushunolmadi. Chunki buning ma'nosi qasddan yoshirilgan edi. Ular uningdan bu so'zning tegini so'rashqimi petin olmadi. Shogirdlar zodi kimning eng ulug' ekanligini o'zaro talash tortish qilishyotdi. Ularning nima o'ylayotganligini bilgan Hazreti Ayso kichik bir bolani yenida turg'izib, shogirdlarga: "Kim meni deb bundaq kichik bolani qabul qilsa, meni qabul qilgan bo'ladi. Meni qarshi olsa,
meni əvətküchini qarşı ağam boludu. Aranglarda özünü ən tövən tutqini, Xudoning nazirida ən ulug' boludu, dedi. Yuhanna Hazreti Aysoga, Ustoz, sizning nomingiz bilan jillarni haydavatgan birsini ko'rdik. Lekin u bizga o'xshash sizga agashmaganligi uchun biz uni to'sdik, dedi. Uni to'smanglar, chunki sizlarga qarshi turmaganlar sizlarni qo'llaganlardir, dedi Hazreti Ayso uningga. Hazreti Ayso o'lib, ondan tirilib, osmonga elib ketiladigan kunga oz qolganda Yerusalimga berishni qat'iy qaror qildi. Buning uchun u oldin odam avatdi. Ular Samariya o'lkasiga bir yeziga kelib, Hazreti Aysoning kelishi uchun tayyorlik qilishga kirishdi. Biroq Samariyaliklar Hazreti Aysoni Yerusalimga ibodat qilishga bordi ekan deb qarshi olmadi. Uning shogirdlaridan Yoqub bilan Yuhanna bu ahvolni ko'rib, "Hey Rabbim, ularni ko'ydirib etish uchun osmondan o't yog'dirishni o'tinsak, qandoq deysiz?" dedi. Lekin Hazreti Ayso burilib, ularni aybladi. Ondan ular boshqa bir yeziga ketdi. Ular yo'lda ketayotganda bir kishi Hazreti Aysoga, "Siz qayerga bormang, men sizga ergishib boraman," dedi. Biroq Hazreti Ayso, "Tulkining o'nkiri, qushning uvisi bor. Biroq inson o'g'lining beshini qo'ygudek yerimi yo'q," dedi uningga. U yana boshqa bir kishiga, "Menga ergashgin," dedi. Biroq yilqi kishi bahona ko'rsatib, "Ustoz, otam o'lib, uni yaliksiz qo'yg'ichi kutib, ondan sizga ergashaychu," dedi. O'lganlarni ruhiy o'liklar o'zlari yerlik qo'ysin. Sen bo'lsang berib, Xudoning podshohligiga doir xushxabarni taqat, dedi Hazreti Ayso uningga. Yana birsi, "Hey ustoz, men sizga ergashmoqchiman, biroq avval uyimga berib, uydagilar bilan xo'shishib kelay," dedi. Qo'sh haydab etib, to'xtamay kayniga qaraydigan odamdek, burunqi hayotinglardan mehringlarni uzamsanglar, Xudoga xizmat qilishga loyiq bo'lmaysizlar, dedi Hazreti Ayso uningga. 10-bob. Shu ishlardan keyin Hazreti Ayso shogirdlardan yana 72 ni tanlab, o'zi bormoqchi bo'lgan shahar yezlarga 2-2dan avatdi. Ular yo'lga chiqishdan burun Hazreti Ayso mundaq dedi: "Qutqizilishga intildiganlar mo'l hosuldek ko'p. Biroq hosulni elish uchun ishlaydiganlar oz ekan. Hosulning egisi bo'lgan Xudodan ko'proq ishchi avatib, hosulni yig'ib olishni tilanglar. Endi yo'lga chiqinglar. Men sizlarni qo'zlarni bo'rlarning orasiga avatgandek avatiman. Hem yon, xo'jun va oyoqmu omonglar. Yo'lda kishilar bilan ko'rishganda paranglashishqimi to'xtamanglar. Qaysi uyga kirsanglar, oldi bilan oilanglarga Xudodan omonlik tilayman denglar. U uyda Xudodan keldigan omonlikni sevgichi bo'lsa, tilagan omonliginglar uningga mansub bo'ladi. Agar bo'lmasa, tilagan omonliginglar o'zinglarga yonidi. U uydan bu uyga yo'tkilib yurmanglar. Balki tushgan uyda turinglar va uydagilarning baginini yanglar. Chunki xizmatkor kimga xizmat qilsa, shuningdan ish haqqi elishga haqliq. Biror shaharga borganinglarda birsi sizlarni qarshi elib, oldinglarga nima qo'ysa, shuni yanglar. U shahardagi kasallarni saqaytinglar va u yerdagi kishilarga Xudoning podshohligi sizlarga namoyon bo'lish oldida turdi denglar. Biroq biror shaharga borganinglarda u yerdagi kishilar sizlarni qarshi olmasa, ko'pchilik oldida
Xudodan keldigan jazoga o'zinglarning javobgar bo'lganinglarni bildirish uchun biz shahringlarning oyig'imizga qo'ngan to'pisinimi qiqib tushirayotimiz deb ogohlantiringlar va ularga bilishinglar kerakki, Xudoning podshohligi sizlarga rostila namoyon bo'lgan edi, denglar. Bilib qo'yinglarki, u shahardagilarning qiyomat kuni totadigan jazosi, Sodom shahridagi razil kishilarning totadigan jazosidanmi og'ir bo'ladi. Holinglarga voy, ey qo'razinliklar! Holinglarga voy, ey baysadonliklar! Sizlar uchun yaratgan mo'jizalarimni Tir va Sidon degan yatloq shaharlarida yaratgan bo'lsam, u yerlardagi xalq burulla mayuslangan holda matog'i yugunib, kulgi milinib, gunohlarga tavba qilgan bo'ladi. Qiyomat kuni Xudoning sizlarga beradigan jazosi Tir va Sidondagilarnikidanmi og'ir bo'ladi. Ey Kapernaumliklar, osmonga chiqmoqchimidinglar? Aksicha do'zaxqa tashlansizlar. Hazrati Ayso shogirdlariga yana: Kimdi-kim sizlarning so'zinglarga kirsa, mening so'zimga kirgan bo'ladi. Kimdi-kim sizlarni rad qilsa, menimi rad qilgan bo'ladi. Meni rad qilganlar meni avatguchunimi rad qilgan bo'ladi, dedi. Heliqi 72 shogird xushal xo'ram holda qaytib kelib, "Ey Rabbimiz, biz sizning nomingizdan buyruq qilgan edik. Hatto jinlarmi bizga bo'ysunib chiqib ketishdi", deb ma'lum qildi. Hazrati Ayso ularga: "Shundoq, shaytonning osmondan chaqmoqdek tez tushganligini ko'rdim. Quloq selinglar. Men sizlarga yilon chayondek shaytonni oyoq ostinglarda yanchib tashlay oladigan, uning barliq kuch-qudratini besib tushadigan huquq berdim. Sizlarga hech qanday narsa ziyon yetkazolmaydi. Lekin sizlar jinlarning bo'ysunganligi bilanla xushal bo'lib ketmanglar. Balki Xudoning nominglarni arishdagi hayotlik daftariga putishi bilan xushal bo'linglar", dedi. Bu chaqda Hazrati Ayso muqaddas ruhning ta'siri bilan xursandlik cho'mgan holda bundoq dedi: "Butun olamning egisi bo'lgan ey Ota, sen bu haqiqatlarni o'zini aqlli, bilimli chog'laydigan kishilardan yoshirib, kichik bolalardek sabiy kishilarga oshkorlaganliging uchun sana madhiylar o'qiyman. Shundoq Ota, sening o'z xohishing ana shu edi." Hazrati Ayso atrofdagilarga: "Otam hammani menga ato qildi. Mening kimligimni otamdan boshqa hech kim bilmaydi. Otamning kimligini men o'zim oshkorlashni xohlaydigan kishilardan boshqa hech kim bilmaydi", dedi. Ondan Hazrati Ayso shogirdlariga qarab ostig'ina: "Ko'rgan ishlarni ko'raliganliginglar uchun naqadar baxtlisizlar. Bilib qo'yinglarki, burunqi nurg'un payg'ambarlar va podsholar sizlar ko'rgan va anglaganlarni ko'rishni va anglashni orzu qilgan bo'lsa-mu, murodiga yetolmadi", dedi. Tavrat ustozlaridan biri Hazrati Aysoni sinamoqchi bo'lib: "Ustoz, men qanday qilsam mangulik hayotga erishalayman?" deb so'radi. Tavrat qonunida nima deyilgan? Buni o'zingiz qanday tushundirsiz? deb so'radi Hazrati Ayso. Elqi kishi mundoq javob berdi: "Parvardigoring bo'lgan Xudoni butun qalbing, butun jining, butun kuching va butun zehning bilan so'ygin. Buningdan qolsa qo'shningni o'zingni so'ygandek so'y." To'g'ri javob berdingiz. Mana shundoq qilsangiz, mangu yashaysiz,
dedi Hazreti İsa onunğa. O kishi o'zining savol so'rashining yo'lliq ekanligini bildirish uchun Hazreti İsa'dan tushundirish talab qilib, "Mening suyishga tegishlik qo'shnilarim kimlar?" deb so'radi. Hazreti İsa mundaq dedi: "Bir odam Yerusalimdan Erixa shariga kelib yetib, yo'lda qaroqchiga uchrab qopti. Qaroqchilar uning kiyim-kechaklarini soldirib elib, uni urib, choli o'lik qilib tashlab ketibdi. Uzun o'tmay bir Yahudi ruhoniy shu yo'ldan kelib yetib, heliqi odamni ko'rib, pisand qilmay, yo'lning u cheti bilan mengib o'tib ketibdi. Shuningdek, markaziy ibodatxonada ishlaydigan Lavi qabilasidan bo'lgan bir xizmatchimi bu yerga kelganda u bechora odamni ko'rib, kori bo'lmay, yo'lning u cheti bilan mengib o'tib ketibdi. Lekin Yahudiylar yomon ko'radigan Samariyadan kelgan bir kofir bu yerdan o'tib ketib yetib, uni ko'ribla ish og'ritibdi va oldiga berib, yog' va sharob bilan jarohatini yuyib, tengib qo'yibdi. Ondan uni o'z eshigiga mindirib, bir saroyga elib berib, u yerda holidan xabar olibdi. Atsi saroyvanga 2 kumush tangi berib, uningga qarab qo'ying. Otiq chiqimi bor bo'lsa, qaytishimni to'layman, debdi. Hazreti İsa yeliq ustozdan: "Sizcha bu 3 odam ichida qaysisi qaroqchilarga yo'liqqan yilqi kishiga qo'shindorchilikni yetkazgan?" deb so'radi. Uningga mehribonlik qilgan yilqi kishi deb javob berdi u. "Undaq bo'lsa, sizmi berib, boshqalarga shundoq qiling", dedi Hazreti İsa uningga. Hazreti İsa shogirdlar bilan birga safarini davomlashtirib bir yeziga keldi. U yerda Marta ismli bir ayol uni uyiga taklif qildi. Martaning Maryam ismli bir singlisi bor edi. U Hazreti İsa'ning oyog'i tarafga o'ltirib, ta'limini anglavatdi. Uydagi ishlarning ko'pligidan paypitak bo'lib yurgan Marta Hazreti İsa'ning oldiga kelib, "Hey Rabbim, singlim Maryam shuncha ko'p ishlarni menga tashlavatdi. Uni menga yordamlashtirgaysiz", dedi. Biroq Hazreti İsa uningga mundaq javob berdi: "Ey Marta, sen ziyoda ishlarga bosh qotirib, ovora bo'lib yuriyotsan. Biroq birla muhim ish bor. Maryam shu yaxshi ishni tanlab oldi. Buni hech kim uningdan tortib ola olmaydi." 11-bob. Bir kuni Hazreti İsa bir yerda duo qilyotdi. Duo oyoqlashgandan keyin shogirdlardan biri uningga: "Ey Rabbim, Yahyo payg'ambar o'z shogirdlariga o'rgatganidek, sizmi bizga duo qilishni o'rgatib qo'ysingiz", dedi. Hazreti İsa javob berib mundaq dedi: "Duo qilganinglarda mundaq denglar: Ey otimiz, sening noming ulug'lang'ay. Podsholig'ing yer yuzidamu namoyon bo'lg'ay. Kundilik yemakligimizni bergaysan. Bizga gunoh qilgan har kimni kechirgunimizdek, senmu gunohlarimizni kechirgaysan. Bizni ozdirishlardan saqlab qolgaysan." Hazreti İsa sözünü davom qilib shogirdlarga mundaq dedi: "Agar yerim kechida do'stingni uyiga berib, birodar, menga 3 non beribdi. Uyimga bir do'stim safar bilan kelgan edi. Uyda uni kutgidek bir narsa qolmabdi desang, do'sting uyining ichida turib, meni ovar qilma, ishik taqoqliq, bolalar hammamiz yetib qoldik, xafa bo'lma", deb javob berishi mumkinmi? Yo'q. U do'stning yuzini qilmagan taqdirdimi? Sening tortinmasdan qayta yolvorishning vajidan bo'lsa-mu, o'rnidan turib, so'rgan narsangni cho'qim beridi. Shuningga o'xshash, sizlar duo qilib tilanglar. Xudo
Tiliginglarni beridi. İzdanglar, topsizlar. Ishni qiqinglar, echilidi. Chunki tilaganlar cho'qim erishidi. İzdiganlar cho'qim topidi. Ishni qaqqanlarga eshik cho'qim echilidi. Sizlar beliq talab qilgan o'g'linglarga yilon beratdinglarmi? Tuxum talab qilsa, chayon beratdinglarmi? Gunohkor bo'lgan sizlar farzandlaringlarga yaxshi narsalarni berishni bilgan yerda, arishdiki otanglar tilaganlarga muqaddas ruhini iltifot qilmasmi? Bir kuni Hazreti İsa bir odamni gochi qilib qo'ygan jinni uning tenidan haydab chiqardi. Shuning bilan gocha zuvonga keldi. Ko'pchilik buningga intayin hayron bo'lishdi. Biroq ba'zi kishilar u jinlarni ularning boshlig'i bo'lgan shaytonga tayinib haydab yetidi dedi. Ya'ni ba'zilar uning Xudo tarafidan avatilganligini sinab beqish maqsadida uningdan bir karomat ko'rsatishni talab qildi. Ularning nima o'ylayotganligini bilgan Hazreti İsa mundoq dedi: Agar bir davlatdagilar ikki guruhga bo'linib so'qishsa, u davlat zavollikqa yuz tutadi. Bir oiladagilar o'zaro jidal mojaro qilishsa, u oilami vayron bo'ladi. Shuningga o'xshash shayton o'z boshqurishida bo'lgan jinlar bilan so'qishsa, uning podshohligi qandoqmi puttirab tura olsin. Sizlar meni jinlarni shaytonga tayinib haydaydikan deysizlar. Agar darvaqa shundoq bo'lsa, sizlarning agash kuchlaringlar jinlarni haydashda kimga tayandi? Aytganlaringlarning xato ekanligini o'z agash kuchlaringlar dalillab berdi. Amaliyotda men Xudoning kuch qudratiga tayinib jinlarni haydab etdim. Bu Xudoning podshohligining oranglarda namoyon bo'lganligini isbotlaydi. Agar to'liq qurollangan kuchtungur shayton o'z uyini qo'g'dab tursa, uning mol-mulki bexatar bo'ladi. Lekin uningdan kuchtungur biri hujum qilib, uni yengsa, uning tayangan qorallarini tortib oladi va mol-mulklarini o'lja ilib, o'z odamlarga taqtib berdi. Men bilan bir yo'lda ma'mig'anlar manga qarshi turg'uchilardir. Manga yig'ib olishga yordam bermaganlar to'zvatuvchilardir. Jin biror odamning tenidan haydab etilgandan keyin qurg'oq dalalarni orlab chiqib turadigan joy izlaydi. Topolmagandan keyin ilgirki uyimga qaytay deydi. Shuning bilan jin u odamning teniga qaytib kelib, ilki odamning dilining pokisi tozalanib, ratlangan uydak bo'lib qolganligini bayqaydi-da, o'zidan battar 7 jinni boshlab kirib, billa turdi. Buning bilan ilki odamning keyingi holi burunqidanmi yomonlashib ketdi. Hazreti İsa bu gaplarni qilayotganda, ko'pchilik orasida bir ayol yuqori ovozda: "Sizni tug'ib, beqib cho'ng qilgan ayol naqadar baxtli-a?" dedi. Xudoning so'zini anglab, uningga itoat qiladigan kishi uningdanmi baxtlik, dedi Hazreti İsa. Shu chaqda Hazreti İsa'ning atrofiga nurg'un odam o'lishib olgan edi. U o'zidan karomat ko'rsatishni talab qilgan kishilarga mundoq dedi: Bu zamonning odamlari nima degan o'sal? Bular karomat ko'rsat deb turdi. Biroq sizlarga Yunus payg'ambarning karomatidan boshqa ko'rsatadigan ikkinchi karomat yo'q. Yunus payg'ambarda yuz bergan ishlar Ninavi shahridagi xalqqa bir mo'jizalik alomat bo'lganiga o'xshash. Menda inson o'g'lida yuz beradigan ishlarmi bu avlodga ya'ni shundoq mo'jizalik alomat bo'ladi. Qiyomat kuni Arabistondagi Shaba podshohligining ayol podshohi
o'rnidan turib, sizlarning ustinglardan shikoyat qiladi. Chunki u Podshoh Sulaymonning oqilona so'zlarini anglash uchun uzun yo'llarni besib kelgan. Mana, hozir bu yerda Podshoh Sulaymondanmi ulug'i bor. Qiyomat kuni Ninavi shahridagi xalqmi qo'pib, sizlarning ustinglardan shikoyat qiladi. Chunki ular Yunus payg'ambarning ta'limini anglab, yomon yo'ldan qaytgan. Biroq bu yerda Yunus payg'ambardanmi ulug' birisi sizlarni yomon yo'ldan qaytishga chaqirsa, quloq solmadinglar. Hech kim chiroqni yiqib, uni ko'rinmas yerga yoki dos ostiga yoshirib qo'ymaydi. Aksicha, uyga kirganlar aniq ko'ralsin deb, uni chiroqdonning ustiga qo'ydi, albatta. Sizlarning ko'zinglar teninglarning chirig'idir. Agar ko'zinglar yaxshi bo'lsa, ya'ni ko'zinglar Xudoda bo'lsa, butun vujudinglar yorug'lik bilan to'lidi. Agar ko'zinglar yomon bo'lsa, butun vujudinglarni qorong'ulik bosadi. Shuning uchun hoshyor bo'linglarki, vujudinglardagi yorug'lik emas, qorong'ulik bo'lmasin. Agar butun vujudinglar yorug'lik bilan to'lib, uningda qorong'ulikdan qancha asar bo'lmasa, xuddi nurliq chiroq sizlarni yo'rtib turgandek, hayotinglar butunlay yorug'likda bo'ladi. Hazreti Ayso so'zlarini oyoqlashtirgandan keyin bir parisi uni uyiga tamoq taklif qildi. Hazreti Ayso uyga kirib, dasturxonda o'ltirdi. Yelqi parisi uning tamoqdan ilgari qo'l yuvish dini qoidasini ado qilmaganligini ko'rib, intayin hayron bo'ldi. Hazreti Ayso uningga: "Sizlar parisilar, teshila pokiz yuyilgan chiniqqochlarga o'xshaysizlar. Qo'llaringlarni yaxshi yuysizlar, biroq ichinglar ochko'zlik va yomonlik bilan to'lgan. Hey nodonlar, teshini yaratgan Xudo ichiga qarab hisob olmasmi? Shunga kambag'allarga ko'ngil bo'lib, o'zinglar ochko'zlik bilan besib yotgan ta'luqotlaringlarni ehtiyojli bo'lganlarga beringlar. Shu chog'dilar ichinglar ham teshinglar pok bo'ladi. Holinglarga voy, ey farislar! Sizlar hatto yolpuz, suzab qatorliq dori darmonlarning 10dan 1 ulushini Xudoga ataysizlar-yu, biroq haqqoniylik va Xudoga bo'lgan muhabbatga sal qaraysizlar. Oldi bilan bu ishlarni o'rindishinglar kerak. Boshqa ishlarga kelsak, ularg'imi sal qarashqa bo'lmaydi. Holinglarga voy, ey parislar! Sizlar ibodatxonada alohida o'rinda o'ltirishqa, bozorlarda boshqalarning o'zinglarga salom berib, hurmatlishiga amroq. Sizlarga voy! Sizlar xuddi kishilar o'tib ketib, dastlab cheribmi sezolmaydigan, sesib ketgan qabrsiz yerlikka o'xshaysizlar, dedi. Ma'lum bir Tavrat ustozi Hazreti Aysoga: "Ustoz, bu so'zlaringiz bizga haqorat bo'ldi", dedi. Hazreti Ayso uningga mundoq javob berdi: "Sizlarga voy, ey Tavrat ustozlari! Sizlar qattiq diniy qoidalar orqali ko'targili bo'lmaydigan ig'ir yuklarni boshqalarning zimmasiga yuklaysizlar-yu, o'zinglar biror barmog'inglarni midirtib qo'ymaysizlar. Sizlarga voy! Sizlar ota-bobolaringlar o'ltirgan payg'ambarlarning obidlarini chiroyli yosidinglar. Bu sizlarning ota-bobonglarning qilmishlarini yo'qlig'inglardan darak beradi. Chunki ular payg'ambarlarni o'ltirgan bo'lsa,
sizlar u payg'ambarlarning qabrlarini yasab turib, ularga ishonmadinglar. Shuning uchun Xudo o'zining donoligi bilan mundaq degan: men ularga payg'ambar va elchilarimni avatman. Ba'zilari ular tarafidan o'ltirildi. Ba'zilari ularning ziyonkashligiga uchraydi. Shuning uchun olam opirdi bo'lgandan buyonki payg'ambarlarni o'ltirish gunohlarining hammasiga, ya'ni Hobilning o'ltirilishidan tortib toki ruhoniy Zakariyaning markaziy ibodatxonadagi muqaddas joy bilan qurbonlik supisining oralig'ida o'ltirilishgacha bo'lgan qon qarzlarning hammasiga mushu zamonning odamlari javobgar bo'ladi. Shundaq, bularning hammasi uchun sizlar jazoga tortilasizlar. Holinglarga voy, ey Tavrat ustozlari! Haqiqat g'azisining oshquchini qo'linglarga elib, o'zinglar uning ichiga kirmadinglar. Hatto kirishni xohlaganlarnimi kirgizmadinglar. Hazrati Ayso u yerdan ketgandan keyin Tavrat ustozi bilan parislar uni qattiq so'kib, uningga qiyin savollarni qo'yib, so'zdan tutib elib, ziyonkashlik qilishga fursat kutishdi. 12 bob. Minglagan kishilar qisqa-qisqanchilikdan bir-birini dasavatgudak bo'lishib ketgan edi. Hazrati Ayso shogirdlariga qarab, sizlar farisiylarning eshitqusidan, ya'ni soxtapazligidan hoshyor bo'linglar. Chavsi chitga yeyilmaydigan hech qanday yoshirin ish, oshkorlanmaydigan hech qanday maxfiyatlik yo'qdir. Demak, sening maxfiy qilgan so'zlaringlar ochiq oshkora anglandi. Uyning ichida xufiyona pichirlashgan gaplaringlarmi 4 tomdan o'tib xalqi olamga pur ketidi, dedi. Hazrati Ayso yana mundaq dedi: do'stlar, jininglarni teninglardan judo qilishdan boshqa ziyonkashlik qo'ldan kamaydiganlardan qo'rqmanglar. Kimdan qo'rqish kerakligini ko'rsatib qo'yay. Jininglarni olgandan keyin do'zaxga tashlashga huquqli bo'lgan Xudodan qo'rqinglar. Qo'rqishga tegishligi ana shu. 5 qushqochni 2 tangaga setib olg'ili bo'lsa-mu, lekin ularning birini Xudo unutib qolgani yo'q. Hatto sizlarning har bir tal chechinglarningmi hisobi bor. Shundoq ekan, qo'rqmanglar. Chunki sizlar Xudo uchun nurg'ulg'an qushqochdinmi qimmatlikda. Ko'ngil qo'yib anglanglar, dedi Hazrati Ayso gapini davomlashtirib. Hozir ko'pchilik oldida meni e'tirof qilganlarni, keyin inson o'g'limi Xudoning farishlari oldida e'tirof qiladi. Biroq ko'pchilik oldida meni rad qilganlar Xudoning farishlari oldidami rad qilindi. Inson o'g'liga qarshi so'z qilganlar kechirimga erishalaydi. Biroq muqaddas ruhga kufrlik qilganlar kechirimga erishalmaydi. Sizlarni bu odam Hazrati Aysoga agashgan deb ibodatxonaga yoki hukmdorlarning oldiga elib berib so'roq tatqanda o'zimni qandoq aqilsam bo'la yoki nima desam bo'la deb andisha qilmanglar. Chunki nima deyishinglarni muqaddas ruh shu vaqtda sizlarga o'rgatadi. Ko'pchilik ichidan bir kishi Hazrati Aysoga: ustoz, akamga otimizning qolgan mirosdan menga tegishligini berishni buyursangiz, dedi. Birodar, kim menga sizlarning oranglarda qozilik qilish yoki mirosingni ayirib berish huquqini beribdi,
dedi Hazreti İsa onunğa. Keyin o ko'pchilikka, har xil ochko'zlikdan pahas bo'linglar va saqlaninglar. Chunki kishi har qancha boy bo'lib ketsa-mu, uning hayoti mol-mulkining ko'pligiga bog'liq emas, dedi. Hamda ularga mundaq bir tamsilni so'zlab berdi. Bir boyning yeri mol hosil beribdi. U ko'nglida bunchavala hosilni qo'ydigan yerim yo'q. Qanday qilishim kerak? To'g'ri, hozirgi omborlarimni buzib, kengaytib qurib, oshliq va boshqa mol-mulklarimni shu yerga qo'ymamdiman, deb o'ylabdi. U yana o'z-o'ziga, voy, sen nima degan baxtlik odam? Ko'p yil yetgudak mol-mulking bor. Yeb-ichib, turmushini xushal-xuram, rahat o'tkazmamsa, debdi. Lekin Xudo uningga, "Hey ahmoq, bugun kechila omonatni topshirsan. Undaqda to'plagan barliq boylig'ing endi kimga qala?" debdi. Hazrati İsa yakunlab mundaq dedi: "O'ziga boyliq to'plagan, ammo Xudoning nazarida boy bo'lmagan kishining oqibati mana shundoq bo'ladi." Ondan Hazrati İsa shogirdlarga mundaq dedi: "Shunga bilib qo'yinglarki, turmushinglarga keraklik yemak-ichmak yoki uchanglarga kiydigan kiyim-kechakdan g'am qilmanglar. Chunki hayotlik yemak-ichmakdan, tan kiyim-kechakdan ko'p azizdir. Qog'larni o'ylanglar. Ular termaydi, yig'maydi. Ularning ombor, iskilotlarimi yo'q. Xudo ularni osh qo'ymagan yerda sizlarning rizqinglarni cho'qim beradi. Chunki sizlar shu qushlardan ko'p aziz emasmi? Oranglarda qaysinglar g'am qayg'u bilan umringlarni kichikini uzartalaysizlar? Mana shunchalik kichik ishnimi qilolmasanglar, boshqa ishlar uchun g'am qilishinglarning nima hojati? Yavo gullarning qandoq o'sadiganligiga qarab beqinglar. Ular ishimi qilmaydi, kiyimmi tikmaydi. Lekin sizlarga shuni aytayki, hatto ulug' podsho Sulaymonning hashamatlik to'nlarimi bu yavo gullarning go'zalligiga teng kelamaydi. Ey ishonchi ojizlar! Dalodiki buguni ichilsa, etsi qurib, o'choqqa qolindigan ashu gulgiyog'larni oshuncha bezigan Xudo sizlarni texmu kindirmasmi? Shundoq ekan, yemak-ichmak, kiyim-kechak uchun boshqa tomanglar. Hech nimadan ansirmanglar. Bu dunyoning odamlari mana shu narsalar uchun izlanadi. Biroq arshdagi otanglar sizlarning bu narsaga muhtojliginglarni biladi. Shuning uchun sizlar Xudoning podsholigi haqida izlaninglar. U chaqda Xudo sizlarga mana bularning hammasini qo'shib taqdim qiladi. Qo'zlarim, qo'rqmanglar. Sizlar oz va ojiz bo'lsanglarmi, otanglar o'z podshohligidan sizlarningmi bahramand bo'lishinglarni loyiq ko'rdi. Mol-mulkinglarni setib, kambag'allarga sadaqa beringlar. O'zinglarga ufurmaydigan hamyon hozirlanglar. Shunda qilsanglar, o'g'ri olmaydigan, kuy yemaydigan joy, arishda g'azini to'plagan bo'lasizlar. Boylig'inglar qayerda bo'lsa, qalbinglarmi shu yerda bo'ladi. Xuddi belini ching bog'lab, chiroqlarini yondirib, xo'jayinning to'y ziyofatidan qaytib kelishni kutib turgan chaqaloqdek har doim tayyor turinglar. Xo'jayin kelib ishni qoqqanda, chakarlar darhol chiqib ishni ichishi kerak. Xo'jayin qaytib kelganda, chakarlarning o'yg'oq va tayyor turganligini ko'rsa, bu chakarlarning baxtidir.
Bilib qo'yinglar ki, buni ko'rgan xo'jayin chakarlarning xizmatida bo'lib, ularni dasturxonga o'tag'izib, shaxsan o'zi kutib oladi. Hatto xo'jayin yerim kechida yoki saharda kelsin, u chakarlarning uyg'oqligini ko'rsa, bu chakarlarning baxtidir. Bilib qo'yinglar-ki, agar uy egisi o'g'rining kechisi qachon kelganligini bilsa, o'g'rining uyga buzib kirishiga hargiz yo'l qo'ymaydi, albatta. Shuningga o'xshash, sizlarmu har doim tayyor turinglar. Chunki inson o'g'li sizlar o'ylamagan chog'da qaytib keladi. Ey Rabbim, bu tamsillarni bizga qartib aytdingizmi yoki ko'pchilikka qartibmi? Deb so'radi Petrus. Hazrati Ayso mundaq dedi: Kim ishonchlik va zirak chaqar bo'lsa, xo'jayin uni boshqa chaqarlar ustidan ko'zitib, xo'jayinning oziq-tulikini ularga vaqti-vaqtida taqsim qilib berishga qo'ydi. Xo'jayin sabrdan qaytib kelib, chaqirning shunchalik sadoqat bilan xizmat qilayotganini ko'rsa, bu chaqarning baxti. Bilib qo'yinglar-ki, xo'jayin uni butun tavliqotini boshqarishga qo'ydi. Lekin agar bu chaqar ko'nglida xo'jayinim kechib qaytib keladi deb boshqa ayol chaqarlarga nochilik qilsa va yeb ichib mast bo'lsa, xo'jayin kutilmagan bir kuni, o'ylamagan bir vaqtda qaytib kelib, uni urib, chol o'lik qilib, e'tiqodsizlar bilan o'xshash taqdirga duchor qiladi. Xo'jayinning nima talab qilganligini bilib turib, ruslanib turmagan va xo'jayinning deganini qilmagan chaqar qattiq tayoq yeydi. Biroq xo'jayinning talabini bilmay turib, tayoq yeyishga tegishli ishni qilgan chaqar yenigirak tayoq yeydi. Xudo kimga ko'p bersa, uningdan ko'p kutadi. Chunki kimga ko'p omonat qo'yilgan bo'lsa, uningdan talab qilindig'inimi ko'p bo'ladi. Men dunyoga o't yiqishga keldim. Bu o'tning yenib ketishini ne qadar orzu qilaman, ha? Men oldi bilan azobliq cho'mildirishdan o'tishim kerak. Bu cho'mildirish amalga oshqicha intoyin qiynalayotiman. Sizlar meni dunyoga tinchlik ilib keldimikin deb o'ylab qolmanglar. Men tinchlik emas, bo'linish ilib keldim. Buningdan keyin bir oiladikilar bir-birsiga qarshi turdi. U Aysoning agashkisi deb ota o'g'liga, o'g'il otasiga, ona qiziga, qiz onasiga, qaynoni keliniga, kelin qaynonasiga qarshi turdi. Hazrati Ayso ko'pchilikka yana mundaq dedi: Sizlar kun petish tarafda bulut ko'rinsa, yomg'ir yog'adi deysizlar. Janub tarafdan shamol chiqsa, havo isiydi deysizlar. Darvaqa shundoq bo'ladi. Hey soxtipazlar, sizlar osmon zaminning rangini tushuntiralaysizlar-yu, hozirning nima vaqt ekanligini tushuntirolmamsizlar. Nemining to'g'ri ekanligiga sizlar o'zinglar nemishqa hukm qilib boqmaysizlar. Agar biri ustinglardan arz qilib, sizlarni sotga elib bormoqchi bo'lsa, imkoniyatning boricha oldin ola, uning bilan yorishib olinglar. Bo'lmasa, u sizlarni sotchi bo'lsa, qarovulga topshirib, zindonga so'ltib etadi. Bilib qo'yinglarki, sizlarga qo'yilgan jarimonining bir tiynini qo'ymay to'limiguncha zindondan chiqolmaysizlar. 13-bob. Shu chog'da bir necha kishi kelib, Hazrati Aysoga bir qism galiliklarning markaziy ibodatxonada qurbonlik qilayotganida vali Pilatus tarafidan o'ldirilib, ularning qinining qurbonlikning qini bilan orlashib ketganligini aytdi.
Hazreti Aysa mundaq dedi. Bu jalilliklarning boshqa jalilliklardan ko'proq gunoyi bo'lganligi uchun shunchalik jafo chekdi deb qaramsizlar? Yo'q, undaq emas. Gunohlaringlarga tövbe qilmasanglar, sizlarmu ashuladek halok bo'lasizlar. Siloha mahallisidagi munar o'rilib tushganda, tegidi qilib o'lgan 18 kishini qandoq deysizlar? Ularni Yerusalimdagi boshqa kishilardanmi yomon deb qaramsizlar? Undaq emas. Bilib qo'yinglarki, gunohlaringlarga tövbe qilmasanglar, sizlarmu halok bo'lasizlar. Ondan Hazreti Aysa bu tamsilni so'zlab berdi. Bir kishining beg'ida bir tüp anjur darig'i bor ekan. U kishi bu daraxtdan meva kutibdi, lekin daraxt meva bermabdi. U kishi bog'vonga, "Qara, 3 yildan beri shuncha kutsam, bir talmo meva bermidi. Uni kesib et. Uning bu yerda ya egilib turishining nima hojati?" debdi. "Xo'jayin, yana 1 yil vaqt bering. Uning tüydagi to'plarni yumshatib, o'g'itlab boqay. Agar kelar yili meva bersa, tex yaxshi. Bermasa, kesib etayli", debdi bog'von. Bir dam ilish kuni Hazreti Aysa bir ibodatxonada kishilarga ta'lim beryotdi. U yerda u jin chaplashqili 18 yil bo'lgan bir ayolni ko'rdi. Bu ayolning beli bukilgan bo'lib, ruslanib tik tura olmaydi. Hazreti Aysa uni ko'rganda yeniga chaqirib, "Xonim, kesilingiz saqaydi", deb qo'lini uning uchiga qo'yib edi. Yilqi ayol darhol ruslanib tik turib, Xudoga matiya o'qidi. Hazreti Aysoning dam ilish kuni kesal saqayt qolg'ini ko'rgan ibodatxona mas'uli g'azab bilan ko'pchilikka, "Ish vaqtimiz 6 kun. Shifoliq izlaguvchilar dam ilish kunidan boshqa shu 6 kun ichida kelish kerak", dedi. Rabbimiz Ayso uningga mundaq javob berdi. "Ey soxtipazlar, dam ilish kuni o'küz va eshiginglarni o'qirdan yeshib, sug'org'ili ilib borsizlar-ku. Bu harakatinglarni ish deb hisoblamamsizlar? Ajdodimiz Ibrohimning avlodlaridan bo'lgan bu ayol 18 yildan beri shaytonning sirtimig'ida turibdi. Endi dam ilish kuni bo'lsa-mu, uni sirtmoqdan bo'shitvatsam yomon bo'ptimi?" Hazrati Aysoning bu so'zi raqiblarini xijolat qildi. Ko'pchilik bo'lsa, uning yaratgan ajoyib mo'jizalaridan xursand bo'ldi. Hazrati Ayso ta'lim berishni davomlashtirib mundaq dedi. "Xudoning podshohligi zodi qandoq? Men uni qandoq suratlab beray? U go'yo bir tal qichi urug'iga o'xshaydi. Garchi qichi urug'i kichik bo'lsa-mu, kishi uni terisa, o'sib yetilib ko'chat bo'ladi. Qushlar kelib uning shoxlarida uvlaydi. Uningdan boshqa Xudoning podshohligini nemiga o'xshatay? U xuddi xemi turishga o'xshaydi. Ayol xemi turishni bir xalta unga qo'shib yug'ursa, bu xemi turish butun xemirni bo'ldira oladi." Hazrati Ayso Yerusalimga ketib etib, nurg'un shahar yezlodin o'tkash, ta'lim berib bo'ldi. Biraylan uningdan, "Hey taqsir, qutqizilganlarning soni ozmi?" deb so'radi. Hazrati Ayso ko'pchilikka mundaq javob berdi. "Oz bo'lsin, ko'p bo'lsin, sizlar tor eshikdan kirishga tirishinglar. Chunki nurg'un kishilar bu eshikdan kiray deysimu, kirolmaydi. Uyning xo'jayini eshikni taqqan vaqtida sizlar tashqarida turib, 'Taqsir, ishni eching' deb ishni qaqsanglar, u 'Yo'q, ochmayman, chunki sizlarni tonimayman' deydi. Sizlar, biz siz bilan hamdostxon bo'lgan, sizmi bizning ko'chalarimizda ta'lim bergan desanglar, u sizlarga yana bir qitim, 'Sizlarni tonimayman, ko'zimdan yo'qlinglar, yomonlik qilg'uvchilar' deydi. Sizlar Ibrohim, Ishoq, Yoqub va barliq payg'ambarlarni
Xudoning podshohligi ichida o'zinglarni bo'lsa, sirtqi qo'g'ilib etilgan holda ko'kininglarda hasratda yig'lab, tishlaringlarni g'uchirlatisizlar. U chog'da dunyoning hamma joylaridan nurg'un Yahudi emaslarning davlatlaridinmi nurg'un kishilar kelishib, Xudoning podshohligida ham dasturxon bo'ladi. Shunda qilib, kaynidikilar oldiga o'tib, oldidikilar kaynida qoladi. Dal shu chog'da bir necha parislar Hazreti Aysoning oldiga kelib, bu yerdan boshqa joyga keting, Yerodxon sizni o'ltirmoqchi, dedi. Hazreti Ayso unumasdin, sizlar berib u tulkiga mening davomli chillarni haydaydiganligim va kasallarni saqaytirganligimni, uzun o'tmayla Yerusalimda vazifamni tamomlaydiganligimni danglar. Shundaq ekan, shu vaqtgacha yo'limni davomlashtirmasam bo'lmaydi. Chunki bir payg'ambar uchun ilib etganda, Yerusalimdan boshqa yerda o'ltirilish muvofiq emasdir. Ey Yerusalimliklar, payg'ambarlar va Xudo avatgan elchilarni chalma-kesa qilib o'ltirgan Yerusalimliklar, go'yo Mekiyon o'z jujilarini qanot ostiga olgandek, men sizlarni qancha qitim o'z qo'ynimga olmoqchi bo'ldim, lekin sizlar unimidinglar. Mana, endi Xudo ibodatxonanglardan ayrilib, sizlarni tashlab ketidi. Shuni bilib qo'yinglarki, sizlar Rabbimiz avatgan qutqizg'uchiga muborak bo'lsin deb menga ishonmaguncha meni qaytadan ko'rolmaysizlar, dedi. o'n to'rtinchi bob. Bir dam olish kuni Hazreti Ayso muhim bir parisi oqsoqolning uyiga tamoqqa bordi. Ba'zilar uni tutish qo'yida, uning so'z harakatlarini ko'zatdi. U yerda suluq ishchiq kesili giribtor bo'lgan bir odam bor edi. Hazreti Ayso u yerdagi Tavrat ustozlari va parisilardan Tavratda dam olish kuni kesal saqaytishga ruxsat qilinganmi yo'q deb so'radi. Biroq ular gap qilmadi. Hazreti Ayso bo'lsa, yilqi kesalga qo'lini tekkizib, saqaytib, yo'lga soldi. Ondan ko'pchilikka, balanglar yoki kalanglar quduqqa tushib ketsa, dam olish kuni demay, uni darhol tortib chiqarib olmamsizlar, dedi. Biroq hech kim Hazreti Aysoning bu savoliga javob berolmadi. Ba'zi mehmonlarning to'r tortishayotganligiga diqqat qilgan Hazreti Ayso ko'pchilikka tamsil bilan undaq dedi. Taklif bilan to'y ziyofatiga qatnashgan vaqtingizda to'rga chiqib olmang. Sizdinmi hurmatlik bir mehmon chaqirgan bo'lishi mumkin. U chaqda sahibxona sizga bu yoqqa o'rin bergaysiz deb qasa, intoyin xijolatchilikda pagoqqa tushishga majbur bo'lasiz. Lekin siz taklifga binoan kelib, pagoqda o'tirgan vaqtingizda sahibxona sizga do'stim, yuqoriga chiqing desa, mehmonlarning oldida obro'yingiz bo'ladi. Chunki Xudo o'zini ustun tutganni to'van qiladi. O'zini to'van tutganni ustun qiladi. Hazreti Ayso o'zini mehmonga chaqirgan sahibxonaga mundaq dedi. Mehmon chaqirganingizda do'st birodar, qarindosh, urug' tuqqan yoki boy qo'lim qo'shningizni chaqirmang. Undaqda ularning sizni chaqirib, odamgarchiligingizni qaytirib yetishiga to'g'ri keladi. Shuning uchun ziyofat bermoqchi bo'lsangiz, g'erib g'urva, meyib naka, oqsoq cho'loq, ko'r amallarni chaqiring. Buning bilan baxtli bo'lasiz. Chunki u kishilarning yaxshiligingizni qaytirish iqtidori yo'q. Lekin Xudo haqqoniy kishilarni qayta tirilganda bu yaxshiligingizni o'zi qaytiradi. Hazreti Ayso bilan bir dastonda o'tirganlarning biri bu so'zlarni anglab uningga:
Xudoning podshohligidagi ziyofatda o'tirdiganlar nemi degan baxtliga edi. Biroq Hazreti Ayso mundaq bir tamsilni so'zlab berdi. Bir kishi katta ziyofat hozirlab, nurg'un mehmon chaqiribdi. Dasturxon selingan kuni chokirni avatib, chaqirilgan mehmonlarga "Marhamat, hamma narsa tayyor bo'ldi" deb aytibdi. Biroq mehmonlar bormaslikqa bir-birlab bahona ko'rsatibdi. Birinchisi, "Men hali bir parcha yas etib olgan edim. Berib ko'rib kelmasam bo'lmaydi. Kechiring, bora olmayman" debdi. Yana biri, "Men 10 o'ks setib oldim. Hozir berib ko'zdan kechirib kelishim kerak. Kechirgaysiz, ziyofatga daxil bo'lamaydigan bo'ldim" debdi. Yana biraydan, "Men yangi uylangan, shunga bora olmayman" debdi. Chakar qaytib kelib, hamma ahvolni xo'jayiniga ma'lum qildi. Xo'jayin g'azablangan holda chakirga darhol shaharning cho'ng kichik ko'chalariga kirib, g'erib g'urva, meyib naka, ko'r ama, oqsoq cho'loqlarni yig'ib kel debdi. Uzun o'tmay chakar qaytib kelib, "Xo'jayin, buyrug'ingizni ado qildim. Yana bir muncha bo'sh o'rin bor" debdi. Yezdagi cho'ng kichik orqa ko'chlarni orlab, tapqan odamimni zo'rlab akilib, uyimni to'ldir. Chunki boshda chaqirilgan odamlarning hech qaysisini dasturxonimda o'tirg'izmayman debdi xo'jayin uningga. Nurg'ulg'an kishilar Hazreti Ayso bilan birga kelyotdi. Hazreti Ayso ularga qarab mundaq dedi: "Menga agashganlar meni ota-onasi, bola-chaqasi, ak-ukalari, ochi-singillari, hatto o'z jinidimmi aziz ko'misa, mening shogirdim bo'lishga loyiq emas. O'zining krestini yudib, menga agashmaganlarmi shogirdim bo'lishga loyiq emas. Agar oranglardagi biri munor samoqchi bo'lsa, oldi bilan bu qurilishni bitkizish uchun yetgudak pul bormi yo'q deb, qancha pul ketadiganligini inchga hisoblamay qolamdi. Unda qilmaganda, munorning asosini qurib qo'yib uni bitkizalmisa, buni ko'rganlar bu odam qurilishni boshlab qo'yib, oyig'ini chiqara olmadi deb zangli qilmay qolmaydi. Shuningga o'xshash, agar bir podshoning 10 ming kishilik qo'shini bo'lib, 20 ming kishilik qo'shinni boshlab kelayotgan ikkinchi bir podsho bilan urush qilib bormoqchi bo'lsa, u jazman oldi bilan o'z kuchini sinab, raqibiga taqobil turalaydigan yoki turolmaydiganligini mo'lchallab ko'rdi emasmi? Agar taqobil turamayman degan qarorga kelsa, dushman qo'shini texi yiroqdagi vaqtida elchi avatib, ular bilan tinchlik shartnomasi tuzishni o'tinidi. Shuningga o'xshash, qaysinglar bo'lsin, bo yo'qinglardan voz kechmasanglar, mening shogirdim bo'lolmaysizlar. Tuz yaxshi narsa. Biroq tuz o'z kuchidan qolsa, uni qandaq asliga keltirguli bo'ladi. Uni to'piga yoki o'g'itga selishqimi yarimay, tashlab etishga to'g'ri keladi. Bu so'zlarni qulg'inglarda chin tutinglar. 15-bob. Bojgirlar va boshqa gunohkor deb qaralganlar hamisha Hazreti Aysoning atrofiga olishib, uning ta'limini anglatdi. Farislar bilan Tavrat ustozlari g'o'dildishib, bu odam nemishqa doim gunohkorlarni qarshi oladi va ular bilan bir dasturxonda o'tirdi deyishdi. Shunga Hazreti Ayso bu haqda ularga mundaq bir tamsilni so'zlab berdi. Agar ishinglarda biraylarning 100 tuyoq qo'yi bo'lib, uningdan biri yo'qolib ketgan bo'lsa, u qandoq qiladi? U jazman qolgan 99 qo'yni o'tloqqa tashlab, heriqi yo'qolgan qo'yini tepilguncha izlaydi. Tepib olganda intayin xursand bo'lib, qo'yni mursiga ortib, uyga elib keladi. Ondan qo'lim qo'shna, yor birodarlarni chaqirib,
Ulağa, yo'qolgan qo'yimni tepib olganimga intayin xushalman. Tabriklayli, deydi. Mana shuningga o'xshash, to'g'ri qilgan bir gunohkor uchun bo'ladigan arishdiki xursandlik, to'g'ri qilishi hojatsiz bo'lgan 99 odil kishi uchun bo'ladigan arishdiki xursandlikdan cho'ng bo'ladi. Shuningga o'xshash, agar bir ayolning 10 dona qimmatli kumush tangisi bo'lib, uningdan birini yo'qotib qo'ysa, qanday qiladi? U jazman chiroqni yondirib, uyni supurib, toki tangi tepilguncha hamma yana zang qo'yib, oqtirib chiqadi. Navoda tepib olsa, xo'lim qo'shna, yor birodarlarini chaqirib, ularga yo'qotib qo'ygan tangamni tepib olganimga intayin xushalman, tabriklayli, deydi. Mana shuningga o'xshash, Xudoning farishtalarimi har bir gunohkorning to'g'ri qilgani uchun intayin xushal bo'ladi. Hazreti Ayso so'zni davomlashtirib mundaq dedi. Bir odamning 2 o'g'li bor ekan. Kichik o'g'li otasiga, "Ota, menga tegishli miroslarni hozirlab bergaysiz", debdi. Otasi mol-mulklarini 2 o'g'liga bo'lib berdi. Bir necha kundan keyin kichik o'g'li o'ziga tekkan mol-mulklarni yig'ishtirib, yiroq bir davlatga berib, u yerda mol dunyosini xolig'inicha buzib chechib, aysh-ishratlik turmush kechiribdi. Uning puli tugab, beshiga kun tushganda, dal u yerdimi eg'ir ocharchilik yuz beribdi. Shunga u qo'saq beqish uchun shu yerlik bir kishiga madkor bo'lishga majbur bo'libdi. U kishi uni o'z qo'rig'ida cho'shqa boqtiribdi. U cho'shqaga berilgan purchoq posti bilan qo'sqini to'ydirmoqchi bo'libdi, lekin unimi hech kim bermabdi. Keyin u ahliga kelib, otamning madkorlarining hammasining yemak ishmigi eshib turibdi. Men bo'lsam, bu yerda ochliqdan o'lamdiman. O'rnimdan turib, otamning oldiga berib, "Ota, men Xudoning oldidimi, sizning oldingizdami gunohkorman. Endi sizning o'g'lingiz bo'lishga loyiq emasman. Meni madkorlikqa qabul qilgaysiz, deyman", deb o'ylabdi. Shuning bilan u otasining oldiga qaytib beribdi. Otasi o'g'lini yiroqdan ko'rib, uningga ichi og'rib, oldiga yugurib chiqib, uni chin quchoqlab, so'yib ketibdi. O'g'li, "Ota, men Xudoning oldidami, sizning oldingizdami gunohkorman. Endi sizning o'g'lingiz bo'lishga loyiq emasman", debdi. Biroq otasi chakarlarga, "Darhol eng isil to'nni akilib, uningga kiydiringlar, qo'lga uzuk selinglar, putlarga oyoq kiydiringlar. Ondan rosa bodalgan to'poqni akilib so'yinglar. Uni ziyofat qilib kutib olayli. Chunki o'g'lim o'lib tirildi, yo'qolib tepildi", debdi. Buning bilan hammaylar xushal-xuram yeb ichishib, ko'ngil ichishibdi. Bu chaqda cho'ng o'g'li etizga ketgan ekan. U qaytib kelib etib, uyga yaqin kelganda nag'ma-navo ovozini anglabdi. U chakarlardan birini chaqirib, uningdan nima ish bo'lganligini so'rabdi. Chakar, "Iningiz qaytib keldi. Dadingiz uning tinch amon qaytib kelganligini ko'rib, bodalgan to'poqni so'ydi", debdi. Biroq cho'ng o'g'li intayin xafa bo'lib, uyga kirishni xohlamabdi. Otasi chiqib uni uyga kirishga undabdi. Lekin u otasiga, "Qarang sizni, men sizga shuncha yil quldak ishlab keldim. Buyruqlaringizga xiloflik qilmadim. Siz menga nima berdingiz? El og'inlarim bilan biror qitim o'ynab kulishga, biror o'g'loqmi so'yib berganingiz yo'q-ku. Lekin mol-mulklaringizni poyishiga buzib chechib, tugitib qaytib kelgan u o'g'lingizga bodalgan to'poqni so'yibsiz", debdi. "Ey o'g'lim, sen doim mening yenimda. Mening borlig'im seninki. Lekin sening ining o'lib tirildi, yo'qolib tepildi. Uni
ziyofat qilib kutilishimizga tegishlik, debdi otasi uningga. 16 bob. Hazreti Ayso shogirdlarga mundaq dedi. Bir boyning bir xo'jadori boy ekan. Birisi boyga, bu xo'jadoringiz mol mulkingizni buzib chashdi, deb shikoyat qildi. Boy xo'jadorni chaqirib uningga, mening anglaganlarim qandoq gap? Endi xizmatdan bo'shatilasan. Hisob kitobni topshu, debdi. Yilqi xo'jador ichida, xo'jayinim meni xizmatdan bo'shatiratsa, bundan keyin qandoq qilarman? Etizli ishlashga kuchim yo'q. Tilamchilik qilay desam, nomus qilaman. Rost. Ishsiz qolgan vaqtimda kishilarning meni uylarida turg'izishi uchun qandoq qilish kerakligini bilaman, deb o'ylabdi. Shuning bilan u xo'jayiniga qarzdorlarni bir-birlab chaqirib kelib, birinchisidan, xo'jayinimga qanchalik qarz bo'lding, deb so'rabdi. 100 ton zaytun yig'i, deb javob berdi u. Xo'jador, mana bu sening hisobot daftaring. Darhol o'ltirib 50 ga o'zgartib et, debdi. U yana biridan, sanchu qanchalik qarz bo'lding, deb so'rabdi. 1000 tag'a bug'doy, deb javob berdi u. Xo'jador uningga, mana bu sening hisobot daftaring. 800 ga o'zgartib et, debdi. Boy bu ishni bilgandan keyin bu samimiyatsiz xo'jadorining zirakligiga qoyil bo'ldi. Chunki u o'z kelgusini o'ylab tayyorlik qilgan ekan. Darvaqa bu dunyoning imonsiz odamlari o'z manfaatiga kelganda Xudoning yo'qligida yashaydigan odamlardan zirak. Shunga o'z boylig'inglar bilan yordamga muhtoj bo'lganlarga yordam berib, ularni do'st tutinglar. Unda qilsanglar, boylik tugaganda boqi dunyoda kutib olinsizlar. Kichik ishlarda ishonchli bo'lgan kishi cho'ng ishlardimi ishonchli bo'ladi. Kichik ishlarda ishonchsiz bo'lgan kishi cho'ng ishlardimi ishonchsiz bo'ladi. Agar sizlar bu dunyodagi boyliklarni bir taraf qilishda samimiyatsiz bo'lsanglar, Xudo qandoqmi jannatdagi haqiqiy boylikni sizlarga ato qilsin. Agar sizlar boshqalarning narsalariga qaro sonsanglar, o'z nesiminglarni sizlarga kim bersin? Ikki xo'jayinga xizmat qila oladigan hech qanday chakar yo'q. U yoki buni yomon ko'rib, uni yaxshi ko'radi. Yoki buningga e'tibor berib, uningga sal qaraydi. Shuningga o'xshash, sening bir vaqtda ham Xudoning, ham mol dunyoning quli bo'lishinglar mumkin emas. Bu so'zlarni anglagan pulga amroq parislar Hazreti Aysoni masxara qilishdi. Hazreti Ayso ularga mundaq dedi: sizlar kishilarning oldida o'zinglarni oliyjanob qilib ko'rsatsizlar. Lekin Xudo ko'nglinglarni yaxshi biladi. İnsanlarning qadrlaydigini Xudoning nazarida yirkinchlikdir. Yahyo payg'ambarning zamonigacha Tavrat qonuni va payg'ambarlarning ta'limotlari sizlarga yetakchi edi. Biroq Yahyo kelgandan beri Xudoning podshohligi to'g'risidagi xush xabar taqalmoqda va nurg'un odam tirmishib uningga kirmoqda. Holbuki bu Tavrat qonuni inovatsiz deganlik emas. Aksicha, osmon zemin yo'qolsa-mu, Tavrat qonunining bir chekitimi bekor qilinmaydi, dedi. Hazreti Ayso yana, ayolini taloq qilib, boshqa birini amriga olgan kishi zina qilgan bo'ladi. Taloq qilingan ayolni amriga ilishmi zina qilganlik bo'ladi, dedi. Hazreti Ayso mundaq dedi: burunlarda doim hashamatli kiyimlarni kiyib, ishratli turmush kechiradigan bir boy o'tgan ekan. Yana butun a'zoyini jarohat besib ketgan Lazar ismli
bir tilamchimi bor ekan. Kishilar uni boyning dasturxonidan oshgan narsalarni terib yeb, jon boqsin deb, hamisha uni boyning eshik oldiga akilib qo'ydi ekan. U yerda yotganida hatto itlar kelib, uning yorilarini yalaydi ekan. Keyin bu tilamchi o'lib ketibdi. Farishtalar uni jannatga elib kirib, ajdodimiz Ibrohimning yeniga opiribdi. Uningdan keyin boymi o'lib, yerlikka qo'yilibdi. U yer ostida qattiq azob chekibdi. U beshini ko'tarib, yiroq bir joyda ajdodimiz Ibrohimni va uning yendiki Lazarni ko'rib, "Ey bovam Ibrohim, menga rahim qilg'aysan. Lazarni avatkaysan. U barmog'ining uchi bilan suv temitib, tilimni namdab qo'yg'ay. Chunki men bu o't yalqonining ichida intayin azoblanayotman," deb vaqirabdi. "Ey o'g'lim," debdi ajdodimiz Ibrohim, "hayot vaqtingda halovatni yetkichi ko'rding'u. Lazar bo'lsa, hamma jafoni tatdi. Endi u bu yerda rohat ko'ryotdi. Sen bo'lsang, azoblanyapsan. Uning ustiga ikkimizning orasini tegi yo'q hang ayirib turdi. Shunga bu yerdan sen tug'an yerga berishmi mumkin emas. U yerdan bu yerga kelishmi mumkin emas." Boy mundaq debdi: "Ey bova, undoq bo'lsa, Lazarni otamning uyiga avatishingizni o'tinaman. U yerda mening 5 qardishim bor. Ularning bu azob oqibatligiga kelmasligi uchun ularni ogohlantirib qo'ysin. Qarindoshlarimga Musa va boshqa payg'ambarlarning ogohlantirilishlari bor. Ular shuni anglasin," debdi ajdodimiz Ibrohim. "Ey bovam Ibrohim," debdi boy, "bu kupoyi qilmaydi. Ular bek tersa. Agar o'lgan bir odam tirilib, ularning oldiga borsa, ular tavba qilib, to'g'ri yo'lga mang'atdi." Lekin ajdodimiz Ibrohim uningga: "Ular Musa va boshqa payg'ambarning so'zini anglamasa, o'lgan odam tirilsimi, ishonmaydi," debdi. 17-bob. Hazreti Ayso shogirdlarga mundaq dedi: "Kishilarni gunoh sodir qildiradigan sabablarning bo'lishi muqarrar. Lekin bu sabablarni paydo qilganlarning holiga voy. Bundaq odamning bo'yniga yo'g'on tugman teshi esilgan holda dengizga tashlab yetilgini afzal. Chunki bu jazo manga yengidan ishonganlarning birini ozdurgan kishiga berildigan jazodan yaxshiroq. Shunga sizlarmu nima qilayotganinglarga paxas bo'linglar. Biroq qarindishinglar gunoh qilgan bo'lsa, nasihat qilinglar. U tavba qilsa, uni kechirim qilinglar. Mubodo u bir kun ichida sizlarga 7 qitim gunoh sodir qilib, har qitim kelib tavba qilsa, gunohlarining hammasini kechirim qilinglar." 12 shogirdi Hazreti Aysoga: "E'tiqodimizni kuchaytgaysiz," deyishdi. Hazreti Ayso ularga mundaq dedi: "Sizlarda qichi urug'i deb cho'nglikda bo'lsa-mu, e'tiqod bo'lsidi, u ujmi darg'iga yildizingdan qo'mirilib dengizga ko'sh desanglar, u sizlarga bo'ysunib dengizga ko'chgan bo'ladi. Agar ma'lum biringlarning tirikchilik qiladigan yoki qo'y boqadigan qulinglar bo'lib, u qo'riqdan qaytib kelganda tezroq kelib tomog'ingni yavol dersizlarmi? Yo'q, balki uningga tartuqni tot, avval kechki tomoq tayyorlab, meni g'izolantirg'in, ondin berib tomog'ingni ye deysizlar. Qulinglar buyrug'inglarni bajo keltirsa, uningga rahmat aytamsizlar. Cho'qim
etmaysizlar. Sizlarmi shuningga o'xshash, Xudo buyurgan har qanday bir ishni o'rindig'inglarda, biz arzimas qullaring, faqat o'z vazifamizni o'rindidik, denglar. Hazreti Ayso Yerusalimga berish safarida Samariya bilan Galiliya o'lkalari chegirlinadigan rayonlardan o'tib ketib etib, bir yezga kirganida uning oldiga Mahav kesli giribtor bo'lgan 10 odam keldi. Ular napoq bo'g'ashqa yaqin kelmay, yiroqda to'xtab, "Hey, ustozimiz Ayso, bizga rahim qilg'aysiz", deb vaqirdi. Hazreti Ayso ularni ko'rib, "Ruhaniylarga berib ko'rininglar, sizlarning amdi paqlanğıninglarni tekshirsin", dedi. Ular yo'lda ketayotganda Mahavdan saqaydi. Ularning ichida biraylan o'zining saqayib ketganligini ko'rib, darhol yuqori ovoz bilan Xudoga madhiya o'qib, kayniga qaytdi va Hazrati Aysoning oyog'iga yiqilib tashakkur etdi. Bu odam Yahudilar yomon ko'radigan Samariyaliklardan edi. Hazrati Ayso buni ko'rib turganlarga, "Saqayganlar 10 odam emasmidi? Qolgan 9 aylan qani? Yahudi bo'lmagan bu Samariyalikdan boshqa Xudoga shukr etadigan kishi yo'qmi?" dedi. Ondan Hazrati Ayso hilqi odamga, "O'rningdan tur, ketgin. Menga ishonganliging uchun Xudo seni saqaytdi", dedi. Ba'zi farisilar Hazrati Aysodan Xudoning podshohligining qachon namoyon bo'lganligini so'radi. Hazrati Ayso ularga mundaq javob berdi: "Xudoning podshohligining namoyon bo'lishi ko'z bilan ko'gili bo'ladigan ish emas. Qaranglar, u mana bu yerda yoki u yerda deb hech kim deyolmaydi. Chunki Xudoning podshohligi dilinglardadir." Keyin shogirdlarga yana mundaq dedi: "Shundoq kunlar keladiki, sizlar mening, ya'ni inson o'g'lining qaytib kelib, hukm suradigan kunlarining birarsini ko'rishga tashno bo'lasizlar. Ammo ko'rolmaysizlar. Ba'zilar sizlarga, qaranglar, qutquzuvchi u yerda yoki qaranglar, u bu yerda desa, chiqib qarmanglar va ularning kaynidan yugurmanglar. Chunki chaqmoq chiqib, osmonni bu chetidan u chetigacha qandoq yo'ritgan bo'lsa, inson o'g'lining yetib keladigan kunimi shundoq bo'ladi. Lekin u avval nurg'un azob oqibatlarni tortishi va bu avlod Yahudilar tarafidan rad qilinishi kerak. Nuh payg'ambarning zamonida qandoq bo'lgan bo'lsa, inson o'g'lining keladigan zamonidimi shundoq bo'ladi. U zamonning kishilari Nuh payg'ambar kemiga o'tirgan kungacha bahramon yeb ichib, o'lik o'choqliq bo'lib kelgan edi. Tuyuqsizla to'pon kelib, kemiga tushmaganlarning hammasini halok qildi. Ya'ni shuningdek, ajdodimiz Ibrohimning jiyani Lutning zamonidimi kishilar bahramon yeb ichib, so'da setiq qilib, teriqchilik qiladi va uylarni solatdi. Lekin Lut Sodom shahridan ayrilgan kuni osmondan o't bilan gungut yig'ib, Sodom shahridagilarning hammasini ko'ydirib halok qildi. İnson o'g'lining qaytib keladigan kunimi ana shundoq bo'ladi. U kuni o'g'zidikilar uydagi narsa keraklarini olmay qochsin. Etizlarda ishlayotganlarmi mol mulklarni elilishi uchun uyga qaytmay kechib ketsin. Lutning ayolining mol mulkiga ko'zi qiymay kayniga qarab tosh tuzga aylanib qolganligi esinglarda bo'lsin. Chunki o'zi uchunla yashaydiganlar aksicha hayotidan mahrum bo'ladi. Biroq o'z xohishidan voz kechib, mening uchun yashaydiganlar hayotini saqlay oladi. Bilib qo'yinglarki, men qaytib keladigan kecha bir o'rinda yotgan ikki kishining biri qoldirilib, yana biri arshga elib ketiladi.
tugman teshi bilan un tatiyotgan ikki ayolning biri qoldirilib, yana biri arshga elib ketildi. Etizdagi ikki kishidan biri elib ketilib, yana biri qoldirildi. Ey Rabbimiz, bu vaqalar qayerda yuz berdi? Deb so'radi shogirdlar. Jasad qayerda bo'lsa, quzg'unlar shu yerga to'plandi, deb javob berdi Hazrati Ayso. 18-bob. Hazrati Ayso shogirdlarga bo'shashmasdan hamisha duo qilib turish kerakligi to'g'risida yana bir tamsil so'zlab berdi. Ma'lum shaharda bir qozi bor ekan. U Xudodanmi qo'rqmaydi ekan. Odamlarni hurmat qilmaydi ekan. Shu shahardagi bir tul ayol hamisha uning oldiga berib, birsi menga uvol qildi. Siz odil hukm chiqarib, menga atidorchilik qilsangiz, deb talab qildi. Lekin qozi bu ishni bak kanib so'raveribdi. Biroq keyin ichida men Xudodan qo'rqmayman. Odamlarni hurmat qilmayman. Lekin bu tul ayol doim ishigim oldindan ketmay meni zehtirvatdi. Uningdan qutulish uchun hal dardini anglab, dardiga yetkinim tuzib o'xshaydi, deb o'ylabdi. Rabbimiz Ayso tamsilni tushuntirib mundoq dedi. Bu adolatsiz qozining so'zlaridan savoq ininglar. Bir adolatsiz qozi shundoq qilgan yerda Xudo o'zining kech-kunduz yordam tilagan bandalarining dardiga yetmasmi? Ularga qildigan shafoatini kechiktirarmi? Yo'q. Aksicha, Xudo jazman tezdan ularning holiga yetidi. Darvaqa, inson o'g'li osmondan qaytib kelganda, yer yuzidan o'ziga ishondiganlarni topalarmi? Hazrati Ayso o'zlarini adolatchi davilib, boshqalarni ko'zga ilmaydigan kishilarga qartib, yana bir tamsil etdi. Ikki kishi duo qilish uchun markaziy ibodatxonaga beribdi. Ularning biri Parisi, yana biri bojgir ekan. Parisi xalqning oldi o'rtirib, mag'rurona holda: "Ey Xudo, mening boshqalardek aldamchi, gunohkor, zinaxo'rlardan bo'lib qolmaganimga, bo'libmi bu bojgir o'xshmonimga shukr. Men har haftada 2 kun ro'za tutaman va butun ish haqimning 1/10 ulushini Xudo yo'lida sadaqa qilaman", deb duo qildi. Biroq elqi bojgir boshqalardan yer holda ibodatxonning bir bulungda turib, beshini ko'tarib osmonga qarashqimi jur'at qila olmay, mayishlangan holda maydisiga urib: "Ey Xudoyim, men gunohkor, menga rahim qilg'aysan", debdi. Anglab qo'yinglarki, Xudoning nazarida bu ikkilandin elqi Parisi emas, balki bojgir kechirimga erishib uyga qaytibdi. Chunki Xudo o'zini ustun tutganni tövan qiladi. O'zini tövan tutganni ustun qiladi. Qo'lini tegizib baxtilsin deb kishilar kichik bolalarni Hazrati Aysoning oldiga elib keldi. Buni ko'rgan shogirdlar ularni aybladi. Lekin Hazrati Ayso bolalarni chaqirib: "Bolalar oldimga kelsin. Ularni to'smanglar. Chunki Xudoning podshohligiga kirdiganlar dal mushularga o'xshashlardir. Bilib qo'yinglarki, kim Xudoning podshohligini sabiy bolalardek qabul qilmasa, buningga hargiz kirolmaydi", dedi. Yahudiylarning boshliqlaridan bo'lgan bir boy Hazrati Aysodan: "Yaxshi ustoz, men qanday qilsam mangulik hayotga erishiman?" deb so'radi. "Meni nimishqa yaxshi deysiz?" dedi Hazrati Ayso. "Yegona Xudodan boshqa yaxshi yo'q.
siz Tevrat'ta buyurulgan zina qilma, qotillik qilma, o'g'rilik qilma, yolg'on guvohlik berma, ota-onangni hurmat qil degan farzlarni ado qiling. Bularga kichigimdan tortib amal qilib kelyapman, deb javob berdi hilqi kishi. Bu gapni anglagan Hazreti Ayso uningga yana mundoq dedi: sizda qilishga tegishlik yana bir ish kam. Bütün mol mulkingizni setib, pulini kambag'allarga bering. Shunda qilsangiz, erishda g'aziningiz bo'ladi. Ondan kelib, menga agishing. Yilqi kishi bu gapni anglab, ko'ngli intayin bearom bo'ldi. Chunki u nihoyat boy edi. Bu holni ko'rgan Hazreti Ayso, mol dunyosi ko'plarning Xudoning podshohligiga kirishi nemi degan tasa? Ularning Xudoning podshohligiga kirishi to'gining yengni to'shigidan o'tishidimi tas ekan, dedi. Buni anglaganlar, undaqda kim qutqizishga erishalaydi, deyishdi. İnsanlar qodir bo'lmaganga Xudo qodirdir, dedi Hazreti Ayso. Bu chaqda Petrus, mana biz borlig'imizni tashlab sizga agashdik. Sizcha biz qutqizilamdik, dedi. Bilib qo'yinglarki, Xudoning podshohligini deb uyi, ayoli, oq-fuqlari, ota-onasi yoki boljoqlardan voz kechganlarning hammasi ham bu dunyoda haslab ko'p boyliqqa, ham u dunyoda mangulik hayotga erishdi, dedi Hazreti Ayso javob berib. Hazreti Ayso 12 shogirdini bir chetga tortib, ularga, mana biz hozir Yerusalimga ketyapmiz. Payg'ambarlarning, inson o'g'li to'g'riliq yozganlarining hammasi shu yerda amalga oshirildi. U Rimliklarning qo'liga topshirildi. Ular uni masxara qilib, haqoratlaydi, yuziga tukirdi va uni qamchilaydi, o'ltirdi. Lekin u 3-kuni qayta tirildi, dedi. Biroq shogirdlari Hazreti Aysoning so'zlaridan hech nima tushunolmadi. Chunki bu so'zlarning ma'nosi qasddan yoshirilgan bo'lib, ular Hazreti Aysoning nima demoqchi bo'lganini bilolmadi. Hazreti Ayso Erixa shahriga yaqin kelganda bir qarg'u yo'l bo'yida o'ltirib tilamchilik qilyotdi. U bu yerdan o'tib ketayotgan ko'pchilikning ovozini anglab, nima vaqa bo'lganligini surishtirdi. Biri uningga, "Nosiralik Ayso bu yerdan o'tib ketyotdi", deb uqtirdi. "Hey, podsho Davudning avlodi Ayso, menga rahim qilg'aysiz", deb vaqirab ketdi u. Hazreti Aysoning oldiga kelayotgan kishilar tilamchini ayblab, uning un chiqarmasligini aytdi. Lekin u, "Hey, podsho Davudning avlodi, menga rahim qilg'aysiz", deb texmi qattiq vaqirdi. Hazreti Ayso qadimini to'xtatib, qarg'uni oldiga akilishni buyurdi. Qarg'u yaqin kelganda Hazreti Ayso uningdan, "Mendan nima talab qilasan?" deb so'radi. "Ey Rabbim, ko'zimning ochilishini talab qilaman", dedi qarg'u. "Ko'zlaring ochildi. Menga bog'ligan ishonching seni saqaytdi", dedi Hazreti Ayso uningga. Qarg'uning ko'zi shu an ochilib, Hazreti Aysoga agishib, yo'l bo'yi Xudoga shukr etib mangdi. Bu ishni ko'rgan xaloyiqmi Xudoni madhiyalab mangdi. 19. bob. Hazreti Ayso Erixa shahriga kirib o'tib ketmoqchi bo'ldi. U yerda Zakay ismli bir boshqarlar boshlig'i bo'lib, u nihoyat boy edi. U Hazreti Aysoning qanday odam ekanligini ko'rishni orzu qiladi. Lekin bo'yi paka bo'lg'ashqa, kishilar to'pi ichidan uni ko'rolmadi. Shunga u yugurib xaloyiqning oldiga o'tib,
bir tüp üzümü dərgiga chiqib oldi. Chunki Hazreti Aysa bu yo'ldan o'tadi. Hazreti Aysa u yerga kelganda beshini ko'tarib Zakayga qarab, "Zakay, chopsan chish. Bugun men cho'qim sening uyingda qo'naman", dedi. Zakay darhol tushib, intayin xushal bo'lgan holda Hazreti Aysoni uyiga opirib mehmon qildi. Buni ko'rgan jamoat, "Bu odam gunohkorning uyida mehmon bo'ldi", deb g'o'dilishib ketdi. Zakay o'rnidan turib, Rabbimiz Aysoga, "Yo Rabbim, men mol-mulkimning yerimini kambag'allarga ulashtirib beraman. Agar men biror kishini aldab, haqini yavagan bo'lsam, uningga to'tatsa qatlab qaytiraman", dedi. Bugun bu odam qutqizildi. Chunki u e'tiqod bilan o'zining Ibrohimning farzandi ekanligini ko'rsatdi. Inson o'g'li uningga o'xshash ozg'on odamlarni izlab qutqizg'ili keldi, dedi Hazreti Ayso. U chog'da Hazreti Ayso poytaxt Yerusalimga yetib kelishga ozli qolganligi uchun jamoat xato oldi. Uning Xudoning podshohligini tiklishiga oz qoldi deb qaraydi. Biroq Hazreti Ayso ularga mundaq bir tamsilni aytib berdi. Bir oq so'ngak podshohlik taxtiga ega bo'lib kelish uchun yiroq bir yerga qarab yo'lga chiqibdi. Yo'lga chiqishdan ilgari 10 chaqirni oldiga chaqirib, har biriga birdan tilla berib, "Men qaytib kelguncha buning bilan tijorat qilinglar. Qani, qanchalik pul topdikansizlarkin", debdi. Biroq yurtidagilar bu oq so'ngakka o'sh bo'g'ashqa, kaynidan odam avatib, "Bu odamning bizga podsho bo'lishini xohlamaymiz", debdi. Oq so'ngak podsho bo'lib qaytib kelgandan keyin darhol ilqi chaqarlarni chaqirib, har qaysisining o'qat qilib, qanchalik pul topganligini bilmoqchi bo'libdi. Boshda kelgini, "Xo'jayin, men siz bergan tillani ishlatib 10 tilla topdim", debdi. "Nihoyat yaxshi, sen yaxshi chaqar ekansan. Men sana havola qilgan kichikina ishda ishonchli bo'lib chiqqanliging uchun men seni 10 shaharni boshqarishga tayinlayman", debdi xo'jayin. Ikkinchi chaqar kelib, "Xo'jayin, men siz bergan tillani ishlatib 5 tilla topdim", debdi. "Senmi 5 shaharni boshqarsan", debdi xo'jayin. Biroq uchinchi chaqar kelib, "Xo'jayin, bergan tillayingiz mana turibdi. Men uni qo'l yog'lig'imga yo'gab uyda saqladim. Men sizdan qo'rqaman, chunki siz qattiq odam. Boshqalarga omonat qo'ysangiz, uning ko'payishini o'zingiz termisingizmi, uning g'uslini kutasiz", debdi. "Hey yomon chaqar, seni og'zini chiqqan so'zlaring bo'yicha jazolayman. Sen mening terimay turib yig'ib oladigan, o'zimning bo'lmaganini elib oladigan qattiq odam ekanligimni bilib turib, yana nima uchun pulimni g'azinchilarga omonat qo'ymading? Men qaytib kelganda o'simi bilan olmasmidim", debdi xo'jayin. Keyin u yindiklarga, "Uningdagi tillani elib 10 tilla topgan chaqarga beringlar", deb buyruq qildi. "Xo'jayin, uning 10 tillasi tutsa", deyishibdi ular. "Shundoq", debdi xo'jayin. "Berilganni to'liq ishlatganlarga texmi ko'p beriludi-da. Buning bilan ulardiki texmi ko'paydi. Lekin berilganni ishlatmaganlarga kelsak, ularning borimi elib ketiladi. Mening podsho bo'lishimni xohlamgan dushmanlarimga kelsak, ularni oldimga elib kelib, kallasini elinglar." Hazreti Ayso bu so'zlarni qilgandan keyin to'pning oldida mengib Yerusalimga qarab yurib ketdi. Zaytun tig'ining etikidagi Bayt-Poji va Baytoniya degan yezlarga yetib kelay deganda, ikki shogirdini
undaq deb oldin avatdi. Sizlar oldimizga yezg'i beringlar. Yezg'iga kirganinglarda texi minilinib boqmagan bir taxayning bog'liq tutganligini ko'rsizlar. Uni yeshib bu yerga yetlab kelinglar. Agar biri sizlardan taxayni nemishqa yeyishsizlar deb so'rab qolsa, Rabbimizning uningga hojati tushdi denglar. Ular berib qarasa, dal Hazreti Aysoning aytgandek bo'lib chiqdi. Ular taxayni yeyishayotganda egilari taxayni nemishqa yeyishsizlar deb so'radi. Rabbimizning uningga hojati tushdi deb javob berdi ular. Egilari ma'qul bo'lgandan keyin shogirdlar taxayni Hazreti Aysoning oldiga yetlab kelib, o'z choponlarini ustiga selib, Hazreti Aysoni yo'lab mindirdi. Hazreti Ayso manganda xalqlar choponlarini yo'lga poyandoz qilib soldi. Hazreti Ayso Zaytun tegidan tushib, Yerusalimga yaqin qolganda, uning nurg'un shogirdlari o'z ko'zi bilan ko'rgan hamma ajoyib mo'jizalar uchun xursandlik bilan vaqirab, Xudoga madhiya o'qishga boshladi. Parvardigorimizning nomida kelgan podshoga muborak bo'lsin. İnsan Xudo bilan yarashtirilg'usi, arsh olodiki Xudoga shon sharaf bo'lsin. Topning ichida ba'zi farishtalar Hazreti Aysoga: "Ustoz, shogirdlaringizni undaq gap qilmay, jim bo'lishni buyurg'aysiz" deyishdi. Ular jim turgan taqdirdimi, bu toshlar chig'ida Xudoni madhiyalab chuqon silishgan bo'ladi, dedi Hazreti Ayso ularga. Hazreti Ayso Yerusalimga yetib kelganda shaharni ko'rib, hasratda ko'z yoshi qilib: "Ey Yerusalimliklar, nemening sizlarga omonlik keltiradiganligini bugun bilgan bo'lsanglar, ammo u hozir ko'zlaringlardan yoshirindir. Shundoq kunlar kelidiki, dushmanlaringlar shahringlarning atrofi qo'rg'on qurib, sizlarni to'rt tarafdan qo'rshib elib, sizlarni va bolaringlarni yer bilan yakson qiladi. Hatto bir tol ul tishini joyida qoldirmaydi. Chunki Xudo sizlarga shafoat qilgan fursatni farq etamidinglar", dedi. Hazreti Ayso markaziy ibodatxona ho'ylariga kirib, u yerda ilm setim qilayotganlarni haydab chiqarib, ularga: "Muqaddas yozmalarda Xudoning mening uyim duo tilovatxona bo'lsin degan so'zi yozilgan. Lekin sizlar buni bulangchilarning uvusiga aylantiryapsizlar", dedi. Shu kunlarda Hazreti Ayso har kuni markaziy ibodatxonada ta'lim berdi. Oliy ruhoniylar, Tavrat ustozlari va oqsoqollar uni ujuqtirib bo'lishdi. Lekin qandoq qo'l silishni bilmaydi. Chunki butun xalq Hazreti Aysoning ta'limini anglashga shunchalik xushtor ediki, uning har bir ig'iz so'zni qoldirmay ko'ngil qo'yib anglaydi. 20 bob. Bir kuni Hazreti Ayso markaziy ibodatxona ho'ylarida xalqqa ta'lim berib, xush xabarni yetkazayotdi. Oliy ruhoniylar, Tavrat ustozlari va oqsoqollar uning oldiga kelib: "Aytib bering, siz qilayotgan ishlarni qaysi huquqqa tayinib qilyapsiz? Sizga bu huquqni kim bergan?" deb so'radi. Hazreti Ayso ularga: "Men avval sizlardan bir savol so'ray. Aytinglar-chu, Yahyo payg'ambarga cho'mildirish huquqini Xudo berganmi yoki insonlarmi?" dedi. Ular o'zaro talishishga boshlab: "Agar Xudo bergan desak, undaqda sizlar nima uchun Yahyoga ishonmadinglar?" deydi. "Agar insonlar bergan desak, xaloyiq bizni chalma-kesak qilib o'ltirdi. Chunki ularning hammasi Yahyoning payg'ambar ekanligiga ishonadi", deyishdi.
Buning bilan ular Yahyoning huquqining qayerdan kelganligini bilmaymiz, deb javob berishdi. Undaqda, menmi bu ishlarni qaysi huquqqa tayinib qilayotganligimni aytmayman, dedi Hazreti Ayso ularga. Hazreti Ayso so'zini davomlashtirib, ularga bu tamsilni so'zlab berdi. Bir kishi bir uzumzorlik barpo qilib, uni ijaraga berib, o'zi yiroq bir yerga ketibdi va u yerda uzun vaqt turibdi. Üzümlarni uzadigan mazgil kelganda, u qullaridan birini o'ziga tegishli ulushni elib kelishga avatibdi. Lekin ijarkashlar ilk qulni dumbalab, quruq qo'l qaytiribdi. Xo'jayin yana bir qulni avatibdi. Ijarkashlar uni shundoq urib, haqoratlab, yana quruq qo'l qaytiribdi. Uchinchi qitim xo'jayin yana boshqa bir qulni avatibdi. Ijarkashlar uni urib, yaralandirib, bog'dan haydab chiqarib ketibdi. Oxirda uzumzorning xo'jayini qandoq qilsam bo'la? Söyümlük o'g'limni avatsam, hech bo'lmaganda uni hurmat qila, deb o'g'lini avatibdi. Lekin ijorkashlar xo'jayinning o'g'lini ko'rib, bir-biriga, bu bo'lsa xo'jayinning mirosxo'ri, uni o'ltiraytayli, uzumzorlik bizga o'ngchi qolsin, deyishibdi. Shuning bilan ular uni uzumzorning sirtiga so'rab ochiqib, o'ltirib etibdi. Bundaq ahvolda uzumzorlikning xo'jayini bu ijarkashlarni qandoq qiladi? Jazman ularni o'ltirib, uzumzorlikni boshqalarga ijaraga berdi. Ko'pchilik buni anglab, bundaq ishlar hargiz yuz bermasin, deyishdi. Biroq Hazreti Ayso ularga ko'zlarini tikib, mundaq dedi. Zaburda qutqizuvchi haqida tomchilar tashlavatgan tosh qurilishning ul teshi bo'lib qoldi, deb aniq yozilgancha, bu toshga yiqilgan kishi pora bo'lib ketadi. Tosh kimning ustiga tushsa, shuni hukm talqon qiladi. Tavrat ustozlari bilan oliy ruhoniylar bu tamsilning o'zlariga qaratib etilganligini tushunib yetib, Hazreti Aysoni shu chog'dala tutmoqchi bo'ldi. Lekin ular xalqdan qo'rqishdi. Shunga Hazreti Aysoni diqqat bilan ko'zitish uchun payloqchilarni avatdi. Bu payloqchilar samimiy qiyofatga kirib elib, Hazreti Aysodan savollarni so'rab, uni o'z so'zlari bilan tuzoqqa tushirib, Rimlik valining jazolashiga topshirmoqchi bo'lishdi. Ular Hazreti Aysoga mundaq dedi: "Ustoz, bizga ma'lumki, sizning ta'limotlaringizning hammasi haq. Shuningdek, siz yuz xotir qilmay, hamon Xudoning yo'lini sodiqlik bilan o'rgatib keldingiz. Sizcha, Rim imperatori Qaysarga bosh topshirishimiz Tavrat qonunimizga xilofmi, qandoq?" Ularning hiylasini tushungan Hazreti Ayso: "Menga bir dona kumush tanga ko'rstinglar. Buning ustidagi surat va ism kimning?" dedi. "Rim imperatori Qaysarning", deb javob berdi ular. "Undaq bo'lsa, Qaysarning haqqini Qaysarga, Xudoning haqqini Xudoga topshiringlar", dedi Hazreti Ayso ularga. Ular xaloyiqning oldida Hazreti Aysoning so'zidan tutib oladigan biror putoq chiqara olmadi. Hazreti Aysoning javobiga hayron bo'lib, zuvoni tutildi. "O'lganlar tirilmaydi", deb qaraydigan saduqiy diniy iqimliklardan ba'zilari Hazreti Aysoning oldiga kelib, uningdan mundaq deb so'radi: "Ustoz, Musa payg'ambar Tavratda bir kishi o'lib ketib, ayoli tul qilib, farzand ko'migan bo'lsa, o'lguchining aka yoki inisi tul qolgan yangisini amriga ilib, qarinishi uchun nasl qoldirishi lozim", deb yozgan. Burun 7 oqfuqqa o'tgan ekan. Cho'ngi o'ylinib, farzand ko'may olamdan o'tibdi.
keyindiki inisimu tul qolgan yangisini amriga ilib, olamdan o'tibdi. Ondan uni 3-inisi elibdi. Shunda qilib 7-sigacha hammasi uni elib chiqibdi. Lekin hech qaysi farzand ko'may olamdan o'tibdi. Oxir u ayolmi olamdan o'tibdi. Endi so'raydig'imiz shuki, qiyomat kuni bu ayol kimning ayoli bo'lib tiriladi? Chunki 7 qarindoshning hammasi uni xotinlikqa olganda. Hazrati Ayso ularga mundaq javob berdi. Bu dunyoning odamlari xotin oladi, erga tegidi. Biroq o'lgandan keyin tirilib, arishda yashashga loyiq hisoblanganlar xotinmi olmaydi, ergimi tegmaydi. Ular farishtalarga o'xshash mangu yashaydi. Ular Xudoning farzandlari bo'lg'ashqa o'lgandan keyin tiriladi. Biroq o'lgandan keyin tirilish bormi yo'q degan savolga kelsak, tirilishning borlig'ini Muso payg'ambar o'zi isbotlab berdi. Chunki garchi ajdodlarimiz Ibrohim, Ishoq va Yoqublar Muso payg'ambarga qaraganda burun olamdan o'tgan bo'lsa-mu, Tavrotdagi tikanlikning ko'yishi haqidagi bayonda Muso payg'ambar mundaq yozgan. Xudo, men Ibrohim, Ishoq va Yoqublar e'tiqod qilib kelgan Xudo bo'laman degan. Demak, Xudo o'lganlarning emas, tiriklarning Xudosidir. Xudoning nazarida ularning hammasi hayotdir. Ba'zi Tavrot ustozlari, "Ustoz, yaxshi aytdingiz" dedi. Shuningdan keyin ular Hazrati Aysodan savol so'rashga petinolmadi. Keyin Hazrati Ayso ulardan savol so'radi. Kishilar qutqizuvchi Masihni podsho Davudning avlodi deb turibsa, qandoq bo'ladi? Davud o'zi Zaburda qutqizuvchi Masih to'g'risida mundaq degan-ku: Parvardigor Xo'jayinimga aytdiki, men sening dushmanlaringni oyog'ing ostida dasatguncha mening o'ng yonimda o'ltirg'in. Qutqizuvchi Masih podsho Davudning avlodi bo'lsa-mu, lekin podsho Davud Masihni Xo'jayinim degan yerda Masih uningdan ulug' bo'lmamdi. Jamoat quloq silib anglayotganda Hazrati Ayso shogirdlarga mundaq dedi: Tavrot ustozlaridan paxas bo'linglar. Ular uzun to'llarni kiyishib elib, g'ojiy yurishga omroq keladi. Bozorlarda boshqalarning o'zlariga salom berib, hurmatlishini, ibodatxonalarda alohida o'rinda o'tirishni, ziyofatlardimi to'rda o'tirishni yaxshi ko'radi. Ular tul ayollardan nab elib, ularning mol mulkini yavilib, ondan attay boshqalar ko'rsin deb uzundan uzun duo qiladi. Ular jazman texmu qattiq jazoga tortiladi. 21 bob. Hazreti Ayso beshini ko'tirib qarvidi, markaziy ibodatxonadagi iyoni yig'ildigan joyga o'z sadiqini tashlayotgan bir necha boyni ko'rdi. U yana bir nomrod tul ayolningmi ikkili tangini tashlayotganligini ko'rib, bilib qo'yinglarki, bu nomrod tul ayolning iyonisi Xudoning nazarida hammalarninkidan ko'p. Chunki boshqalar o'zlarining oshqan boyliklaridan iona qildi. Lekin bu ayol nomrod turuqliq, o'zining borliq tirikchilik qildig'ini iona qildi, dedi. Shogirdlardan ba'zilari markaziy ibodatxonaning nafs tashlar va Xudoga atalgan narsalar bilan bezalganligi to'g'risida so'zlashyotdi. Hazrati Ayso: shundoq bir vaqt keladiki, sizlar bu yerda ko'rayotgan hamma narsa gumron qilindi. Hatto bir tal ul teshimu
joyida qoldirilmaydi, dedi. Ular Hazreti Aysodan, ustoz, bu deganlaringiz qachon yuz berdi? Bularning yuz berdiganligini bildiradigan qanday bishorat bo'ladi? deb so'radi. Hazreti Ayso mundoq dedi: Ozdirilib ketishdan hoşyar bo'linglar. Chunki nurg'un kishilar mening nomimni setib, qutqizg'uvchi Masih men bo'laman va qiyomat kuni yaqinlab qoldi, deydi. Sizlar undaq kishilarga agashmanglar. Urush va to'plarning tivishini anglagan vaqtinglardimi? Qo'rqib ketmanglar. Chunki bu ishlarning dastlabki yuz berishi muqarrar. Lekin bu zaman oxiri yetib keldi deganlik emas. Hazreti Ayso so'zini davomlashtirib yana mundoq dedi: Bir millat yana bir millat bilan urush qiladi. Bir davlat yana bir davlatga hujum qiladi. Shiddatli tavrashlar, ocharchiliklar yuz beradi. Yuqumliq kasallar tarqiladi va osmonda qo'rqinchli alomatlar ko'rinadi. Biroq bu voqealar yuz berishdan ilgari sizlar tutqun qilinib, ziyonkashlikka uchraysizlar. Kishilar sizlarni ibodatxonalarning so'roq qilishiga topshirdi. Zindonlarga tashlaydi. Menga ishonganliginglar uchun sizlarni podsho va valiylarning oldiga elib bordi. Mana bu sizlarning ularning oldida mening guvohchilarim bo'lish fursatinglardir. Shunga ularning savol so'roqlariga qanday javob berish to'g'risida oldin ola bosh qotirib ketmanglar. Chunki men sizlarga dushmanlaringlar qarshi chiqolmagudek va rad qilolmagudek so'z qobiliyati va aql farosat ato qilaman. Sizlar ziyonkashlikka uchragan vaqtda ota-ona, aka-uka, urug' tuqqan, yor birodarlaringlarmi sizlarga xoinlik qiladi. Oranglardagi ba'zi kishilarmi o'ltirildi. Menga ishonganliginglar uchun hamma odam sizlarga o'chmanlik qiladi. Holbuki ular bir tal chechinglarmi cheqilolmaydi. Chidamliq bo'g'ininglarda mangulik hayotga erishsizlar. Yerusalimning dushman qo'shinlari tarafidan qo'shib ilinganligini ko'rininglarda, uning vayron bo'lishga oz qolganligini bilinglar. U chog'da Yahudiya o'lkasidagi aholilar tog'larga qochsin. Yerusalimliklar shahardan chiqib ketsin. Yezilardagilar shaharga kirmasin. Chunki shu chog' Xudoning xalqini jazolaydigan kunlaridir. Shuning bilan muqaddas yozmalarda bu to'g'ri yozilganlarning hammasi amalga oshirildi. U kunlarda kechishi afsus bo'lgan homildor ayollar va bola imtilgan onalarning holiga voy. Chunki bu yerdagi kishilarga og'ir ofat keladi. Ular Xudoning g'azabiga uchrab, qilish ostida o'lidi yoki tutqun qilinib, chet davlatlarga haydaladi. Xudoning Yahudi emaslarga belgilab bergan vaqti to'shqicha ular Yerusalimni oyoq osti qiladi. Men kelishdan burun quyosh, oy, yulduzlar g'ayri tus oladi. Yer yuzidagi alla dengiz okeanlarning g'azabli shavqinidan aloqzodi bo'ladi. Osmon jismlari larziga keladi. Shuning bilan insonlar dunyoga keldigan ofatlarni esiga ilib, vahima ichida g'ol-g'ol titrab, as-hoshini yo'qotdi. U chog'da inson o'g'lining kuch-qudrat va ulug' shon-sharaf bilan bulut ichida kelayotganligini ko'rasizlar. Shunga bundoq alomatlar ko'ringan chog'da sizlar beshinglarni ko'tarib, qaddinglarni ruslanglar. Chunki bu sizlarning qutqizishinglarga oz qoldi deganlikdir. Hazreti Ayso ularga mundaq bir tamsilni so'zlab berdi.
anjur darig'i va boshqa daraxtlarga qaranglar. Ularning yangi yopirmoq chiqarganligidan yozning yetib kelishiga oz qolganligini bilasizlar. Shuningdek, men boy degan alomatlarning yuz berayotganligini ko'rininglarda, Xudoning podshohligining namoyon bo'lish oldida turayotganligini bilinglar. Bilib qo'yinglarki, mana bu alomatlarning hammasi amalga oshirilmay turib, bu avlod kishilar olamdan o'tmaydi. Osmon, zemin yo'qlidi, biroq mening so'zlarim yo'qolmay, mangu inovatlik bo'ladi. Hoşyar bo'linglar. O'zinglarni aysh-ishrat va turmushning g'am andishlari bilan bexudlashtirmanglar. Qiyomat kuni sizlarga go'yo to'satdan beshinglarga tashlangan to'rdek kelmasin. Chunki u ofatlar yer yuzidagi butun insonlarning beshiga keladi. Har vaqt hoşyar bo'linglar. Yuz beradigan bu alomatlardan aman esan o'talishinglar va qiyomat kuni inson o'g'li oldida qo'rqmay turolishinglar uchun har doim duo qilinglar, dedi. Hazrati Ayso kunduzlari markaziy ibodatxonada ta'lim berib, oqshomlari shahardan chiqib, kechini Zaytun teg'ida o'tkazatdi. Jamoat uning ta'limini anglash uchun tong saharda ibodatxonaga qarab mang'atdi. Yigirma ikkinchi bob. Yahudilarning Petrnan heyti, ya'ni o'tib ketish heyti kelishga oz qolgan edi. Oliy ruhoniylar va Tavrat ustozlari Hazrati Aysoni bir amal qilib o'ltirib etishning chorasini izladi. Biroq ular uni qo'llaydigan xalqdan qo'rqqanlikdan uni maxfiy holda tutmoqchi bo'lishdi. Shu kunlarda Hazrati Aysoning 12 shogirdining biri bo'lgan Yahuda Ishqariyotning ko'ngliga shayton kirdi. U oliy ruhoniylar va markaziy ibodatxona qorovullarining boshliqlari bilan Hazrati Aysoni ularga qandoq tutib berish ustida maslahatlashdi. Ularning yo'l qaqarlari echilib, Yahudaga pul berishga va'da berdi. Yahuda ma'qul bo'lib, Hazrati Aysoni jamoatdan xoli qolganda ularga tutib berish uchun fursat izlashga boshladi. Petrnan heytining qo'y qurbonlik qilingan kuni yetib kelgan edi. O'tib ketish heyti deb atalgan bu kuni Yahudiylar o'ylarida qo'y so'yib Petrnan bilan yeydi. Shunga Hazrati Ayso Petrus bilan Yuhannaga birga g'izalnishimiz uchun sizlar berib o'tib ketish heytining tamig'ini tayyorlanglar deb ularni avatdi. Qayerda tayyorlashimizni xohlaysiz deb so'radi ular. Hazrati Ayso mundoq dedi: Yerusalimga kirsanglar, u yerda ko'zda suv to'shayotgan bir er kishini uchratsizlar. Uning kaynidan mengib, u kirgan uyga kiringlar va uy egasiga ustozimiz shogirdlarim bilan o'tib ketish heytining tamig'ini yeydigan mehmonlik uy qayerda ekan deb so'rayotdi danglar. U sizlarni ustungi qavatdagi jobda qo'yilgan bir eg'iz cho'ng uyga boshlab chiqdi. Mana shu uyda o'tib ketish heytining tamig'ini tayyor qilinglar. Petrus bilan Yuhanna bo'lsa, hamma ishlar Hazrati Aysoning aytganidek bo'lib chiqdi. Ular o'tib ketish heytining tamig'ini tayyorlashga kirishdi. Tamoq vaqtida Hazrati Ayso elchilar bilan birga kelib, dasturxonda o'tirdi. Ondan u elchilarga mundoq dedi: Men azob chekishdan ilgari o'tib ketish heytining bu tamig'ida sizlar bilan bir dasturxonda bo'lishga intizor bo'lib kelgan edim. Chunki bu heytning haqiqiy ma'nosi Xudoning podshohligida amalga oshirilguncha men bundaq heytlik tamoqni qayta yemayman. Ondan Hazrati Ayso bir jomni qo'liga ilib, Xudoga shukr etdi
va shogirdlarga: "Buningdan ichinglar. Shuni aytayki, Xudoning podshohligi to'liq namoyon bo'lmog'icha hargiz bundaq sharobni ichmayman", dedi. Ondan u bir nonni qo'liga ilib, Xudoga shukr etdi va uni o'shtib turib, ularga berib, "Bu mening sizlar uchun pido bo'ladigan tenimdir. Meni eslab turish uchun buningdan yanglar", dedi. Tamoqdan keyin u yana jomni qo'liga ilib mundaq dedi: "Bu jomdagi sharob mening sizlar uchun to'kiladigan qinim bilan tuziladigan Xudoning yangi ahdisining belgisidir. Biroq shuni bilib qo'yinglarki, bu yerda men bilan bir dasturxonda o'tirganlardan biri menga sotqinlik qiladi. Darvaqa, inson o'g'li Xudoning irodasi bilan olamdan o'tadi. Lekin uningga sotqinlik qiladigan kishining holiga voy." Shogirdlar bir-biridan: "Bundaq qiladigan zodi kimdir?" deb so'rashdi. Shogirdlar o'z ichida zodi kimning martabasi hammadan yuqori deb talash tortish qilishga boshladi. Hazrati Ayso ularga mundaq dedi: "Bu dunyodagi podsholar hukmron sifatida qo'l ostidagi xalqni boshqaradi, ham o'zini xalqparvar qilib ko'rsatadi. Lekin sizlar bundaq qilmanglar. Oranglardagi eng martabaliklar o'zlarini arzimas kishilardek tutsin. Boshliq bo'g'ininglar, boshqalarga xizmat qilinglar. Odatda kim martabalik? Dasturxonda o'tirganmi yoki xizmatkormi? Albatta, dasturxonda o'tirgan emasmi? Biroq menga kelsak, garchi men sizlarning ustozinglar bo'lsammi, oranglarda xizmatkorga o'xshashman. Men sinoqlarni beshindan o'tkazganda, sizlar boshdan oxir men bilan billa bo'ldinglar. Xuddi otam menga podshohlik huquqi taqdim qilgandek, sizlarga shuni taqdim qilaman. Sizlar mening podshohligimda men bilan ham dasturxon bo'lasizlar va taxtlarda o'ltirib, Isroillarning 12 qabilasiga hukmronlik qilsizlar." Hazrati Ayso yana mundaq dedi: "Ey Simon, Simon, shaytonning hammanglarni sinash talpiga Xudo ma'qul bo'ldi. U sizlarni xuddi bug'doy tasqigan sinamoqchi. Lekin menga bo'lgan e'tiqoding yo'qolmasin deb sana duo qildim. Shaytonga sinilib, yo'limga qaytgandan keyin qarindoshlaringning e'tiqodini mustahkamla. Ey Rabbim, men siz bilan billa zindonga tashlanib, billa o'lishga tayyorman", dedi Petrus. "Petrus", dedi Hazrati Ayso, "bilib qo'ygunki, at saharda g'o'roz chilg'ucha sen mendan 3 qitim tonisan." Ondan Hazrati Ayso shogirdlaridan: "Burun men sizlarni safarga avatganda ham yon, xo'jun va oyoq omonlar degan edim. U chog'da biror narsanglar kam bo'lib qolganmi?" deb so'radi. "Yo'q", deb javob berishdi shogirdlar. "Lekin endi ham yon, xo'juni borlar, elvilinglar. Qilichi yo'qlar, chopuninglarni setib birdan qilich elinglar", dedi Hazrati Ayso. Chunki muqaddas yozmalarda men to'g'riliq u jinoyatchilar qatoriga kirgizildi deb xotirlangan so'z cho'qim amalga oshirildi. Amaliyotda men to'g'riliq yozganlarning hammasi amalga ishishga oz qoldi. "Ey Rabbim, qarang, bu yerda 2 qilich bor ekan", dedi shogirdlar. "Bo'ldi, yetidi", dedi Hazrati Ayso ularga. Tamoqdan keyin Hazrati Ayso shogirdlar bilan billa shahardan chiqib
odati bo'yicha zaytun teg'iga ketdi. U yerga yetib borgandan keyin ularga eziq turilmasliklari uchun duo qilinglar dedi. Ondan Hazreti Ayso yerroq berib, tizilib turib, "Ey ota, xohlasang bu azob qadihini mendan yiroqlashtirg'aysan. Lekin bu ish mening emas, balki sening irodang bo'yicha bo'lsin," deb duo qildi. U duo qilayotganda osmondan kelgan bir farishta uningga ko'rinib madad berdi. Hazreti Ayso cho'nqur qayg'u ichida texmu ixlos bilan duo qilayotganda uning terlari yerga to'kilgan qon tomchilaridek tushishga boshladi. Duodan keyin Hazreti Ayso o'rnidan turib, shogirdlarining yeniga kelib, ularning g'amga cho'kanligidan mugdab qolganligini ko'rdi. "Uxlab qolganinglar nemisi? Eziqtirilishdan saqlanish uchun qo'pib duo qilinglar," dedi Hazreti Ayso ularni uyg'otib. Hazreti Aysoning so'zi oyoqlashmasdanla 12 shogirdining biri bo'lgan Yahuda bir to'p odamni boshlab keldi. U Hazreti Aysoning oldiga kelib, so'yib salom berdi. Hazreti Ayso uningga, "Hey Yahuda, inson o'g'lini so'yib qo'yibmi, ya'ni uningga sotqinlik qilamsan?" dedi. Hazreti Aysoning yendiki shogirdlar ahvolning chatoqligini ko'rib, "Ey Rabbim, ular bilan ilishsa qandoq deysiz?" dedi. Shogirdlarning biri qilichini ko'tarib, bosh ruhoniyning chaqirig'i urdi. Qilich chaqarning o'ng qo'liga tegib, uni shilib tushiribdi. Biroq Hazreti Ayso "Bas," dedi va qo'lni uzatib chaqarning qo'liga takkizib qo'yibdi. Shu an saqib ketdi. Hazreti Ayso o'zini tutqili kelgan oliy ruhoniylar, ibodatxona qorovullarining boshliqlari va oqsoqollarga, "Sizlar qilich to'qmoqlarni ko'tarib meni tutqili kelibsizlar. Meni qaroqchi ko'ryotamsizlar. Ben har kuni sizlar bilan markaziy ibodatxona hovlisiga borganda bana qo'l solmadinglar. Biroq endi qo'l soldigan vaqt soatinglar yetib keldi. Bu shayton hukm surdigan qorong'u vaqtdir," dedi. Qarovullar Hazreti Aysoni tutib, bosh ruhoniyning uyiga elib berishdi. Petrus yiroqdan agishib mangan edi. Ular hovlining o'tirsiga o't yiqib, cho'rsida isinib o'tirganda, Petrusmu ularning orasiga kirib oldi. Uning isinib o'tirganini ko'rgan bir dedak unga tikilib qarab turib, "Bu odammi Ayso bilan bir?" dedi. "Yo'q, ben uni tanimayman," deb tandi Petrus. Uzun o'tmay yana biraylan uni tanib kelib, "Senmi? Uning odimi-ku?" dedi. "Qara seni, men ular bilan bir emas," dedi Petrus. Birer soat o'tgandan keyin yana bir odam, "Shubhisizki, bu odam Ayso bilan bir. Talaffuzidan uningmi jallik ekanligi chiqib turmamdi," deb ching turib oldi. Lekin Petrus, "Qara buni, nima deb bichirlayotsan?" dedi. Uning so'zi oyoqlashmasdanla g'o'ras chilladi. Rabbimiz Ayso kayniga burilib, Petrusga tikilib qaradi. Petrus Rab Aysoning "Et saharda g'o'ras chillg'ucha, sen mendan 3 qitim tanisan" degan so'zni esiga ilib, tashqariga chiqib, qattiq yig'lab ketdi. Hazreti Ayso qarawatgan qarovullar uni masxara qiladi. Uning ko'zini tiyib qo'ygandan keyin uni urib turib, "Payg'ambar bo'lsang, aytib boqina, seni kim urdi?" deb so'rashdi va uningga buningdan boshqa yana nurg'un haqoratlarni yog'dirishga boshladi. Tong otganda Yahudiylarning oliy kengashimizdagi oqsoqollar, oliy ruhoniylar va Tavrat ustozlari jam bo'lishdi. Hazreti Ayso ularning oldiga elib kelindi. Ular Hazreti Aysodan, "Aytqin, sen qutqizg'uchi Masihmi?" deb so'rashdi. Hazreti Ayso
mundaq javob berdi. Sizlarga aytsammi, ishonmaysizlar. Sizlardan biror savol so'rsam, javob bermaysizlar. Lekin inson o'g'lining Qodir Xudoning o'ng yonida o'tirdigiga oz qoldi. Undaqda, sen Xudoning o'g'li ekansan-da, deyishdi ular. Sizlarning deganinglardek, deb javob berdi Hazreti Ayso. Shuning bilan ular endi boshqa hech qanday arz qiluvchining hojati qolmadi. Chunki o'zining og'zidan kufr so'zlarni angladik, deyishdi. 23-bob. Kengashma heyətlərinin hamısı o'rnidan turishib, Hazreti Aysoni Vali Pilatusning oldiga elib berishdi. U yerda uning ustidan shikoyat qilib, biz bu odamning Yahudi xalqini ozdirib, Rim imperatoriga bosh topshirmaslikqa qutratganligini va o'zini Yahudilarning qutqizguchi Masih, ya'ni podshoyi deb otib olganligini ko'rdik, deyishdi. Sen Yahudilarning podshoyimi? deb so'radi Pilatus Hazreti Aysodan. Aytganingizdek, deb javob berdi Hazreti Ayso. Ondan Pilatus oliy ruhoniylar bilan ko'pchilikka, bu odamdan biror jinoyat topolmadim, dedi. Lekin ular texmu qat'iy turdi. U o'z ta'limlari bilan butun Yahudilar zemindagi ommani quturtib, Galiliya o'lkasidan boshlab toki bu yerga keldi, deyishdi. Buni anglagan Pilatus, bu odam Galiliyalikmi? deb so'radi. U Hazreti Aysoning Herodxonning qo'l ostidagi o'lkadan kelganligidan xabar tepib, uni Herodga yo'llab berdi. U chaqda Herodmu Yerusalimda edi. Herodxon Hazreti Aysoni ko'rib, intayin xushal bo'ldi. Chunki u uzundan beri Hazreti Aysoga doir ishlarni anglab, mening oldimdimi biror mo'jiza ko'rsatib boqsin deb, uning bilan ko'rishmoqchi bo'lib yuratdi. Shunga u Hazreti Aysoning bir necha savollarni so'radi. Lekin Hazreti Ayso bir ig'izmi javob bermadi. Oliy ruhoniylar va Tavrat ustozlari Hazreti Aysoning ustidan ha deb shikoyat qilyotdi. Herodxon va uning lashkarlari Hazreti Aysoni haqoratlab, masxir qilishdi. Ondan keyin uningga podshohlarcha hashamatli to'n kiydirib, uni yana Pilatusning oldiga qaytirdi. Mana shu kundan boshlab Herodxon bilan Vali Pilatus do'st bo'lib qoldi. Uningdan burun ular bir-biriga dushman edi. Vali Pilatus oliy ruhoniylarni, Yahudi oqsoqollarni va jamoatni yig'ib ularga, sizlar bu odamni oldimga haydab keldinglar. Uning ustidan xalqni ozdirib quturatdi deb shikoyat qildinglar. Biroq men uni sizlarning oldinglarda so'roq qilib, sizlar shikoyat qilgan jinoyatlardan birini topolmadim. Herodxonmi uningdan gunoh topolmay manga qaytirib yetibdi. Chunki uningda o'limga loyiq hech qanday jinoyat yo'q ekan. Endi men uni qamchilatib qo'yib beraman, dedi. Uning mundaq deyishining sababi, u har qitimliq o'tib ketish heytida Yahudi jinoyatchilaridan birini qo'yib beradi. Biroq ko'pchilik bir ig'izdan chiqqan selishib, uni o'ltiring, Barabasni qo'yib bering, deyishdi. Barabas Yerusalimda to'plan ko'tirib, odam o'ltirib, zindonga tashlangan bir jinoyatchi edi. Pilatus Hazreti Aysoni qo'yib bermoqchi bo'lib, ko'pchilikka qayta nasihat qildi. Lekin ular ha deb, uni kresga mixliting, deb chuqon selishdi. Pilatus 3-chi qitim ularga, nemishqa? U zodi nemi jinoyat o'tkazdi? Men uningdan
o'limga loyiq jinoyat topolmadim. Uni qamchilatib qo'yib beraman, dedi. Biroq ko'pchilik davomli chuqqon selishib, Hazreti Aysoni kreskga mixlab isib o'ltirsin deb ching turib oldi. Ularning chuqqonlari oxir g'alaba qildi. Pilatus ularning talibi bo'yicha hukm chiqadi. To'polon ko'tirib zinonga tashlangan ilk qotilni qo'yib berib, Hazreti Aysoni Yahudilarning o'z xohishi bo'yicha bir taraf qilish uchun lashkarlarga topshirib berdi. Lashkarlar krestni ko'targan Hazreti Aysoni elib kelayotganda, yo'lda yezni kelayotgan Kirini shahrilik Simon ismli bir kishini uchratdi. Ular bu kishini tutib elib, krestni uningga ko'targizib, Hazreti Aysoning kaynidan haydab mangdi. Chunki Hazreti Ayso holsirab ketgan edi. Nurg'un kishilar Hazreti Aysoning kaynidan agishib mangdi. Ularning ichida Hazreti Aysoga ichinib, yig'izor qilishib mangan ayollarmi bor edi. Hazreti Ayso kayniga burilib, ularga mundaq dedi. Ey Yerusalim ayollari, men uchun yig'lamanglar. O'zinglar va farzandlaringlar uchun yig'langlar. Chunki sizlarga shundoq ig'ir kunlar keladi-ki, kishilar farzand ko'migan, homildor bo'lmagan, bola emitmagan ayollar nemi degan baxtlik deydi. Bu chog'da kishilar Xudoning g'azabidan qochish uchun tog'larga ustimizga o'ril, do'ngliklargimi ustimizni yop deb yolvurdi. Yop yeshil daraxt o't ko'dirilgan yerda qurib ketgan daraxt texmu ko'dirilmasmi? Shuningdek, men azob chekkan yerda sizlar gunohkor Yahudilar texmu azob chekmamsizlar. Lashkarlar Hazreti Ayso bilan birga ikki jinoyatchini ular ustidan o'lim jazosini bejirishga elib kelishgan edi. Ular Yerusalimning sirtidagi bosh so'ngak deb atalgan joyga berib, u yerda Hazreti Aysoni krestga mixladi. Ikki jinoyatchining birini Hazreti Aysoning o'ng tarafiga, ya'ni birini so'l tarafiga mixladi va krestlarni tiklab qo'ydi. Hazreti Ayso: "Ey ota, ularni kechirim qilgin, chunki ular o'zining nima qilayotganligini bilmaydi", dedi. Lashkarlar chak toshilishib, Hazreti Aysoning kiyimlarini bo'lishib oldi. Xaloyiq qarab turayotganda, Yahudi oqsoqollar uni masxara qilib, "U boshqalarni qutqizib ekan. Agar rostdan Xudo tayinlagan qutqizuvchi Masih bo'lgan bo'lsa, o'zini qutqizib boqmasinmi?" deyishdi. Lashkarlarmi uni masxara qilishib, uningga arzon uzum sharobi tanglab, "Agar sen Yahudilarning podshoyi bo'lsang, o'zingni qutqizib boq", deyishdi. Hazreti Aysoning ustidagi taxtiga bu kishi Yahudilarning podshoyi deb yozilgan edi. Hazreti Ayso bilan birga krestga mixlangan ikki jinoyatchining biri uni haqoratlab, "Sen Xudo avatgan qutqizuvchi emasmiding? Endi o'zingnimi, biznimi qutqizmamsan?" dedi. Yana biri bo'lsa, yilqi jinoyatchini ayblab, "Senmi uningga o'xshash jazolanayotgan turuqliq Xudodan qo'rqmadingmi? Bizning jazolanishimiz haqli. Biz o'z qilmishimizning jazosini totdik. Lekin u hech qanday yomonlik qilmagan-ku", dedi. Ondan u Hazreti Aysoga: "Ey Ayso, podsholig'ing bilan kelganingda meni unutmag'aysan", dedi. "Bilib qo'yki,
Bugün sen men bilen billa cennetde bolasan, dedi Hazreti İsa onunğa. Tush vaqtida quyosh nuri g'oyib bo'lib, butun zaminni qorong'ulik bosdi. Bu ahvol 3 soat davom qildi. Markaziy ibodatxonadagi parda to'satdan 2 parcha bo'lib yirtildi. Hazreti İsa qattiq ovoz bilan: "Hey ota, ruhimni qo'lingga topshirdim", dedi-de, tinig'i to'xtab jon uzdi. U yerda buni ko'rib turgan 105 Xudodan qo'rqqan holda: "Bu odam haqiqatan durust odam ekan", deb Xudoni madhiyaladi. Bu voqeani ko'rish uchun yig'ilgan xaloyiq qayg'u bilan maydisiga urib, o'ylarga qaytishdi. Hazrati İsa'ni taniydigan kishilar va Jaliliya o'lkasidan uningga erishib kelgan ayollar voqeaning jarayonini yiroqdan ko'rib turdi. Yahudiya o'lkasidagi Aramatiya degan shahardan kelgan Yusuf ismli bir kishi bor edi. U oq ko'ngil, durust odam bo'lib, Xudoning podshohligining namoyon bo'lishini intizorlik bilan kutatdi. U Yahudiylarning Oliy kengashmasining a'zolaridan biri bo'lsa-mu, ularning Hazrati İsa haqidagi bu qarori va harakatlariga qo'shilmagan edi. Yusuf Vali Pilatusning oldiga berib, Hazrati İsa'ning jasadini berishni talab qildi. Pilatus qo'shilgandan keyin u jasadni krestdan tushirib, kandir raxt bilan kepanlab, yengidan o'yilgan cho'ng qoram toshli qabrga dafn qildi. Bu voqealar Hayitning orpisi yuz bergan bo'lib, dam oladigan shanba kuniga oz qolgan edi. Shunga Jaliliya o'lkasidan Hazrati İsa bilan birga kelgan ayollar Yusuf bilan birga berib, qabrini va jasadning qanday qo'yilganligini ko'zdan kechirdi. Ondan o'ylarga qaytib berib, jasadga chochadigan xushpuroqlik buyumlar bilan atirlarni tayyorladi. Dam elish kuni Xudoning amri bo'yicha ular dam elishdi. Yigirma 4-chi bob. Yakshanba kuni tong yo'rishi bilan tang ayollar o'zlari tayyorlagan xushpuroqlik buyumlarini elib Hazrati İsa'ning qabrisiga bordi. Ular qabrining og'zidagi toshning do'mi tezitilganligini ko'rdi. Qabriga kirib qarasa, Hazrati İsa'ning jasadi yo'q turadi. Ular ko'zlariga ishonmay turganida to'satdan ularning yonida kiyimlaridan nur chaqnab turadigan 2 kishi paydo bo'ldi. Ayollar intayin aloqzodi bo'lib, boshlarini yagi egishdi. U farishtalar ayollarga: "Sizlar nima uchun tirik odamni o'lganlarning orasidan izdaysizlar? U bu yerda emas. U tirildi. U Jaliliya o'lkasida turgan vaqtida sizlarga nima deganligini eslab beqinglar. U inson o'g'li yomon niyatli kishilarning qo'liga topshiriladi, kreskimi mixlanib o'ltiriladi. Biroq 3-kuni qayta tiriladi degan emasmi?" dedi. Ular Hazrati İsa'ning rost shundoq deganligini esiga elishib, qabr yenidan qaytishdi. Ular ko'rganlarining hammasini 11 elchi va boshqa shogirdlarga yetkazdi. Bu ishlarni elchilarga yetkazuvchi ayollar Majdallik Maryam, Yoanna, Yaqubning onasi Maryam va boshqa ayollar edi. Lekin elchilar bu ayollarning aytganlarini quruq gap deb qarab, ularning so'zlariga ishonmadi. Biroq Petrus o'rnidan turib, mozorga yugurib berib, qabrining ichiga qaraganda, yilqi kandir kepandan boshqa hech narsa ko'rmadi. U bu ishlarga intayin hayron bo'lib qaytib ketdi.
Shu kuni shogirdlarning ikkilan Yerusalimdan 11 chaqrim yiroqlikki Yemayus degan yezg'i bordi. Ular yo'l bo'yi yaqinda yuz bergan voqealar to'g'risida so'zlashib kelayotdi. Dal shu chog'da Hazrati Ayso o'zi ularga yaqinlab kelib, ular bilan birga mangdi. Ular Hazrati Aysoni ko'rgan bo'lsa-mu, qandoqdir uni tanishga qurbi yetmadi. Nemi to'g'riliq paranglashib ketyapsizlar? deb so'radi Hazrati Ayso ulardan. Ular qayg'uli holda qadimni to'xtatdi. Ulardan Kleopas ismli biri Hazrati Aysodan: "Senze Yerusalimda turibmi? Yaqinda yuz bergan voqealardan qilchi xabaring yo'qmi nima?" deb so'radi. "Nima voqea ekan?" dedi Hazrati Ayso. "Nosiralik Aysoning voqeasi-chu", dedi ular. "U Xudoning oldidimi, xalqning oldidimi, so'z harakatlarining kuchi bor bir payg'ambar edi. Oliy ruhoniylar va oqsoqollarimiz uni vali Platusning oldiga yalab opirib, o'lim jazosiga hukm qildirib, krestga mixlatdi. Biz aslida uni Isroillarga ozodlik olib keldigan kishi deb intizorlik bilan kutib kelgan edik. Biroq bundoq bo'lmay, hozir uning olamdan o'tganiga 3 kun bo'ldi. Lekin qiziq yeri shuki, bugun atiganda oramizdagi bir necha ayol bizni aloqzod qilib, bizga mundaq bir xabarni yetkazdi. Bular saharda qabriga berib qarasa, Hazrati Aysoning jasadi ko'rinmabdi. Farishtalar ularga ko'rinib, Hazrati Aysoning qayta tirilganligini aytibdi. Buning bilan bizdan bir necha aylan qabriga berib, ahvolning ayollarning ilqindak ekanligini, Hazrati Aysoning jasadining darvaqa yo'qligini ko'rib keldi. Hazrati Ayso ularga mundaq dedi: "Ey nodonlar, payg'ambarlarning aytgan so'zlariga nemoncha tasdi ishinsizlar. Qutquzuvchi Masih Xudoning shon sharpiga erishishdan burun mana shu jabr jafolarni beshidan kechirishi kerak emasmidi? Ondan u muqaddas yozmalarda Musa va boshqa barliq payg'ambarlarning o'zi haqida oldin yozilganlarini ularga so'zlab tushundirdi. Ular bordigan yesiga yaqinlashganda Hazrati Ayso safirini yana davomlashtiradigan turadi. Ular uni tutib elib, kun o'ltirdi. Hali qorong'i tushdi. Biz bilan birga qo'nib keling deb o'tindi. Hazrati Ayso ular bilan qo'nmoqchi bo'lib uyga kirdi. Ular tamoqqa o'tirganda Hazrati Ayso nonni qo'liga elib Xudoga shukr etdi. Ondan nonni o'shtib ularga sundi. Shu chog'da ularning ko'zlari ochilgandek bo'lib, Hazrati Aysoni tanidi. Lekin u ushtum tut g'oyib bo'ldi. Ular bir-biriga u yo'lda biz bilan paranglashib, muqaddas yozmalarni tushundirganda qalbimiz go'yo o'tdek yonmadimi deyishdi. Ular darhol yo'lga chiqib Yerusalimga qaytib keldi. U yerda boshqa elchilar va shogirdlarning bir yerga yig'ilib, Rabbimiz rostdan tirilibdi, u Simonga ko'rinibdi deyishayotganligini angladi. Shuning bilan bu ikkilanmi yo'lda yuz bergan ishlarni va Hazrati Ayso nonni o'shtiyotganda o'zining uni qandoq tunib qolganligini ko'pchilikka so'zlab berdi. Shogirdlar bu voqea ustida so'zlashayotganda to'satdan Hazrati Ayso o'zi ularning orasida paydo bo'lib, "Sizlarga omonlik bo'lsin" dedi. Ular biror ruhni uchratdikmi nima deb aloqzada bo'lishib ketdi. Hazrati Ayso ularga: "Nemiga shuncha qo'qishib ketdinglar? Nemidan gumonlansizlar? Qo'lim bilan putimga qarab beqinglar. Bu men. Tutib boqsanglar bilasizlar. Ruhning go'sh ustixini yo'q. Qaranglar, mening bor" dedi. Hazrati Ayso shundoq degach, put qo'lni ko'rsatdi. Ular
yanılı işenmey, bir xush bo'lsa, bir hayron bo'lishib turadi. Shuning bilan Hazrat Aysa ulardan, "Sizlarda yeydigan narsa bormi?" deb so'radi. Ular bir parcha beliq kavupini sunib edi. Hazrat Aysa elib, ularning oldida yedi. Onda ularga mundaq dedi: "Bu ishlarning hammasini men ilgari sizlar bilan birga bo'lgan vaqtimda aytgan edim. Men Musa xotirlagan Tavrat, boshqa payg'ambarlarning yozimlari va Zaburda bayon qilingan manga doir ishlarning hammasi cho'qim amalga oshirildi degan emasmi?" Shuningdan keyin Hazrat Aysa ularning muqaddas yozimlarni tushunishi uchun ularning zehnini ichib mundaq dedi: "Muqaddas yozimlarda oldin mundaq xotirlangan: Qutquzuvchi Masih azob chekib, o'ltirilib, 3-chi kuni o'limdan tirildi. Gunohlarga tavba qilganlarning hammasi u orqali kechirim qilindi" degan xush xabar Yerusalimdan boshlab butun ellarga tarqatildi. Sizlar endi bu voqealarning guvohchilari bo'lasizlar. Otam beriman deb va'da qilgan muqaddas ruhni sizlarga ato qilaman. Biroq sizlar arishdan kelgan muqaddas ruhning kuch qudratiga to'ldirilguncha Yerusalimda kutib turinglar. Hazrati Aysa ularni Yerusalimning sirtidagi Baytoniya yesigicha boshlab bordi va qo'llarini ko'tarib ularga baxt tiladi. U baxt tilab etib, ulardan ayrilib osmonga ko'tarildi. Shogirdlar Hazrati Aysoga ibodat qilishdi va intayin xushal-xuramlik ichida Yerusalimga qaytib kelib, hamisha markaziy ibodatxonada Xudoga matiya o'qishib turdi.